Bismillahirrahmanirrahim. Mülk suresi Mekke'de nazil bolgan 30 ayet. Mülk suresinin fazilati to'g'risida İmam Ahmad Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Qur'onda 30 oyatlik bir sura bo'lib, o sura uni o'qigan odamga uning gunohlari mag'firat qilingan qadar Parvardigordan shafaat tilaydi. O sura bütün asman zaminning podshohligi elkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan suradir. Bu hadisni İmam Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Tabarani va Ziyah Maqdasi Anasdan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onda bir sura bo'lib, uni o'qigan odamning faydasi uchun Parvardigori bilan munozirlashib, oxiri uni jannatga elib kirdi. O sura bütün asman zaminning podshohligi ilkid bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan surdur. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün asman zaminning podshohligi ilkid bo'lgan Allohning barakati buyukdir. Allah her narsaga qodirdir. Sizlardan qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah o'limni va tiriklikni yaratdi. Allah g'olibdir. Tövbe qiluvchini nihoyat mag'firat qiluvchidir. Allah 7 asmanning birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab baqdin. Ki birer yo'chuqni ko'ramsan. Ondan sen yana 2 qatim qarag'in. Ko'zing osmonlarda birer nuqsonni tepishdan umid uzgan va talgan holda qaytidi. Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezdik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irlashga tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda dozoq azobini tayyorladik. Sura Mulk 1 2 3 4 5 oyat to'g'risida. Allah'ni ulug'lash, Allah'ning o'lim bilan hayotlikni, osmonlar bilan yulduzlarni yaratganligini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining buyuk zotini ulug'laydi va o'zining bütün mahluqotlarni o'zi xohlagancha idora qilganligini, o'zining chiqargan hukmidan hech kim hisob ololmaydiganligini, Allah bütün işlerini hikmet ve adalet bilen kıldıqanlıqini, Allah Taala barlıq narsaga hukmronlik qildiganligi uchun hech kim Allohning qilgan ishlaridan savol so'roq qila olmaydiganligini xabar qildi. Şu Allah Taala mundaq deydi: Allah her narsaga qodirdir. Sizlarning qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah o'limni va tiriklikni yaratdi. Ölüm vücudga chiqaradigan narsadir. Chunki u yaratiladi degan qarashdagi ulamolar bu oyatni dalil qilib ko'rsatdi. Bu oyatning ma'nosi insonlarning qaysining amalining eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yo'q yerdan vujudga chiqardi deganlikdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Allah'ni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar, Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qarnida abi ma'ni edinglar. Baqara surasi 28-oyatning bir qismi. Bu oyatda ilgirki yo'qlik holat o'lim, keyingi vujudga chiqarilgan holat jonliq deb ataldi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Allah sizlarga hayatlık berdi. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tirildirdi. Haj surasi 66-oyatning bir qismi. Sizlardan qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Muhammad ibn Ajalan aytgandek, Alloh taolo bu oyatda sizlardan qaysinglarning amalining eng yaxshi ekanligini dedi. Sizlardan qaysinglarning amali eng ko'p ekanligini demedi. Bu amalning oz bo'lsa-mu yaxshi bo'lishini talab qiladi. Allah g'olibdir, tövbe qilg'uchidir. Allah g'olibdir, tövbe qilg'uchini nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Allah nihoyat kuchlidir
nihoyatda kattadir, g'olibdir. Shundoq turuqliq o'ziga osiylik qilgan, buyruqiga xiloflik qilgan kishilarni tavba qilib Allah tarafga qaytsa, ularga nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Allah yuksak va g'olib bo'lgan taqdirdimi, tavba qilgan bandalarining gunohlarini mag'firat qiladi. Ularga marhamat qiladi, gunohlarini kechiradi va afv qiladi. Allah 7 osmonni birining ustida qilib yaratdi. Osmonlar bir-biriga tutashtirilib, ba'zining ustiga qo'yilib yaratildi-mi? Yoki osmonlarning orasida bir-birini ayirib turadigan bo'shliq bormi degan masalada ikki xil qarash bor. Uning ichida ikkinchi xil qarash to'g'ridir. Buning to'g'riligini Isro vaqaligi bayon qilgan hadisning mazmuni aniq ko'rsatib beradi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Ya'ni Alloh osmonlarni haybat bilan qad ko'tarib turadigan qilib yaratdi. Uning yaratilishida na qarshilik, na ixtilof, na qamlashmaslik, na bir-biriga zidlik, na nuqson, ayib, na yo'chiq yo'qdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Sen osmonlarga takror qarab baqqanki, biror yo'chiqni ko'ramsan." Ya'ni osmonlarga qarab o'ylanganki, uningda biror ayib yoki biror nuqson va yoki biror yo'chiq ko'ra olamsan. Ondan sen yana 2 qitim qaragin. Ko'zing osmonlarda biror nuqsonni tepishdan umid uzgan va talgan holda qaytadi. Ya'ni sen osmonlarga qanchalig'an qitim takror qaragan taqdirdimi, ko'zing biror ayib yoki biror nuqson va yoki biror yo'chiq tepishdan umid uzgan, to'liq qaraganlikdan talgan holda qaytadi. Alloh taolo o'zining yaratishida hech nuqsonning yo'qligini bayon qilgandan keyin osmonlarning mukammal va chiroyli yaratilganligini bayon qilib mundaq deydi: "Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezidik." Ya'ni osmon nurg'un harakat qilib turadigan yulduzlar bilan bezaldi. Va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tanshashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'l bilan etiladi. Ya'ni shaytonlar yulduzlarning o'zi bilan etilmasdan, balki uningdan chiqqan sho'l bilan etiladi. Ba'zida uningdan chiqqan sho'la nihoyat yiroq yergacha so'ziladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobidan tayyorladik. Ya'ni shaytonlarga dunyoda ana shunda xorliqni bekitdik. Oxiratga do'zax azobini tayyorladik. Alloh taolo bu vaqtda Saffat surasining 5-da mundaq degan: "Sap-sap bo'lib turgan dushmanlarga qarshi ot selib turgan, Allohdan madad tilab, kalamullohni tilovat qilib turgan g'azot qilg'uchi qo'shin bilan qasamki, sizlarning ilohinglar shak shubsizki bir ilohdir. O osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqning parvardigoridir. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlarning nuri bilan zinatladik." Saffat surasi 1-oyatdan 6-oyatgacha. Ibn Jarir va Ibn Abu Hatim Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo bu yulduzlarni faqat 3 xislat uchun, ya'ni birinchidan osmonning zinatlanishi, ikkinchidan farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tanshashga uringan shaytonlarning etilishi, uchinchidan insonlarning kechasi quruqlikda va dengizlarda yo'l yurganda yulduzlarga qarab yo'l tepishi uchun yaratdi. Kimki yulduzlar to'g'risida bundan boshqa ma'ni bersa, u o'z xohishi bo'yicha so'zlagan, cho'ng xatolashgan va bilmaydigan narsani so'zlayman deb avar bo'lgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga Alloh yordam bergandan tashqari, ya'ni kim sizlarga yordamchi qo'shin bo'la oladi? Kafirlar faqat aldanish ichidadir. Ya'ni shayton ularni azob nazil bo'lmaydi deb aldaydi. Agar Alloh rizqni tutib qolsa, sizlarga kim rizq beradi? Ular takabburlikda haqdan yiroqlashishda azvaylab ketgandir.
Zade qaysi odam yo'l topa oladi? Beshini sangiltib mangan odammi yoki qaddin rus tutib tuz yo'ldan mangan odammi? Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni yaratdi. Sizlar uchun quloqni, ko'zlarni, dillarni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar. Aytqinki, Alloh sizlarni yer yuzida yaratib ko'paytdi. Hisob berish uchun Allohning dargohiga to'plansizlar. Ular agar sizlar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, bu vaqtga ilm, ya'ni qiyomatning qachon bo'lishi Allohning dargohidadir. Men faqat ochiq ogohlantiruvchiman. Ular azobning o'zlariga yaqinligini ko'rgan chaqda yuzlari qardab ketdi. Ularga mana bu sizlar dunyodagi chig'inglarda talab qilgan narsadir deyiladi. Sur-Mulk 20-oyatdan 27-oyatgacha to'g'risida. Mahluqotlarga Allohdan boshqa hech kimning yordam qila olmaydiganligi va rizq bera olmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala butlarga cho'qingan, ulardan yordam va rizq talab qilgan mushriklarni ularning buzuq e'tiqodlari uchun qattiq ayblab va ularning butlardan kutgan narsalarga erisholmaydiganligini xabar qilib mundaq deydi. Sizlarga Allah yordam bergandan tashqari, ya'ni kim sizlarga yordamchi qo'shin bo'la oladi? Ya'ni sizlarga Allohdan boshqa hech do'st topilmaydi. Sizlarni azobdan hech kim qutuldira olmaydi. Sizlarga Allohdan boshqa hech yordamchi berguchi bo'lmaydi. Shunga Alloh Taala mundaq deydi: Kafirlar faqat aldanish ichidadir. Ya'ni shayton ularni azob nazil bo'lmaydi deb aldaydi. Agar Alloh rizqni tutib qolsa, sizlarga kim rizq beradi? Ya'ni hech sherki bo'lmagan, yegani Allohdan boshqa xohlagan narsani beradigan, xohlagan narsani bermaydigan, xohlagan narsani yaratadigan va rizq beradigan hech odam yo'q. Mushriklar buni biladi. Shundaq turuqliq ular yanila Allohni qo'yib butlarga cho'qinadi. Şu Allah Taala mundaq deydi. Ular takabburlikda, ya'ni haddidan eshishni, bo'xton to'qishni, gumrohlikni davomlashtirishda, haqdan yiroqlashishda, ya'ni haqqa qarshi chiqish, uningga bo'ysunishdan bosh tortish, uningdan yuz o'rish, uni anglashni xohlamaslik va uningga ergashmaslikda azvaylab ketgandir. Kafir bilan mo'minning misoli to'g'risida. Zade qaysi odam yo'l topa oladi? Beshin sangiltib mangan odammi yoki qaddin rus tutib tuz yo'lda mangan odammi? Alloh Taala bu oyatni mo'min bilan kafir uchun misol qilib ko'rsatdi. Kafirning misoli beshin sangiltib egilgan holda mangan, qaddin tuz tutolmaydigan, o'zining qandoq mangayotganligini, qayerga ketayotganligini bilmaydigan, balki qarg'ularcha tamtirash va ozg'unlik ichida mangayotgan odamning misoliga o'xshaydi. Mana shundaq odam yo'l topa olamdi yoki qaddini rus tutib tuz yo'lda mangan odammi? Ya'ni o'zi qaddini tuz tutib manggan va mangan yo'limmi tuz bo'lgan odam albatta tuz yo'l topa oladi. Mana bu ularning dunyodagi misolidir. Ular oxiratda ham shundaq bo'ladi. Mo'min o'zini kangri jannatga ilib boradigan tuz yo'l ustiga qaddini rus tutib mangan holda to'plandi. Kafir bo'lsa o'zini jahannamga ilib boradigan yo'l ustida yuzicha mangan holda to'plandi. Alloh farishlariga aytdi: Zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Ondan ularni dozoqning yo'liga boshlanglar. Ularni to'xtatib turinglar. Chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi. Ondan ularga nemishqa dunyodagi haltinglarga o'xshash bir-biringlarga yordam qilmaysizlar deyiladi. Balki ular bugun bo'ysunuvchilardir. İmam Ahmad Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, insonlar qandoqmi yuzlari bilan mangdirilib to'plandi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Insonlar putlari bilan mangdirishga qodir Alloh, ularni yuzlari bilan mangdirishga qodir emasmi?" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Mahluqotlarni yaratishga qodir Allohning qiyomatni qoyim qilishga qodir ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni yaratdi. Ya'ni sizlar ilgari tilga ilingandek narsa emas edinglar. Alloh keyin sizlarni yo'qlikdan borlikka keltirdi.
Sizlar uchun quloqni, ko'zlarni, dillarni, ya'ni aql idrokni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar, ya'ni Allohga itoat qilishda, amr farmonlarini o'rindashda va to'sqan ishlaridan yenishda Alloh sizlarga ne'mat qilib bergan bu narsalarni oz ishlatsizlar. Aytqinki, Alloh sizlarni yer yuzida yaratib ko'paytdi. Ya'ni Alloh sizlarni xilma-xil til, xilma-xil rang, xilma-xil sifat, xilma-xil shakl, xilma-xil surat bilan yaratib, zaminning har qaysi joylariga taratdi va ko'paytdi. Hisob berish uchun Allohning dargohiga to'plansizlar. Ya'ni zaminning bulung puchqoqlarigacha tarqalib ketgandan keyin Allohning dargohiga to'plansizlar. Alloh xuddi sizlarni tarqatib etgandek yana to'playdi. Dastlab yo'qdan bar qilgandek o'lgandan keyin qayta tirildirdi. Alloh taolo qiyomatni inkor qilgan va uning yuz berishini yiroq sanagan kofirlardan xabar berib mundoq deydi. Ular, agar sizlar rasul bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshiriladi deydi. Ya'ni ular zaminga chechilib ketgandan keyin sizlar da'vatgan bu yig'ilish qachon amalga oshadi deyishidi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, bu haqdagi ilm, ya'ni qiyomatning qachon bo'lishi Allohning dargohidadir. Ya'ni uning yuz beradigan muayyan bir vaqtini g'olib va buyuk Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Lekin Alloh meni sizlarga qiyomatni cho'qim yuz beradiganligi haqida xabar qilishga buyurdi. Sizlar hazar aylanglar, men faqat ochiq ogohlantiruvchiman. Ya'ni mening vazifam faqat tabliq qilishdir. Men tabliqni sizlarga yetkazdim. Ular azobning o'zlariga yaqinligini ko'rgan chaqda yuzlari qardab ketdi. Ya'ni qiyomat qoyim bo'lib, kofirlar uni o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda azobning yaqinlab kelayotganligini ko'rdi va yuzlari qardab ketdi. Chunki ketayotgan har qanday narsaning zamoni uzun bo'lgan taqdirdami u cho'qim keladi. Ular inkor qilgan bu azob yuz berganda o'zlarini kutib turayotgan yomonlikni bilganligi uchun ularning yuzlari qardab ketdi. Ular o'ylab boqmagan. Va dillariga kechib boqmagan qattiq azob, ya'ni Allohning azobi o'rg'olidi. Agar o'zlariga zulm qilganlardek ig'dorchiligida yer yuzidagi narsalarning hammasi, ya'ni shuningdek bir hassa ko'p narsa bo'lgan bo'lsa, qiyomat kunidagi qattiq azob uchun uni fidya bergan bo'ladi. Ularga Alloh tarafidan bu dunyodagi chaqlarida o'ylab boqmagan azoblar oshkor bo'ladi. Ularga ularning dunyoda qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ularning dunyodagi chaqda payg'ambarning da'vatini masxara qilganliklarining jazosi uchun ularni qattiq azob o'rib oladi. Saffat surasi 22-oyatdan 26-oyatgacha. Shunga ayblash va malomat qilish yuzasidan ularga mundoq deyiladi. Mana bu sizlar dunyodagi chig'inglarda talab qilgan narsadir. Ya'ni sizlar tiz kelishiga oldirib ketgan azobdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sening o'limingni orzu qildigan mushriklarga aytqinki, aytib beqinglarchi, agar Alloh sizlar orzu qilgandek meni va men bilan bo'lgan mu'minlarni halok qildigan bo'lsa, yoki bizning ajlimizni ta'xir qilib bizga rahim qildigan bo'lsa, sizlarga nima foyda bor? Kofirlarning qattiq azobdan kim qutuldirdi? Aytqinki, u nihoyatda mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sizlar kimning ro'shan gumrohlikda ekanligini kelgusida bilasizlar. Ularga aytib beqinglarchi, suyinglar yer ostiga singib ketsa, sizlarga kim yaqin suv keltirib beradi degin. Sura Mulk 28-29-30-oyat to'g'risida. Müminlərinin öldürülüşünün kafirlərini halaketdən qutuldurilmaydiganlığı to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, Allohni inkor qilgan va Allohning ne'matlariga tangan ana shu mushriklarga aytqinki, aytib beqinglarchi, agar Alloh sizlar orzu qilgandek meni va men bilan bo'lgan mu'minlarni halok qildigan bo'lsa, yoki bizning ajlimizni ta'xir qilib bizga rahim qildigan bo'lsa, sizlarga nima foyda bor? Kafirlarni qattiq azobdan kim qutuldirdi? Ya'ni o'zinglarni o'zinglar qutquzinglar.
Sizlar tövbe qilib Allohning diniga qaytmasanlar, sizlarni Allohning azobidan hech narsa qutuldira olmaydi. Allohning azobining bizga tushishini arzu qilishinglar sizlarga hech foyda bermaydi. Alloh bizni sizlar arzu qilgandek azoblasin yoki bizga marhamat qilsin. Ömrimizni uzun qilsin, bizlarga baribirdir. Sizlar Allohning sizlarga tushadigan qattiq azobidan qochib qutula olmaysizlar. Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik, uningga tavakkul qildik. Ya'ni biz olamlarning parvardigori bo'lgan nihoyat shafqatli va mehribon Allohga iymon etdik. Barliq ishlarimizda uningga tavakkul qildik. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Zumar surasi 47-48 oyatlar. Sizlar kimning ro'shan gumrohlikda ekanligini kelgusida bilasizlar. Ya'ni biz va sizlardan qaysi birimizning gumrohlikda ekanligini, dunyo va oxiratda yaxshi oqibatning zodi kimga mansub bo'lganligini kelgusida bilib qolasizlar. Allohning buloqlardan chiqadigan suvdan iborat ne'matini aslatish bilan birga uning yo'qolib ketishidan qo'rqitganligi to'g'risida. Allah Taala bandalariga ato qilgan marhamatini izoh qilib mundoq deydi: ularga aytib beqinglarcha, suyunglar yer ostida singib ketsa, ya'ni suyunglar o'tkir gurjak ketmanlaringlarni va butun kuchinglarni ishq silibmi chiqara olmaydigan yer qatlamining ostida singib ketsa, sizlarga kim iqin suv keltirib beradi degan. Ya'ni yerning ustidagi buloqlardan iqib turadigan tatliq suvni sizlarga kim keltirib bera oladi? G'olib va buyuk Allohdan boshqa hech narsa unda qilishga qodir emas. Qodir bo'la olmaydi. Alloh taolo o'z fazli va marhamati bilan buloqlar orqali sizlarga tatliq suv chiqarib berib, uni zaminning har qaysi joylarida bandalarning ehtiyojining oz ko'pligiga qarata oqizib berdi. Shuning bilan Mulk surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sano va madihiyalar Allohga xosdir. Bismillahirrahmanirrahim. Qalam surasi Makkada nazil bo'lgan 52 oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Nun qalam bilan va ular yozgan narsalar bilan qasamki, ey Muhammad, sen Parvardigoringning ne'mati bilan mushriklar aytgandek majnun emassan. Muqarrarki sen albatta o'ksima savobga erishsin. Ey Muhammad, sen haqiqatan buyuk axloq egizsan. Kelgusida qaysonlarning majnun ekanligini sen ko'rsan. Ularmi ko'rdi? Shubsizki sening Parvardigoring o'zining yo'lidan azg'anlarni obdan biladi. Hidoyat topquchilarni obdan biladi. Sura Qalam 1-oyatdan 7-oyatgacha to'g'risida. Qalamning tafsirisi to'g'risida. Qalam bilan va ular yozgan narsalar bilan qasamki, bu oyatning oshkor ma'nosi xat yozadigan har qanday qalamni ko'rsatadi. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: o'qigin. Parvardigoring eng karamlikdir. U qalam bilan xat yozishni o'rgatdi. Insonga bilmagan narsalarni bildirdi. Alaq surasi 3-4-5-oyat. Alloh taolo bu qasam orqali insonlarga ato qilgan yezishni o'rgatishdan iborat ne'matining naqadar ahamiyatli ekanligini bayon qiladi. Ularning diqqatini buyuk ne'matga qaratadi. Chunki bilimga yezish orqali erishgili bo'ladi va ular yozgan narsalar bilan qasamki, sudi bu oyatning ma'nosi farzlar bandalarning amallaridan yozgan narsa bilan qasam deganlik bo'ladi dedi. Başqa tafsirşünaslar bu oyatdagi qalamda Alloh taolo osmonlarni va zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari mahluqotlarning taqdirini yozgan chaqda taqdirni yozishga buyurgan qalam ko'zda tutiladi dedi. Ular bu qalam haqida rivoyat qilingan hadislarni bayon qildi. Ibn Abu Hatim Valid ibn Ubadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Atam sakratga tushib qolgan chaqda meni chaqirib mundaq dedi: "Men payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini angladim. Shak shubsizki Alloh tunji qilib qalamni yaratdi. Ondan uningga yozgan dedi.
Qalam ey Parvardigorim, nimani yozaman dedi. Allah taqdirni va toki qiyomatgacha, to abadgacha bo'ladigan ishlarni yozgan dedi. Bu hadisni Imom Ahmad va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalomning kattaligini bildirish uchun qalam bilan qasam qilganligi to'g'risida. Ey Muhammad, sen Parvardigoringning ne'mati bilan mushriklar aytgandek majnun emassan. Ya'ni Allohga hamd va sano bo'lsinki, sening qavmingdan sen elib kelgan hidoyatni va ro'shan haqiqatni inkor qilgan. Bu vaqtda seni saranga o'xshatgan nodonlar aytgandek majnun emassan. Muqarrarki, sen albatta o'ksima savobga erishsan. Sen Parvardigoringning amr farmonini insonlarga yetkazganliging, ularga sana yetkazgan arziyatlariga sabr qilganliging uchun katta ajrga, uzilib qolmaydigan va to'xtab qolmaydigan hisobsiz buyuk savobga erishsan. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: bu ularga qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Faqat iymon etgan, yaxshi amallarni qilganlar buningdan mustasno. Bularga uzilmas savob beriladi. Hud surasi 108-oyatning bir qismi. Mujahid o'ksima savobga erishsan degan oyatni hisobsiz savobga erishsan. Faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar buningdan mustasno. Bularga uzilmas savob beriladi. Tin surasi 6-oyat. Mujahid o'ksima savobga erishsan degan oyatni hisobsiz savobga erishsan deb tafsir qilgan. Bu so'z yuqorida aytganlarimizni ta'kidlaydi. Sen haqiqatan buyuk axloq egizsan degan oyatning tafsirisi to'g'risida. Ey Muhammad, sen haqiqatan buyuk axloq egizsan. Avfi ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey Muhammad, sen haqiqatan islomdan iborat katta din ustidursan. Mujahid, Abu Malik, Sudi, Rabi ibn Anas, Zakhaq, Valid ibn Zayd qatorliqlarmi shundaq degan. Said ibn Abu Urva Qatadaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bizga xabar qilinishicha, Said ibn Hisham Aishadan Payg'ambar alayhissalomning axloqi haqida so'rganda, Aisha, sen Qur'on o'qimamsan degan. Said, men Qur'on o'qiyman degan. Aisha, shak shubsizki Payg'ambar alayhissalomning axloqi Qur'on edi degan. Buni Abdurazzaqmo mushunga o'xshash rivoyat qilgan. Buni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bu oyatning ma'nosi Payg'ambar alayhissalom Qur'on Karimning buyruqlariga va cheklimlariga ching esilgan bo'lib, o'zida yaratilgan Qur'onga munosib kelmaydigan ba'zi tabiiy mijozni tashlab, Qur'on Karimni o'ziga esil sifat va axloq o'lchami qilib o'zlashtirgan. Qur'on Karim nimaga buyursa, shuni qilgan, nimadan to'ssa, shuni qilmagan. Bu esil axloqlardan sirat yana Alloh Taala uningga yaratgan hayoliq, sexiylik, boturlik, kechirumchan va mehribonlik qatorliq katta axloqlar bor. Uningda har qanday esil va go'zal axloqlar tepiladi. Imom Buxoriy va Muslim Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalomga 10 yil xizmat qildim. U menga bir qaytammo "Ohoy" deb baqmadi. U men qilgan biror ishni "Nemishqa bu ishni qilding" deb baqmadi. Men qilmagan biror ishni "Bu ishni qilsang bo'lmamdi" deb baqmadi. Payg'ambar alayhissalom eng yaxshi axloqli odam edi. Men Payg'ambar alayhissalomning alqindan yumshoqroq na ipak, na shoyi, tardan bakrak xushburoq chiqadigan na misk, na atir ko'rmadim. Imom Buxoriy Baroning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom eng chiroyli yuzlik, eng yaxshi axloqli edi. U egizma emas, pakarma emas, o'tir bo'y odam edi. Bu vaqtda rivoyat qilingan hadislar nihoyat ko'pdir. Imom Ahmad Aishaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom na biror xizmatchisini, na ayolini, na biror narsani, biror qachat urib boqmadi.
Allah yo'lida jihad qilib dushmanni urush buningdan mustasno. Onunğa ikki ishdan birini tanlash ixtiyorligi berilsa, tanlagan ishda gunohli bo'lmasa, u bu ikki ishning aslini tanlashni yaxshi ko'radi. Agar gunoh ish bo'lsa, gunohdan eng yiroq turadi. U o'ziga aloqador bir ishda o'z uchun hech odamdan intiqom olmadi. U faqat Alloh cheklagan ishlarga tajovuz qilgan g'olib va buyuk Allohning roziligi uchun intiqom oldi. İmam Ahmad Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men faqat yaxshi axloqlarni mukammallashtirish uchun payg'ambar qilib avatildim. Kelgusida qaysonlarning majnun ekanligini sen ko'rsan, ularmi ko'radi. Ey Muhammad, kelgusida sen kimning gumroh va majnun ekanligini bilsan. Seni inkor qilgan va sen qarshi chiqqanlarmi biladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Ular ata, ya'ni oxiratda kimning yolg'onchi, mutakabbir ekanligini biladi. Qamar surasi 26-oyat. Shubsizki biz yoki sizlar cho'qim hidoyatdadirmiz, yo ro'shan gumrohlikdadirmiz. Saba surasi 24-oyatning bir qismi. İbn Jurayj tafsir bo'layotgan bu oyat haqida Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kunida qaysonlarning majnun ekanligini sen bilsan, ularmi biladi. Shubsizki sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozg'onlarni obdan biladi. Hidoyat topquchilarni obdan biladi. Ya'ni Allah Taala sizlar va ulardan iborat ikki guruhning qaysisining hidoyat topquchi va qaysisining haqdan adashgan guruh ekanligini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorni inkor qilganlarmi do'zax azobiga duchor bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Ular do'zaxga tashlangan chaqda qaynab turgan do'zaxning eshak hangragandek sat ovozini anglaydi. Do'zax g'azabdan parchalanib ketishga tas qoladi. Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, biz haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan, biz uni inkor qilgan edik. Hamda biz Allah hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgani yo'q, sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik deydi. Ular agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik deydi. Ular gunohini toniydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mulk 6, 7, 8, 9, 10, 11-oyat to'g'risida. Jahannam va uning kirdiganlarning sifatlari to'g'risida. Parvardigorni inkor qilganlarmi do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ya'ni ularga do'zax azobini tayyorladik. Do'zax nima degan yomon joy? Ular do'zaxga tashlangan chaqda qaynab turgan do'zaxning eshak hangraganidek sat ovozini anglaydi. Savri bu oyat haqida mundaq deydi. Do'zax ularni xuddi nihoyatda ko'p suvga tashlangan azroq donning yo'l po'riqlab qaynaganidek po'riqiltib qaynatadi. Do'zax g'azabdan parchalanib ketishga tas qoladi. Ya'ni do'zaxga tashlanganlarga qattiq g'azablanganlikdan yerilib parcha-parcha bo'lib ketishga tas qoladi. Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik deydi. Allah Taala bu oyatda o'zining insonlarga bo'lgan adolatining yuzasidan hech odamni dalil pokit turg'izmay va payg'ambar avatmay turib azobga duchor qilmaydiganligini azobga duchor qilmaydiganligini bayon qiladi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq deydi: Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q.
Isra surasi 15-oyatning bir qismi. Ular jahannamga yetib kelganda jahannamning darvozalari ochiladi. Jahannamni boshqaruvchi farishtalar ularga aranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ular shundoq payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufri va qilmishlar tufaylidan kofirlarga tegishli bo'ldi deydi. Zumar surasi 71-oyatning bir qismi. Kofirlar o'zlariga mana shundoq malomat qildi va pushaymon foyda bermaydigan bir vaqtda pushaymon qilib mundoq deydi: Agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik. Ya'ni agar biz aqlimizni ishlatgan yoki Alloh tarafidan kelgan haqiqatni anglagan bo'lsak, biz Alloh taologa kofir bo'lmagan va kufrlik bilan mag'rurlanmagan bo'lardik. Lekin biz payg'ambar elib kelgan haqiqatlarni tushunolmayapmiz. Bizning aqlimiz bizni payg'ambarga ergashishga yetkazmabdi. Ular gunohini tunuydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: insonlar halokatga o'zlari ma'musila hargiz halok bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorni ko'rmay turib qo'rqqanlar mag'firatga va katta savobga erishadi. Sizlar so'zinglarni maxfiy qilinglar yoki oshkor qilinglar, Alloh hamon uni bilib turadi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir. Maxluqotni yaratgan zot bilmamdi. U shaylarning nozik taraflarini bilguchidir. Hammadan to'liq xabardordir. Alloh sizlarga zaminni mangishga oson qildi. Zaminning atrofida menginglar. Allohning bergan rizqidan yanglar. Sizlar tirilgandan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Mulk 12, 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Parvardigordan kishilar ko'rmaydigan vaqtda qo'rqqan odamning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Parvardigorning oldida turib hisob berishdan qo'rqib, kishilar ko'rmaydigan vaqtlarda gunohlardan o'zini tortgan. Alloh taolodan boshqa hech odam ko'rmaydigan chog'larda toat ibodat bilan shug'ullangan odamning mag'firat va katta savobga erishadiganligidan xabar berib mundoq deydi: mag'firatga va katta savobga erishadi. Ya'ni Alloh ularning gunohlarini kechiradi va katta savob bilan mukofotlaydi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu haqda mundoq deganligini rivoyat qiladi: 7 turlik odam bo'lib, Allohning soyasidan boshqa hech soya yo'q kunda Alloh taolo ularga arshning soyasidan soya berdi. Ularning biri martabalik va chiroyli bir ayol o'zi bilan birga bo'lishga chaqirganda, "Men haqiqatan Allohdan qo'rqaman" degan odamdir. Yana biri Alloh yo'lida o'ng qo'lida berganni so'l qo'li bilmagandek darajada maxfiy sadiqa qilgan odamdir. Alloh taolo o'zining dillardagi yoshirin sirlardan tortib hamma narsani bildiganligini insonlarning samiga silib mundoq deydi: sizlar o'z so'zinglarni maxfiy qilinglar yoki oshkor qilinglar, Alloh hamon uni bilib turadi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir. Yana Alloh taolo dillardagi keskin narsalardan tortib bilib turadi. Maxluqotni yaratgan zot bilmamdi. U shaylarning nozik taraflarini bilguchidir. Hammadan to'liq xabardordir. Alloh taolaning zaminni bandalariga bo'ysundirib berganligidan iborat ne'mati to'g'risida. Alloh taolo insonlarga zaminni bo'ysundirib berganligini, zaminni tinch qit'alar qilib yaratganligini, zaminning tavrab ketmasligi uchun uningda tog'larni yaratganligini, uningda buloqlarni barpo qilganligini, yo'llarni, tirilg'i yerlarni, mevalik bog'larni va uningdan boshqa manfaatlanadigan har turli narsalarni yaratganligini bayon qilib mundoq deydi: Alloh sizlarga zaminni mangishga oson qildi. Zaminning atrofida menginglar. Ya'ni zaminning qayerga sayr qilishni xohlasanglar, shu yerga safar qilinglar. Turli hunar, kasblar va tijorat
Sizlar uchun uning har qaysi hallariga berib kelib turinglar. Bilinglarki, sizlarning tirikchiliginglar sizlarni faqat Alloh sizlarga oson qilib bergan narsaga erishtirdi. Allohning bergan rizqidan yanglar. Sizlar tirilgandan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Savobni qo'lga keltirish uchun tirikchilik ko'rsatish, Allohga tavakkul qilish bilan zid kelib qolmaydi. Imom Ahmad Umar ibn Xattobdan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar sizlar Allohga haqiqiy ravishda tavakkul qilsanglar, Alloh sizlarga xuddi atiganda o'zidan och qo'rsoq chiqib ketib, kechda qo'rsoqni to'ydirib qaytgan qushqa rizq bergandek albatta rizq beradi. Bu hadisni Imom Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu hadisdan qushlarning Alloh taologa tavakkul qilgan holda rizq talab qilib adiganda chiqib, kechda qaytib kelganligini ko'rsatiladi. Alloh hamma narsani insonlarning manfaati uchun bo'ysundirib berguchi, hamma ishlarni oson qilib berguchi va har qanday ishning sabablarini hozirlab berguchi. Allohning bergan rizqidan yanglar. Sizlar tirilgandan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni qiyomat kuni insonlarning borar joyi Allohning dargohidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kuffarlar, osmonlardagi zotning yer tövrigan chaqda sizlarni yerga yutqizib o'tishidan qo'rqmamsizlar yoki osmonlardagi zotning sizlarga tosh yog'dirishidan qo'rqmamsizlar. Sizlarni azobni ko'rgan chaqda mening ogohlantirishimning qanday ekanligini, ya'ni haq ekanligini bilasizlar. Ulardan ilgari o'tganlar payg'ambarlarini yolg'onga chiqardi. Ularni azob tushirish bilan ayblaganlikim qanday ekan? Ular qanotlarini yaygan va yiqqan holda ustida uchib ketayotgan qushlarga ibrat ko'z bilan qaramamdi. Qanotlarini kergan va yiqqan holda ustlarida uchayotgan qushlarni qanotlarini ochgan va yiqqan chaqda yerga tushib ketishdan faqat Alloh qudrati bilan tutib turdi. Alloh haqiqatan har narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Mulk 16, 17, 18, 19 oyat to'g'risida Alloh taolaning sizlarni qanday jazolamoqchi bo'lsa, shunday jazolashga qodir ekanligi va Allohning azobidan qanday xotirjam bo'lasizlar deganligi to'g'risida. Alloh taolo insonlarga nihoyat marhamatlidir, nihoyat mehribondir. Ularning ba'zilari kufrlik qilganligi va Allohga butlarni sherik qilib ibodat qilganligi uchun Alloh taolo ularni jazolashga qodir turuqliq, yanada ularga mehr shafqat qiladi. Ularning gunohlarini afv qiladi. Ularni jazolashga aldirab ketmay jazolashni kechiktirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufayli jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egsini qo'ymagan bo'ladi. Va lekin Alloh ularni din hisob elishni muayyan vaqtgacha ta'xir qiladi. Ulardan hisob elishning vaqti yetib kelganda ularning amallariga qarab jazo beradi. Alloh haqiqatan bandalarini ko'rib turg'uchidir. Fatir surasi 45-oyat. Ey kuffarlar, osmonlardagi zotning yer tavragan chaqda sizlarni yerga yutqizib o'tishidan qo'rqmamsizlar yoki osmondagi zotning sizlarga tosh yog'dirishidan qo'rqmamsizlar. Ya'ni qattiq shamol orqali toshlarni uchirib kelib, manglardan tutun chiqarib o'tishdan qo'rqmamsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: dengizda g'arq bo'lib ketishdan qutulganlar bilan Allohning sizlarni yerga yutqizib o'tishidan yoki sizlarga osmondan tosh yog'dirib halok qilishidan, undan sizlarni Allohning azobidan saqlaydigan hech homiy topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Isro surasi 68-oyat. Sizlarni azobni ko'rgan chaqda meni ogohlantirishimning qanday ekanligini, ya'ni haq ekanligini bilasizlar. Alloh taolo bu oyatda ularni qattiq qo'rqitdi. Ya'ni shu chaqda sizlar ogohlantirishimning qanday ekanligini, uningga xiloflik qilgan va uni inkor qilganlarning oqibatining qanday bo'lganligini bilib qolasizlar.
Ulardan ilgiri o'tganlar, ya'ni ilgiri o'tgan ummatlar payg'ambarlarini yolg'onga chiqardi. Ularni azob tushirish bilan ayblaganlikim qandoq ekan? Ya'ni ularni qattiq va dardli azob tushirish bilan jazoladim. Allohning qudrati bilan qushlarning uchishi Allohning cho'nkichak hamma narsani ko'rib turadiganligining dalili ekanligi to'g'risida. Ular qanotlarini yaygan va yiqqan holda ustida uchib ketayotgan qushlarga ibrat ko'z bilan qaramamdi. Ya'ni qushlar havoda birda qanotlarini yaysa, yana birda yig'idi. Qanotlarini kergan va yiqqan holda ustlarida uchayotgan qushlarni qanotlarini ochgan va yiqqan chaqda yerga tushib ketishdan faqat Alloh qudrati bilanla, ya'ni qushlarga marhamat va mehr shafqat qilib havoda bo'ysundirgan narsa bilan tutib turdi. Alloh haqiqatan her narsani ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh mahluqotlariga foydali bo'lgan har qanday narsani ko'rib turg'uchidir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatining ma'nosiga o'xshaydi. Ular qushlarning havoda uchishga bo'ysundirilganligini ko'rmadimi? Ularni havodan tushib ketishdan faqat Alloh tutib turdi. Buningda iymon etgan qavm uchun Allohning birligini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Nahl surasi 79-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki biz ularni, ya'ni Makka aholisini ma'lum bog'ning egillarini sinagandek qahatchilik, ocharchilikqa duchor qilish bilan sinadik. Ular, ya'ni bog'ning egillari, uning mevalarini kambag'allar uqmasin, ularga hech narsa bermayli deyishib, sahardalar uzilishga qasam ichishgan edi. Ular Xudo xolisa demagan edi. Ular uxlayotganda baqqa Parvardigoring tarafidan azob, ya'ni yong'in nozil bo'lib, bog' kuyib qop-qora kuldek bo'lib qoldi. Ular agar mevalarini uzmoqchi bo'lsanglar, baqqa beringlar deb atiganda bir-birini tovlashdi. Ular mangdi, yo'lda ketib, bugun baqqa hargiz bir miskinning kirmasin deyishib pichirlashdi. Ular miskinlarni baqqa kirishdan to'siya olmaymiz degan o'y bilan atiganda turishdi. Ular bog'ning kuyib qop-qora bo'lib ketganligini ko'rib, biz haqiqatan ezib qoptoq. Yo'q, biz bog'ning mevasidan quruq qilib to'q dedi. Ularning yaxshisi, ya'ni eng aqllisi, sizlar nimishqa Allohga tavba qilib tasbih aytmaysizlar demaganmidim dedi. Ular, Parvardigorimiz, seni pok e'tiqod qilamizki, biz miskinlarning haqqini man'iy qilish bilan haqiqatan zulm qiluvchilardan bo'ldik dedi. Shuning bilan ular bir-biriga qarashib o'zaro malomat qilishdi. Ular deyishdi: "Voy bizga, biz haqiqatan haddimizdan eshibdik. Umidki Parvardigorimiz bizga buningdan yaxshiroq bog'ni bergay. Biz albatta Parvardigorimizdan umid qiluvchilarmiz. Azob mana shundaqdir. Ya'ni Qurayshlikmi bog' egallariga tushgan azob. Qurayshliklarga bog' egalariga tushgan azob tushudi. Agar ular bilsa, oxiratning azobi texmi qattiqdir." Sura Qalam 17-oyatdan 33-oyatgacha to'g'risida. Kafirlarning amalining bekor bo'lib ketadiganligining misoli to'g'risida. Alloh taolo buni Quraysh kafirlariga misol qilib ko'rsatdi. Alloh taolo ularga Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Bu buyuk rahmatni ularga ato qildi va bu katta ne'matni berdi. Biroq ular uni yolg'onga chiqarish, payg'ambarlikni inkor qilish va uni qarshi turish, qo'zg'ash bilan javob qaytardi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Shubhisizki biz ularni, ya'ni Makka aholisini ma'lum bog'ning egillarini sinagandek qahatchilik, ocharchilikqa duchor qilish bilan sinadik. Bu bog' har turli mevalarni o'z ichiga olgan bog' edi. Ular, ya'ni bog'ning egillari, uning mevalarini kambag'allar uqmasin, ularga hech narsa bermayli deyishib, sahardalar uzilishga qasam ichishgan edi. Ya'ni ular kambag'allar va saillarning bilib qolmasligi uchun ularning mahsulotining hammasini o'zlariga elib olish, uningdan hech narsani sadiq bermaslik niyatida bog'ning mevalarini tong etishdan burun uzilishga o'zaro qasam ichishgan edi.
Ular Xudo xolisa demagan edi. Ya'ni ular qasam qilgan chaqda Alloh xolisa demagan edi. Şuna Allah Taala ularga qasamlarini amalga oshirish fursatini bermaganligini bayon qilib mundaq deydi. Ular uxlayotganda boqqa Parvardigoring tarafidan azob, ya'ni yong'in nozil bo'lib, bog' kuyib, qop-qora kuldek bo'lib qoldi. Ya'ni bu azob osmondan tushgan ofat edi. İbn Abbas bu ayet haqida mundaq deydi. Bog' kuyib, go'yo kechining qorong'uligiga o'xshash qop-qora bo'lib qoldi. Sudi va Savri mundaq deydi. Bu bog' o'rib tashlatilgan ziroatlarga, ya'ni quruq o'chiblarga o'xshab qoldi. Ular agar mevlarni uzmoqchi bo'lsanglar, boqqa beringlar deb aytganda bir-birini tovlashdi. Ya'ni subhi vaqti bo'lganda ular mevlarni uzishga berish uchun bir-birini chaqirishdi. Ular mangdi. Yo'lda ketib, bugun boqqa hargiz bir miskinning kirmasin deyishib pichirlashdi. Ya'ni ular so'zlarini hech kim anglab qolmasin deb o'zaro past ovozda pichirlashib, bir-biriga bugun birmi paqirning boqqa kirishiga imkon bermanglar deyishdi. Buyuk va ulug' Alloh bu oyat orqali ularning pichirlashlarini ichib tashlab, o'zlarining sirlarini va yoshirin pichirlashlarini bildirganligini, bayon qildi. Ular miskinlarni boqqa kirishdan to'siya olmaymiz degan o'y bilan atiganda turishdi. Ular bog'ning kuyib qop-qora bo'lib ketganligini ko'rib, biz haqiqatan ezib qolibdik. Yo'q, biz bog'ning mevasidan quruq qolibdik dedi. Ya'ni ular o'ylaganlarini amalga oshirishga qattiq ishonch bog'lab, o'rinlaridan nihoyatda sahar turishdi. Ular boqqa yetib berib, bog'ning xuddi g'olib va buyuk Alloh oyatda aytgan holatga kelib qolganligini ko'rdi. Bu bog' haqiqatan go'zal, chiroyli va sanjaq mevlik holatida hech narsadan foydalangan bo'lmaydigan qop-qora va hech narsa yo'q quruq holatga kelib qolgan edi. Ular bu ahvolni ko'rib, biz yo'ldan ezilib ketgan o'xshaymiz deb o'ylab qoldi. Shunga ular biz haqiqatan ezib qilibdik, ya'ni xato yo'lga kirib qilib boqqa boradigan yo'ldan ezib qilibdik deydi. Keyin ular kuyib qop-qora bo'lib ketgan bu bog'ning o'zlarining bog' ekanligini jazmlashtirib, yo'q, biz bog'ning mevasidan quruq qilibdik, ya'ni yo'q, aksicha bu bog' bizning beg'imizning dal o'zi shu, lekin biz bog'dan olgan nasibimizdan quruq qilibdik deydi. Ularning yaxshisi Ibn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Ikrama, Muhammad ibn Ka'b, Rabi ibn Anas, Zakhaq va Qatada qatorliqlar mundaq deydi. Ularning eng odilroqi va yaxshiraqi, sizlar nemishqa Allohga tavba qilib tasbih etmaysizlar demaganmidim dedi. Mujahid, Sudi va Ibn Jurayj qatorliqlar bu oyatning ma'nosi nemishqa Alloh xolisa demaysizlar demaganmidim deganlik bo'ladi dedi. Sudi yana o zamonda ularning Alloh xolisa deyishi tasbih etish bilan bo'ladi dedi. Ibn Jarir u birovning Alloh xolisa degan so'zidan iboratdir dedi. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatning asli ma'nosi nemishqa Alloh sizlarga ato qilgan va ne'mat qilib bergan narsaga shukr qilib Allohga tasbih etmaysizlar deganlik bo'ladi dedi. Ular Parvardigorimiz seni pok e'tiqod qilamizki, biz miskinlarning haqqini man'iy qilish bilan haqiqatan zulm qiluvchilardan bo'ldik dedi. Ular ibodat foyda bermaydigan chog'da yuzlandi. Qilmishlariga pushaymon qildi va gunohlarini e'tirof qilish uningga esqatmaydigan chog'da e'tirof qildi. Shun ular biz miskinlarning haqqini man'iy qilish bilan haqiqatan zulm qiluvchilardan bo'ldik dedi. Shuning bilan ular bir-biriga qarshi o'zaro malomat qilishdi.
Yani ular ba'zilarining miskinlarning mevalaridan uzib haqqini man'iy qilishda ching turganligi uchun ularga malomat qilishdi. Ularning o'zaro bergan javobi faqat xatoliklarini va gunohlarini e'tirof qilishdan iborat bo'ldi. Ular deyishdi: "Voy bizga, biz haqiqatan haddimizni eshib to'q, ya'ni biz boshqalarning haqqiga tajovuz qilib, o'zimizga zulm qilib to'q. Haddimizdan eshib to'q va cheklamalardan o'tib ketib to'q. Shuning bilan bizga shundoq musibat yetibdi. Umidki Parvardigorimiz bizga bundan yaxshiroq bog'ni bergay. Biz albatta Parvardigorimizdan umid qiluvchilarmiz." Ba'zi tafsirshunoslar ular Allohdan o'zlariga o bog'dan yaxshiroq bir bog'ni bu dunyoda berishni umid qilishdi deydi. Ba'zi salaf ulamolari mundaq deydi: "Bog' egilari Yamanlik edi. Said ibn Jubayr mundaq deydi: Ular San'adan 6 mil yiroqlikdagi Zarvan deb ataladigan bir yezdan edi." Ba'zilar mundaq deydi: "Ular Habashistonlik bo'lib, ularning otasi olamdan o'tkicha ularga bir bog'ni qoldirib ketgan. Ular ahli kitobdan edi. Ularning otasi u bog'ni nihoyat yaxshi boshqargan bo'lib, u bog'da ilingan mahsulotning bir qismini bog'ning chiqimiga ishlatdi. Ya'ni bir qismini oilasidagilarning bir yillik ozuqa uchun ilib qoldi. Ish qolgan qismini miskinlarga sadaqa qilib berdi. U vafot bo'lib, boqqa uning bolalari varislik qilgandan keyin ular otamiz ahmaq odam edi. U bog'dan ilingan mahsulotning bir qismini kambag'allarga berib o'tdi. Agar biz ularga beriladigan sadaqani bermasak, o'zimiz mahsulotning hammasini to'liq olgan bo'lardik deydi. Shunday qilib ular kambag'allarga sadaqa bermaslikka qaror qildi. Ish ularning kutganidan del aksicha bo'ldi. Yomon niyatlarining jazosini tortdi. Alloh ularning qo'llaridagi desmoya, foyda va sadaqa qatorliq mol-mulklarini butunlay halok qildi. Ularga hech narsa qolmadi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: "Azob mana shundaqdir. Ya'ni Allohning amriga qarshi chiqqan, Alloh ato qilgan va ne'mat qilib bergan narsaga bexillik qilgan, miskinlarning, kambag'allarning va muhtojlarning haqqini bermagan va Allohning ne'matini kufrga tegishgan kishiga bo'ladigan azob mana shundaqdir. Agar ular bilsa, oxiratning azobi texim qattiqdir. Ya'ni sizlar anglagandek, dunyoning azobi shundaqdir, oxiratning azobi uningdan texim qattiqdir." Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodorlar Parvardigorning dargohida haqiqatan noz ne'matlik jannatlardan bahramand bo'ladi. Biz musulmonlarni kofirlar bilan barobar qilamdiq. Nim bo'ldi? Qandoqcha mundaq hukm chiqardingizlar? Yoki sizlarda osmondan nozil bo'lgan bir kitob bo'lib, uningdan sizlarga qiyomat kuni xoliqinglar bor deganni o'qidinglarmi? Yoki sizlar hukm qilgan narsalarning bo'lishiga biz sizlar bilan qiyomat kuni andan vaqt to'shadigan mahkam bir ahd tuzishganmi? Ulardan so'rab boqingki, ularning orasida qaysi yuqorqi ishlarga kepillik qila oladi yoki ularning yuqorqi ishlarga kepillik qiladigan sherik bormi? Agar ular davosida rostchil bo'lsa, sheriklarini keltirib boqsin. Sura Qalam 34-oyatdan 41-oyatgacha to'g'risida. Taqvodorlarning mukofoti va ularga gunohkorlarga o'xshash muomala qilinmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bog' egalarining ahvolini, ularning g'olib va buyuk Allohga osiylik qilganligini va uning amriga qarshilik qilganligi uchun ularga yetgan azobni bayon qilgandan keyin Allohdan qo'rqqan va uning itoat qilgan kishiga oxiratda uzilib qolmaydigan, to'xtab qolmaydigan va tugab qolmaydigan nozu ne'matlik jannatlar bilan mukofot beriladiganligini bayon qiladi. Biz musulmonlarni kofirlar bilan barobar qilamdiq. Ya'ni musulmonlarni kofirlarga o'xshash jazolamdiq. Osmon zaminning Parvardigor bilan qasamki, ularni hargiz o'xshash qilmaymiz. Nim bo'ldi? Qandoqcha mundaq hukm chiqarsizlar? Ya'ni qandoqmi shundoq bo'ladi deb o'ylaysizlar? Yoki sizlarda
Osmondan nazil bo'lgan bir kitob bo'lib, uningdan sizlarga qiyomat kuni xoliqinglar bor deganni o'qidinglarmi? Ya'ni qo'linglarda osmondan tushgan ilgirgilardan keyingilarga naql qilingan da'voyinglarning rost ekanligini ta'kidlaydigan hukmni o'z ichiga olgan bir kitob bo'lib, sizlar u kitobni dars qilib, yod elib va qo'ldan qo'lga o'tkazib turyotamsizlar. Yoki sizlar hukm qilgan narsanglarning bo'lishiga biz sizlar bilan qiyomat kuni ondan vaqt to'shadigan mahkam bir ahd tuzishganmi? Ya'ni sizlarda biz tarafdan qilingan sizlar o'ylaganinglarga, qilganinglarga va xohlaganinglarga erishsizlar deb aytganlaringlarni ta'kidlaydigan mahkam ahd bormi? Ulardan so'rab boqingki, ularning orasida qaysisi yuqorqi ishlarga kepillik qila oladi yoki ularning yuqorqi ishlarga kepillik qiladigan sheriklari bormi? Agar ular davosida rostchil bo'lsa, sheriklarini keltirib baqsin. Bismillahirrohmanirrohim. U kunda, ya'ni qiyomat kunida ish qiyinlashidir. Ular imonini sinash uchun sajda qilishga chaqiriladi. Ular sajda qila olmaydi. Ular qo'rqinchdan tikilib qaray olmaydi. Ularga xorliq yuzlandi. Ular dunyoda sog'lom chog'larida sajdaga da'vat qilgan edi. Ular sajdadan bosh tortdi. Bu Qur'onni inkor qilganlarni menga muhlat beraman, shubis. Menga qo'yib etkin. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlandiramiz. Ularga muhlat beraman. Shubisizki, mening tadbirim puxtudir. Yoki ulardan dinga da'vat qilganligiga haq so'rab, ularning iqtisodiy yukini og'irlashtirib etdingmi? Yoki ularning yonida g'ayb, ya'ni g'aybni ichiga olgan lavhul mahfuz bor bo'lib, ular aytadiganlarini shunga yozamdi. Sura Qalam 42 oyatdan 47 oyatgacha to'g'risida. Qiyomat kunining dahshati to'g'risida. Alloh taolo taqvodorlar Parvardigorning dargohida haqiqatan noz ne'matlik jannatlardan bahramand bo'ladi deb bayon qilgandan keyin uning qachon yuz beradiganligini bayon qilib mundaq deydi. U kunda, ya'ni qiyomat kunida ish qiyinlashidi. Ular imonini sinash uchun sajda qilishga chaqiriladi. Ular sajda qila olmaydi. Ya'ni qiyomat kuni dahshatli ahvollar, qattiq tavrash, baloyi ofat, sinoq va boshqa cho'ng-cho'ng ishlar yuz berdi. İmam Buxoriy Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni Parvardigorimiz jamolini ochadi. Shuning bilan har bir mu'min er va mu'min ayol uning sajda qiladi. Dunyodagi chaqda riya va ko'z qilib sajda qilganlar sajda qila olmay qoladi. Ular sajda qilmoqchi bo'ladi, biroq ularning dumbisi tayoqdek ketib qolgan bo'lib, sajda qila olmaydi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Ular qo'rqinchdan tikilib qaray olmaydi. Ularga xorliq yuzlandi. Ya'ni ular dunyodagi chaqda gunoh va takabburlik qilganliklar sababidan oxiratda uning dalaksicha xorliq bilan jazoga tortiladi. Ular dunyodagi chaqda sajda qilishga chaqirilganda sog' salomat turuqliq sajda qilishdan bosh tortganidek oxiratda sajda qilishga qodir bo'la olmaslik bilan jazolandi. Agar qiyomat kuni g'olib va buyuk Parvardigor jamolini oshkora qilsa, mu'minlar uni sajda qiladi. Kofirlar va munofiqlardan bir odam sajda qila olmaydi. Balki ularning dumbillari tayoqda ketib qoladi. Ular har bir qitim sajda qilmoqchi bo'lganda o'g'disiga yiqilib tushadi. Chunki ular dunyoda mu'minlar qilgan ishning dal aksini qiladi. Qur'on Karimni inkor qilganlarni qattiq ogohlantirish to'g'risida. U Qur'onni inkor qilganlarni man qo'yib etgan. Ya'ni Qur'on Karimni inkor qilgan odamni man qo'yib etgan. Men uni asta-asta ozg'unlikqa qandoq yuzlantirganligimni va uningga qandoq muhlat berganligimni, ondan uni g'olib va qudratli holatda turib halok qilganligimni obdan bilaman. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlandiramiz. Ya'ni ular
buni uqmayli qoladi. Balki ular buni Alloh tarafdan kelgan karomat deb e'tiqod qiladi. Halbuki u bir xorliqdir. Alloh taolo bu vaqtda bunday degan: ular bizning ularga mal mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylandi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Ular o'zlariga qilgan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun farovonlikning hamma eshiklarini ichib o'tdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal-xuram turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasrat qoldi. Mo'minun surasi 55-56 oyatlar. Ularga muhlat berman. Shubsizki mening tadbirim puxtadir. Ya'ni ularni jazolashni kechiktirib, ularga muhlat beraman. Bu mening ularga bo'lgan tadbirim va hiyla-mikrimdir. Shak shubsizki mening amr farmonlarimga xiloflik qilgan, payg'ambarlarimni inkor qilgan va menga osiylik qilishga petingan odamlarga tutgan tadbirim nihoyat puxtadir va cho'ngdir. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning shak shubsizki Alloh taolo zolimga albatta muhlat berdi. Uni jazolagan chaqda hargiz saq qo'ymaydi deb andin Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. An'am surasi 44-oyat degan oyatni o'qiganligini rivoyat qiladi. Yoki ulardan dinga da'vat qilganligingga haq so'rab, ularning iqtisodiy yukini ig'irlashtirib etdingmi? Yoki ularning yinida g'ayb, ya'ni g'aybni ichiga olgan lavhul mahbus bor bo'lib, ular aytadiganlarini shuning yozamdi. Bu ikki oyatning tafsiri Tur surasida o'tib ketdi. Uning ma'nosi: "Ey Muhammad, sen ularni g'olib va buyuk Alloh taolaning dargohidan savob umid qilasan." Allah Taala tarafga: "Ey Muhammad, sen ularni g'olib va buyuk Alloh tarafga da'vat qilganliging uchun ulardan haq olmaysan, balki sen buning uchun Alloh taolaning dargohidan savob umid qilsan. Halbuki ular nodonligi, kufrlik qilganligi va haqqa qarshi chiqqanligi tufaylidan sen ularga ilib kelgan haqiqatni inkor qiladi." Bismillahirrohmanirrohim. İnkar qilg'uvchilarga itoat qilmag'in. Ular sening o'zlari bilan madara qilishingni, shuning bilan o'zlarining sen bilan madara qilishini orzu qildi. Qasamxo'r, past, g'ayvatxo'r, suxanchi, bexil, haddidan oshquchi, gunohkor, qo'pol, uning ustiga haromdan bo'lgan odam, ya'ni Valid ibn Mughiraga itoat qilmag'in. Bizning oyatlarimiz uningga o'qib berilsa, uning mol-mulki va o'g'illari bo'lganligi uchun bu burunqilarning hikoyalaridir deydi. Uning burunni dog'lab belgi solamiz. Sura Qalam 8-oyatdan 16-oyatgacha to'g'risida. Haqni inkor qiluvchi kofirlarning besimini, fikr talablarini qabul qilishdan to'sish va ularning yerim yo'lda uchrashishni xohlaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bunday deydi: Xuddi biz sana to'g'ri shariatni va buyuk axloqni ne'mat sifatida ato qilganimizdek inkor qilguvchilarga itoat qilmag'in. Ular sening o'zlari bilan madar qilishingni, shuning bilan o'zlarining sen bilan madara qilishini orzu qildi. Ibn Abbos bu oyat haqida bunday deydi: Agar sen ularning o'z ilohlariga ibodat qilishiga ruxsat qilsang, ularmi sening o'z ilohingga ibodat qilishingga ruxsat qiladi. Mujohid bunday deydi: Ular sening bu haq yo'lni tashlab, o'zlarining botil ilohlariga moyil bo'lishini orzu qilishdi. Qasamxo'r, past, g'ayvatxo'r, suxanchi, bexil, haddidan oshquchi, gunohkor, qo'pol, uning ustiga haromdan bo'lgan odam, ya'ni Valid ibn Mughiraga itoat qilmagan. Bu shuning uchundirki, pastkash yolg'onchi dalil paktiga ajiz kelganligi uchun har zaman har vaqt Alloh taolaning ismlarini qo'llanib, uni nomuvofiq o'rinda ishlatib, yolg'on qasamlarni qilish orqali qovdindi. Suxanchi, ya'ni kishilarning arsini buzish uchun ularning arsida qatirab yurib gap to'shug'chi, ularning ko'ngillarini jarohatlantirib, rahimni uzguchi. Imom Buxoriy va Muslim Tavusdan Ibn Abbosning bunday deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom
qabrning yinida o'tib ketib mundaq dedi. Bu qabrdagilarga haqiqatan azob qilinib o'tibdi. Ular cho'ng gunoh tufaylidan azob qilinmabdi. Balki ularning biri dunyolik chaqda kiyimiga suyuqlikning chachirib ketishdan saqlanmaydigan, yana biri kishilar orasida suxanchilik qiladigan odam ekan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Ahmad Huzayfadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kishilarning so'zini o'g'irlashda tanishuvchi jannatga kira olmaydi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bexil haddidan oshquchi gunohkor. Ya'ni u bexillik qilib ustiga vojib bo'lgan narsani bermaydi va qo'ldagi yaxshilik qilishga tegishli ishlarni qilmaydi. Allah halol qilib bergan narsani iste'mol qilishda yo'l qo'yilgan belgilanmalardan oshirib o'tadi. Harom qilingan ishlarni qilib gunoh o'tkazadi. Qo'pol uning ustiga haromdan bo'lgan odam. Bu oyatga qo'pol degan so'zdan mijozi to'ng, bag'ri qattiq, muzchiroy va bexil odamni ko'zi tutildi. Imom Ahmad Harisa ibn Vahbdan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men sizlarga jannat ahlidan xabar beraymi? Aciz kishilar tarafidan kamsitiladigan, agar Allohning nomi bilan qasam qilsa, uningga amal qiladigan har odam jannat ahlidir. Men sizlarga do'zax ahlidan xabar beraymi? Qo'pol, bag'ri qattiq va yaxdan bosh tortquchi har odam do'zax ahlidir. Vakiyaning rivoyatida qo'pol, bag'ri qattiq, muzchiroy va bexil har odam do'zax ahlidir deyilgan. Bu hadisni İmam Buxoriy, Muslim, Tirmizi va Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Buxoriy qo'pol uning ustiga haromdan bo'lgan odam degan oyat haqida Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. U kishi Quraysh qabilasidan bo'lib, an silingan qo'yga o'xshash eski nom bor odam edi. Buning ma'nosi u an silingan qo'ylar orasida asolat toniladigan mashhur qo'yga o'xshash deganlik bo'ladi. Arablar nikohsiz tug'ilgan odamni haromdan bo'lgan odam deydi. Ibn Jarir va bir qancha imomlar shundoq degan. Bizning oyatlarimiz uning o'qilib berilsa, uning mol mulki va o'g'illari bo'lganligi uchun bu burunqilarning hikoyalaridir deydi. Alloh taolo mundaq deydi. Allah onunğa nimet qilib bergan mol mulk va o'g'illarning bedeliga o g'olib va buyuk Allohning oyatlariga kafir bo'ldi. Allohdan yuz o'rdi va Allohning oyatlarini burunqilarning hikoyalaridan ilingan yolg'on so'zlardir deb bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi: "Ey Muhammad, men tanha yaratgan kishini, ya'ni Valid ibn Mughirani man qo'yib, uningga nurg'un mol berdim, uningga ko'z oldida turadigan o'g'illarni berdim. Uning obro'yini o'stirdim. Ondan u yana ko'p berishimni ta'ma qildi. Yo'q, ya'ni uning xolig'in bo'lmaydi. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshi chiqdi. Uningga qattiq azobni tetitaman." U payg'ambar va Qur'on haqida o'ylandi. Qur'on to'g'riliq nima deyishni va qanday bo'xton qilishni planladi. La'nat bo'lsinki, u qanday planladi. Yani lanet bo'lsinki, u qandoq planladi. Ondan u qaridi, ondan qo'shilmasin turdi va chiroyini purishtirdi. Ondan iymondan yuz o'rdi. Payg'ambarga agishishdan takabburlik bilan bosh tortdi. Bu kalomulloh emas, faqat o'ginilgan sehrdir. Bu faqat asl so'zlar, inson so'zidir dedi. Uni men saqarga, ya'ni do'zaxga solaman. Saqarning nimaligini qandoq bilalaysan? U hech narsani qoldirmaydi, qo'ymaydi, balki ko'ydirib tashlaydi. U cho'ngliqidan insonlarning ko'zlariga yiroq musofirlardan ko'rinib turdi. Uningga 19 farishta muakkaldir. Mudassir surasi 11-oyatdan 30-oyatgacha. Uning burnini dog'lab belgi solamiz. Ibn Jarir bu oyat haqida mundaq deydi: Biz uning ishini ro'shan va ochiq bayon qilamiz. Hatto uni hamma odam bilib ketadi. Uning ishi ularga xuddi burunlari dog'lab belgi silingan odamlar hammaga to'nilib ketgandek maxfiy qolmaydi. Boshqa tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi uning yuziga do'zax ahlining yuzlariga silingan belgini solamiz, ya'ni qiyomat kuni uning yuzini qora qilib o'tamiz deganlik bo'ladi
deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Haqqa suresi Mekke'de nazil bolgan 52 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Bo'lishi aniq qiyomat. Qiyomat nimadir? Qiyomatning nima ekanligini qanday bilalaysan? Samud va Ad qabilalari qiyomatni inkor qildi. Samud bo'lsa odatdan tashqari qattiq ovoz bilan halok qilindi. Ad bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Allah ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay obrayli qildi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xurmo daraxtlarining por ko'taklarida yotganligini ko'rsan. Ulardan biror odamning qolganligini ko'ralamsan. Fir'avn ham uningdan ilgirkilar va shaharlari dum ko'mitirilganlar, ya'ni Lut qavmi xato ishlarni qildi. Ular Parvardigorning payg'ambariga osiylik qildi. Shuning bilan ularni Alloh qattiq jazoladi. Shubhisizki, Nuhning zamonida cho'ng suv yomrab ketgan chaqda sizlarni, ya'ni ajdodinglarni biz kemiga soldik. Sizlarga uni ibrat qilish uchun tutib oladiganqa quloqlarning uni tutib olishi uchun biz shunday qildik. Sura Haqqa 1-oyatdan 12-oyatgacha to'g'risida. Qiyomatning cho'ngligini aslatish to'g'risida. Haqqa amalga oshquchi degan ma'no bo'lib, qiyomat kunining ismlaridan biridir. Chunki qiyomatda Allohning va'dasi va ogohlantirishi amalga oshadi. Shunga Alloh qiyomat ishining cho'ngligini aslatib mundaq deydi: Qiyomatning nima ekanligini qanday bilalaysan? Ilgari o'tgan ummatlarning halok qilinganligini tilga ilinishi to'g'risida. Allah Taala o'zining ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni halok qilganligini tilga ilib mundaq deydi: Samud bo'lsa odatdan tashqari qattiq ovoz bilan halok qilindi. Ya'ni ularni qattiq ovoz va silkish o'juqtirib etdi. Qatada ularni qattiq ovoz halok qildi deydi. Mujohid ularning gunohlari halok qilib etdi deydi. Rabi ibn Anas va ibn Zayd qatorliqlarmi ular gunohlari tufaylidan halok qilindi dedi. Va ibn Zayd Samud haddidan oshganligi uchun payg'ambarni inkor qildi degan oyatni qo'shib o'qidi. Shams surasi 11-oyat. Ad bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi. Bu oyat haqida Qatada mundaq deydi: Ularga haddidan ziyoda qattiq bo'ron kelib, hatto ularning maydillarini to'shib ichib etdi. Zakhak mundaq deydi: Ularga rahmatimmi, barakatimmi bo'lmagan haddidan ortiq qattiq va sovuq bo'ron chiqdi. Ali va boshqalar mundaq deydi: Bu qattiq bo'ron ularning g'azinlariga chiqib, hisobsiz boyligini uchirtib ketdi. Allah ularga bo'ronni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay obrayli qildi. Ya'ni Allah ularga shumliq elib keldigan to'liq 7 kecha 8 kunduz uzilmay chiqqan bo'ronni obrayli qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Shum kunlarda qattiq sovuq shamolni avatdiq. Fussilat surasi 16-oyatning bir qismi. Ad qavmining o'z makonlarida halok bo'lib, xurmo daraxining por ko'taklarida yotganligini ko'rsan. Ya'ni bu bo'ron ulardan bir narsani fuchurtib elib chiqib, ondan yerga qartib ursa, u yerga tik tushib, beshini yerilib o'ladi. Uning teni bo'lsa, yerga yiqilib tushgan shaxsiz xurmo ko'taklariga o'xshash so'zilib yotadi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men Sharq shamoli bilan yordam berildim. Ad qavmi bo'lsa g'arb shamoli bilan halok qilindi. Ulardan biror odamning qolganligini ko'ralamsan, ya'ni ularning qoldiqlaridan yoki ularga nisbat beriladigan biror odamning borligini bilamsan. Balki ular tub yildizidan quritirildi. Allah ularga hech bir o'rinbosar qo'ymadi. Fir'avn va uningdan ilgirkilar, ya'ni qilmishlari Fir'avnga o'xshab ketadiganlar va shaharlari dum ko'mitirilganlar, ya'ni payg'ambarlarni inkor qilganlar, ummatlar xato ishlarni qildi. Ya'ni Allah nazil qilgan haqni inkor qildi, gunoh bo'ldigan xato ishlarni qildi. Ular Parvardigorining payg'ambariga osiylik qildi. Ya'ni har bir ummat o'zlariga Allah avatgan payg'ambarini inkor qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Ularning hammasi payg'ambarlarini inkor qildi. Shuning bilan mening azobim ularga tegishli bo'ldi. Qaf surasi 14-oyatning bir qismi. Kimki bir payg'ambarni inkor qilsa, barliq payg'ambarlarni inkor qilgan bo'ladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi:
Nuhning qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. Shuara surasi 105-oyat. Ad xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. Shuara surasi 123-oyat. Samud xalqi payg'ambarlarni inkor qildi. Shuara surasi 141-oyat. Har bir ummatga haqiqatan birdan payg'ambar keldi. Shu Alloh taolo bu o'rinda mundaq deydi: ular Parvardigorining payg'ambariga asiylik qildi. Shuning bilan ularni Alloh qattiq jazoladi. Ya'ni Alloh ularni cho'ng, qattiq alamlik va halok qilg'uchi azob bilan jazoladi. Alloh taolaning kiyimidan bahramand qilish ne'matini aslatishi to'g'risida. Shubsizki Nuhning zamonida cho'ng suvlar yomrab ketgan chaqda, ya'ni suv chekdan eshib Allohning izni bilan butun mavjudotni qoplab ketgan chaqda sizlarni, ya'ni ajdodinglarni biz kiyimiga soldik. Buning sababi shuki, Nuh alayhissalomning qavmi uni inkor qilgan, uningga qarshi chiqqan va Allohni qo'yib butlariga cho'qingan chaqda u qavmiga beddua qildi. Shuning bilan Alloh uning duosini ijobat qildi va Nuh alayhissalom bilan billa kiyiming chiqib olganlardan boshqa butun zamin ahlini to'pon balasida g'arq qilibdi. Hozirgi insonlarning hammasi Nuh alayhissalomning va uning kiyimiga ilib chiqqan kishilarning avlodlaridir. Shu Alloh taolo insonlarga qilgan bu yaxshilikni tilga ilib mundaq deydi: shubsizki Nuhning zamonida cho'ng suv yomrab ketgan chaqda sizlarni, ya'ni ajdodlaringlarni biz kiyimiga soldik. Ya'ni bu kiyima suv yuzida uzib, ularni g'arq bo'lib ketishdan qutuldirdi. Sizlarga uni ibrat qilish uchun tutib oldiganqa quloqlarning uni tutib olishi uchun biz shunday qildik. Ya'ni sizlarning kiyimida o'ltirib, dengizlar ara safar qilishinglar uchun Nuh alayhissalomning kiyimisining ulgusini sizlarga qoldirdik. Allah taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allah bütün mahluqotlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kiyima va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Andin sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz onunğa minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz degaysizlar. Zuhruf surasi 12-13-14-oyatlar. Ularga bizning kamal qudratimizni ko'rsatilgan alomat shuki, biz ularning ota-bovlarini Nuh alayhissalomning narsa kerak va hayvonotlar bilan to'shqizilgan kiyimisiga tushirdik. Biz ular uchun shu kiyimiga o'xshash ular tushadigan narsalarni yaratdik. Yasin surasi 41-42-oyatlar. Qatada mundaq deydi: Allah taolo insonlarning ibrat elish uchun Nuh alayhissalomning kiyimisini qoldirdi. Hatta bu ummatning darslarida o'tgan kishilar u kiyimini ko'rdi. Bu qarashga qaraganda yuqorqi qarash kuchliroqdir. Chunki Alloh taolo mundaq deydi: tutib oldigan quloqlarning uni tutib olish uchun biz shunday qildik. Ya'ni bu ne'matni tushunadigan dillarning uni tushunib olishi uchun, tutib oldiganlar quloqlarning aslab turish uchun biz uni kiyimining ulgusini sizlarga qoldirdik. Ibn Abbas bu oyat haqida mundaq deydi: anglab tutib oladigan quloqlarning uni tutib olishi uchun biz u kiyimini sizlarga ibrat qilib qoldirdik. Qatada mundaq deydi: Allohning kitobidan anglagan narsalarni tushunadigan va uningdan manfaat oladigan quloqlarning uni tutib olishi uchun bu kiyimini ibrat qilib qoldirdik. Zakhok mundaq deydi: anglaydigan va tutib oladigan quloqlarning uni anglab tutib olishi uchun shunday qildik. Ya'ni kiyimining sog'lom xulqi va o'tkir aqli bo'lsa, u kiyimidan ibrat oladi. Bu oyat haqni tushunoladigan va uningda ching tura oladigan har qanday kishini o'z ichiga oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringning hukmiga sabr qilgan, aldirang'ulikda, zerikkaklikda, beliqning sohibiga, ya'ni Yunusga o'xshash bo'lmagan, o'z vaqtida u beliqning qarnida turib, g'amkin holda Parvardigorga iltijo qildi. Agar u Parvardigorning ne'matiga erishmasa edi, albatta u qilmishiga malomat qilingan holda daraxtmi yo'q, tog'mi yo'q bir dalaga tashlangan bo'ladi. Parvardigori uni payg'ambarlikka tanladi, uni yaxshilardan qildi. Kofirlar Qur'onni anglagan chog'larida sang bo'lgan dushmanligining qattiqligidan yomon ko'zlari bilan seni yiqitib etishga tas qoldi.
Seni şübhəsiz bir mecnun deyişdi. Qur'an faqat tamam ahli jahan uchun vaz nasihatdir. Sur Qalam 48-ayətdən 52-ayətə toğrusıdır. Səvr qilishqa Yunus alayhissalamdek aldırab ketmaslikka buyuruş toğrusıdır. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammed, qavmingning sana yetkizgan arziyatlariga va ularning seni inkor qilganligiga sabr qilgin. Shak shubsizki, kelgusida Allah sana foydali, ularga ziyonli hukm chiqaradi. Dunyo va oxiratda yaxshi oqibatni sana va sana ergashganlarga berdi." Aldıranqıroqda, zerikkeklikda beliqning sahibiga, ya'ni Yunusga o'xshash bo'lmagan. Ya'ni Yunus alayhissalam qavmining iymon etmaganligiga xafa bo'lib, shahridan ketib qolgan chaqda uning kiyimiga o'ltirib dengizda safar qilishi, uni beliqning yutuvilishi, beliqning uni dengizlarda va dengizning qorong'u va cho'nqur yerlarida aylantirib yurishi, oldini ala o'rinlashtirishidan ijro qilingan narsa, ya'ni to'solg'uga uchirmasdan loyiq ravishda tasbih aytganligini anglaganligi qatorliq bir qator ishlar yuz berdi. Shu chaqda u beliqning qarnida turib, "Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan pokdirsan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qilguvchilardan bo'ldim" deb nido qildi. Hud surasi 102-oyat. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Uning duosini ijobat qildik. Uni beliq yutqan chaqdagi g'amdan xalos qildik. Shuningdek mo'minlarni eg'irchiliklardan xalos topqizamiz." Anbiya surasi 87-oyatning bir qismi. Agar u tasbih aytquchilardan bo'lmasa edi, beliqning qarnida albatta qiyomatgacha qolatdi. Anbiya surasi 88-oyat. O'z vaqtida u beliqning qarnida turib, g'amkin holda Parvardigorga iltijo qildi. Shunga Alloh Taolo mundaq deydi: "Parvardigori uni payg'ambarlikka tanladi, uni yaxshilardan qildi." İmam Ahmad Abdullah'dan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hech bir odamning o'zini Yunus ibn Mata aleyhisselam'dan yaxshi deyishi loyiq emas. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ko'z tegishning rost ekanligi to'g'risida. Kafirlar Qur'onni anglagan chaqlarida sana bo'lgan dushmanligining qattiqligidan yomon ko'zlari bilan seni yiqitishga tas qiladi. Ya'ni agar Allah seni ularning yomon ko'zlaridan saqlamaydigan va ulardan himoya qilmaydigan bo'lsa, ular sana bo'lgan dushmanligining qattiqligidan sana hasad qilib, yomon ko'zlari bilan qarab seni yiqitayotgan bo'ladi. Bu oyat va uning ta'sirida g'olib va buyuk Allohning amri bilan ko'z tegishishning rost ekanligiga dalil bor. Shundaqla bu haqda nurg'un hadislar rivoyat qilingan. Imom Ibn Majah Burayda ibn Hasib radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Faqat ko'z tekkan yoki zaharli hayvonlar chaqib olgan odamga duo o'qish durustdir." Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim, Abu Dawud, Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Ibn Abbosdan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Ko'z tegish haqdir. Agar bir narsa taqdirni o'zgartira olsa, albatta ko'z tegish o'zgartiradi." Saffat surasi 143-144-oyatlar. Agar sizlardan Yunus talab qilinsa, agar sizlardan yo'yinish talab qilinsa, yo'yininglar. Yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafdan keladi. Hech narsa Allohning taqdirini o'zgartirmaydi. Hech narsa Allohning iznisiz ziyon yetkazolmaydi. İbn Abbas mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Allohga sig'inib, Hasan bilan Husaynga yomonlik yetib qilishdan panoh tilab, men Allohning mukammal so'zlariga sig'inib, sizlar ikkinglarga har qanday shaytonning yomonligidan, zaharli hayvondan, har qanday yomon ko'zdan, sarang bo'lib qilishdan, ezib qilishdan panoh tilayman deydi. U yana İbrahim alayhissalom Allohga sig'inib, Ishoq bilan İsmoil alayhissalomga mushundaq yomonliklarning yetib qilishidan panoh tilaydi deydi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Dawud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Ibn Majah Abu Umama Asad ibn Sahilning mundaq deganligini rivoyat qildi: Atam Sahil ibn Hutayf yuyinayotgan chaqda Amr ibn Rabi'a uning endi o'tib ketib, men bugunga o'xshash kunni va uning badaniga o'xshash chiroyli badanni ko'rib boqmadim dedi.
Şunun bilan Sahil yiqilib tushdi. U darhol payg'ambar alayhissalomning qishig'iga ilib kelindi va Sahilga ko'z tegdi deyildi. Payg'ambar alayhissalom uningga kimning ko'z tegdi deb qaraysizlar dedi. Sahobalar Amr ibn Rabi'aning ko'z tegdi dedi. Payg'ambar alayhissalom sizlarning biringlar nimaga asoslanib qarindishini o'ltirdi? Agar sizlarning biringlar qarindishida havas qilarlik bir ishni ko'rsa, u uningga barakat tilab duo qilsin dedi. Ondan u suv akaldirib, Amrni shu suvda tahorat ilishqa, yuzini yuvishqa, ikki qo'lni jaynaklar bilan qo'shib yuvishqa, ikki tizini va ishtinning ish tarafidan yuvishqa, ondan ustiga shu suvni to'kishga buyurdi. Sufyan Ma'mardin Zuhrining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tahorat olgan suv ilingan qachini Amrning orqa tarafiga ko'mtirib qo'yishga buyurgan. Bu hadisni Imom Nasai Abu Umamadin shu qachini uning orqa tarafiga ko'mtirib qo'yishga buyurgan deb rivoyat qilgan. Imom Ibn Majah Abu Said Xudayning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Allohga sig'inib, jinlarning va insonlarning yomon ko'zlaridan panoh tilaydi. Falaq surasi bilan Nas surasi nozil bo'lgandan keyin yomonliklardan u ikki surani o'qib panoh tilashga boshlab, uningdan boshqa narsani o'qishni tashladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Nasai rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Saidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, "Ey Muhammad, kasal bo'lib qoldingmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Ha" dedi. Jibril alayhissalom Allohning ismi bilan sana duo o'qib, san arziyat yetkazgan har qanday narsadan, har qanday joningizning yomonligidan va seni ayblovchi har qanday yomon ko'zdan panoh tilayman. Allah sana shifolik bersin. Allohning ismi bilan sana duo o'qiyman dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Nasai, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Said yoki Jabir ibn Abdullahning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kasal bo'lib qoldi. Shuning bilan uning yeniga Jibril alayhissalom kelib, Allohning ismi bilan sana duo o'qib, san arziyat yetkazgan har qanday narsadan, har qanday hasad qiluvchidan va har qanday yomon ko'zdan panoh tilayman. Alloh sana shifolik bersin dedi. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki ko'z tegish rostdir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ibn Majah Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning ko'z tegish shaqdir deganligini rivoyat qilgan. Imom Ahmad Ubayd ibn Rifa'ning Suraqning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Asma binti Umays: "Ey Allohning payg'ambari, Bani Ja'far qabilasidagilarga haqiqatan ko'z tegdi. Ularga duo qildirsam bo'lamdi" dedi. Payg'ambar alayhisalom "Ha, bo'ladi. Agar biror narsa taqdirini o'zgartirsa, albatta ko'z tegish o'zgartiriladi" dedi. Bu hadisni Imom Tirmiziy, Ibn Majah va Nasai qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Ibn Majah Aisha radhiyallohu anhaning "Menga ko'z tegsa, payg'ambar alayhisalom meni duo o'qishga buyurdi" deganligini rivoyat qildi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Umama ibn Sahildan uning otasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom va sahobalar Makka qarab yo'lga chiqdi. Ular Ju'fa degan yerning Harrar jilg'isiga yetib kelganda Sahil ibn Hunayf yo'yinda. U oq kelishgan va ters chiroyli odam edi. U yo'yinayotganda Bani Adi ibn Ka'b qabilasiga tava Amr ibn Rabi'a degan odam uningga qarab, "Men bugunga o'xshash kunni va uning badaniga o'xshash hech ejilib boqmagan chiroyli badanni ko'rib boqmadim" dedi. Shuning bilan Sahil yiqilib tushdi. U darhol payg'ambar alayhissalomning qishig'iga olib kelindi va "Ey Allohning payg'ambari, Sahilga sen amal qila olamsan? Allohning nomi bilan qasamki, u beshini ko'tara olmayotdi, o'shig'im kelmayotdi" deyildi. Payg'ambar alayhissalom uningga "Bir odamning ko'z tegdi deb qaramsizlar" dedi. Sahobalar uning Amr ibn Rabi'a qaragan edi dedi. Payg'ambar alayhissalom Amirni chaqirib kelib, uning ochiqlandi va "Sizlarning biringlar nimaga asoslanib qarindishni o'ltirdi? Agar sen qarindishingda havas qilg'idek bir ishni ko'rgan bo'lsang, uning barakat tilab duo qilsang bo'lmamdi" dedi. Ondan uningga yana Sahilning shifo tepish uchun yuying'in dedi. Shuning bilan
Amir yüzini, iki kolunu, iki ceynikin, iki dizini, iki putunun barmakları ve iç tarafından bir kaçı suyu kaçığa tarafını bir kaçığı yuydu. Andın şu su Amir'nin üstüne töküldü. Bir adam o sunu Amir'nin arka tarafından onun beşiğe ve düğmesiga tökdü. Andın kaçın Amir'nin arka tarafına kömtürüp koydu. Oşunda kılgandan keyin sahil boşuğa kelib, hech ish bo'lmagandek adamlar bilan yo'lini davom qildi. İmam Ahmad Ubeydullah ibn Amir'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Amir ibn Rabiya bilan Sahil ibn Hunayf o'yinmoqchi bo'lib chetrak bir joyga bordi. O ikkisi dalda qilib olgudek bir narsa izdidi. Axir Amir uchisiga kiyib olgan juvasini parda qildi. Amir mundaq deydi: "Men uni qaradim. Mening uning ko'zim tegibdi. U yonayotgan suvni o'rib etdi. Men uning suvda turib palaq-palaq qilgan ovozini angladim. Anda uning yoniga kelib, uni 3 qatim tovladim. U menga javob bermadi. Shuning bilan payg'ambar alayhisolamning qishig'iga kelib ahvolni xabar qildim. U darhol uning qishig'iga yetib kelib, suvga kechdi. Men uning ikki pochiqining oqligini ko'rdim. Pochiqining oqligini ko'rdim. Payg'ambar alayhisolam qo'li bilan Sahilning ko'ksiga urdi. Ondan ey Alloh, uning tenining qiziqligini, sovuqligini va og'riqligini qaytarib etgan dedi. Ondan payg'ambar alayhisolam: "Agar sizlarning biranglar qarindishida yoki o'zida yoki melida ajablanarli biror ish ko'rsa, barkat tilab duo qilsin. Shak shubsizki ko'z tegish haqdir" dedi. Kafirlarning qilgan tuhmati va ularga berilgan javob to'g'risida seni shubhasiz bir majnun deyishdi. Ya'ni ular payg'ambar alayhisalomga yomon ko'zlari bilan qaraydi, tillari bilan arziyat beradi va shak shubhasizki u men Qur'onni ilib keldim degan davosida bir majnundir deyishdi. Alloh taolo mundaq deydi: Qur'on faqat tamom ahli jahon uchun vaz nasihatdir. Shuning bilan Qalam surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madhiya Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Nam amali sol qo'lga berilgan odamlar aytadiki, menga nam amalim berilmagan bo'lsa-chi, hisobimning nim bo'lganligini bilmasam edim. Dunyoda o'limim hayotimni oxiratda qayta tirilmas qilib oxirlashtirishchi, mening mol-mulkim menga hech narsaga asqatmadi. Mening huquqim qo'limdan ketdi. Alloh do'zaxga muvakkal farishtalarga aytadi: "Uni tutinglar, uningga taqoq silinglar. Ondan uni do'zaxga tashlanglar. Ondan uni uzunliqqa 70 gaz keladigan zanjir bilan bog'langlar." Uning bundoq azoblanishi shuning uchundirki, u haqiqatan ulug' Allohga iymon etmagan edi. Miskinga tamoq berishni targ'ib qilmaydi. Bugun uningga bu yerda uningdan azobni ko'taradigan do'st yo'qdir. Uningga yirangdan boshqa tamoq yo'qdir. Uni faqat ozg'on odamlarla, ya'ni kofirlarla yeydi. Sura Haqqa 25-oyatdan 37-oyatgacha to'g'risida. Nama amallari sol qo'lga berilganlarning ahvolining yomon bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda baxtsiz kishilarning ahvolidan xabar beradi. Ularning biriga qiyomat maydonida nama amali sol qo'lga berilsa, shu chog'da u qattiq pushaymon qiladi. Nam amali sol qo'lga berilgan odam aytadiki, menga nam amalim berilmagan bo'lsa-chi, hisobimning nima bo'lganligini bilmasam edim. Dunyoda o'limim hayotimni oxiratda qayta tirilmas qilib oxirlashtirishchi. Zakhok bu oyat haqida mundaq deydi: u pushaymon qilib dunyodagi o'limdan keyin hech bir hayotlik bo'lmascha deydi. Muhammad ibn Ka'b, Rabi'a va Sudi qatorliqlarmi shunga o'xshash deydi. Qatada mundaq deydi: u oxirat o'limni orzu qildi. Dunyodagi chig'ida bo'lsa, uningga o'limdan yomon ko'riladigan narsa yo'q edi. Mening mol-mulkim menga hech narsaga asqatmadi. Mening huquqim qo'limdan ketdi. Ya'ni mening mol-mulkim va yuz obro'yim Allohning azobidan hech narsani to'sib qola olmadi. Aksicha azobdan qutulish yolg'iz o'zimga qoldi. Menga hech yordam qiluvchi va azobdan qutuldiruvchi bo'lmadi. Shu chog'da Alloh taolo mundaq deydi: Alloh do'zaxga muvakkal farishtalarga aytadi: uni tutinglar, uningga taqoq silinglar, ondan uni do'zaxga tashlanglar. Ya'ni Alloh taolo
Zabanilarni Mashargah maydonidan bu gunohkorlarni qattiq qo'lloq bilan tutib, ularning bo'yniga taqoq silib, ondan jahannamga tashlashga buyurdi. Ondan uni uzunliqi 70 gaz keladigan zanjir bilan bog'langlar. Ka'b ibn Ahbar bu oyat haqida mundaq deydi: O zanjirning har bir halqasi dunyodagi tomirning o'lchimida bo'ladi. Avfi ibn Abbos va ibn Jurayjning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O zanjir o'lchinadigan gaz farishtaning gaz o'lchimida bo'ladi. Ibn Jurayj ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O zanjir uning osti tarafidan kirib og'zidan chiqadi. Ondan farishtalar ularni o zanjirga xuddi cheketkilar ko'p qilingan chog'da ziqqa o'tkazilganidek o'xshash o'tkazadi. Avfi ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zanjir o gunohkorlarning ostidan kirgizilib, burnining ikki to'shkidan chiqariladi. Hatto uningga putlari bilan dasab o'rtirish imkoniyatim bo'lmaydi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar osmondan bosh so'nkiga o'xshash o'q zaminga itilsa, garchi osmon bilan zaminning oraliqi 500 yillik masofa bo'lgan bo'lsa-mu, u o'q zaminga shu kuni qorong'i tushishdan ilgari yetib tushdi. Agar u o'q gunohkorlarning bog'lanadigan zanjirning bosh tarafidan itilsa, u do'zaxning eng tagiga yetib tushish uchun 40 yil ketgan bo'ladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Uning bundoq azoblanishi shuning uchundirki, u haqiqatan ulug' Allohga iymon etmagan edi. Miskinga tamoq berishni targ'ib qilmaydi. Ya'ni u o'z ustidagi Alloh taologa ibodat qilishdan iborat Alloh taoloning haqqini ado qilmaydi. Alloh taoloning bandalariga manfaat yetkazmaydi va ularning haqqini ado qilmaydi. Shubhisizki, Alloh taolo bandalar ustidagi haqqi ularning Allohni bor va bir deb bilishi, Allohga hech narsani sherik keltirmasligidan iboratdir. Bandalar ustidagi haqqi ularga yaxshilik qilish, o'zaro xayr-ehson qilish, taqvodor bo'lishga tavsiya qilish qatorliqlardan iboratdir. Shunga Alloh taolo mu'minlarni namozni ado qilishga, zakot berishga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa, namozni ado qilinglar, mol-mulklarning zakotini beringlar degan holatda qabzruh qilingan edi. Bugun bu yerda uningdan azobni ko'taradigan do'st yo'qdir. Uningga yeringdan boshqa tamoq yo'qdir. Uni faqat ozg'an odamlarla, ya'ni kofirlarla yeydi. Ya'ni bugun uni Alloh taolaning azobidan qutqizadigan na do'st, na shafaatchisi bo'lmaydi. Bu o'rinda uningga beriladigan tamoq faqat yeringdan iboratdir. Qatada mundaq deydi: Bu tamoq do'zax ahlining eng nachar tamoqidir. Rabi va Zakhok mundaq deydi: Bu tamoq jahannamda bo'ladigan bir daraxtdan chiqadi. Shabib ibn Bashir Ikramadan ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. U tamoq do'zax ahlining go'shtlaridan eqib chiqqan qon yeringdan iboratdir. Ali ibn Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. U tamoq do'zax ahlidan chiqqan yeringdir. Bismillahirrohmanirrohim. Men sizlar ko'rib turadigan narsalar bilan qasam qilaman. Sizlar ko'rmaydigan narsalar bilan qasam qilaman. Ya'ni barliq mahluqot bilan qasam qilaman. Bu Qur'on albatta hurmatli payg'ambarning Alloh tarafidan yetkazgan so'zidir. U shoirning so'zi emasdir. Sizlar nihoyat oz ishinisizlar. U kohinning so'zimi emas. Sizlar oz vaz nasihat olasizlar. U olamlarning Parvardigor tarafidan nozil qilingandir. Sura Haqqa 38-oyatdan 43-oyatgacha to'g'risida. Qur'onning Allohning so'zi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mahluqotlari ichida o'zining go'zal ismlari va sifatlarining mukammal ekanligini ko'rsatadigan, insonlar ko'rib turgan alomatlar va insonlar ko'rolmaydigan yoshurun alomatlar bilan qasam qilib turib, Qur'onning haqiqatan o'zining so'zi va vahiysi ekanligini, uni insonlar ichidan tanlagan bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga uning payg'ambarligini insonlarga yetkazishni
va ustiga yuklangan bu omonatni ado qilish uchun nozil qilinganligini bayon qilib mundoq deydi: Men sizlarga ko'rib turadigan narsalar bilan qasam qilaman, sizlar ko'rmaydigan narsalar bilanmi qasam qilaman, ya'ni barliq maxluqot bilan qasam qilaman. Bu Qur'on albatta hurmatli payg'ambarning Alloh tarafidan yetkazgan so'zidir. Ya'ni bu Qur'on Muhammad alayhissalomning Alloh tarafidan yetkazgan so'zidir. Chunki u Allohning elchisidir. Elchining vazifasi o'zi avatilgan vazifani yetkazishdir. Allah Taala farishtalardan bo'lgan elchi Jibril alayhissalom haqida mundoq deydi: Qur'on haqiqatan Allohning izzatli bir elchi orqali nozil qilingan so'zidir. U elchi kuchlidir. Allohning dargohida martabalikdir. Farishtalar uningga itoat qiluvchidir. Bu yerda ya'ni osmonda u ishonchlidir. Takvir surasi 19-oyatdan 21-oyatgacha. Ya'ni bu Jibril alayhissalomdir. Alloh taolo Muhammad alayhissalom haqida mundoq deydi: Sizlarning hamrohinglar, ya'ni Muhammad alayhissalom majnun emasdir. U ya'ni Muhammad alayhissalom Jibrilni haqiqatan ro'shan ufuqning sharqida ko'rdi. Takvir surasi 22-oyatdan 23-oyatlar. Ya'ni Muhammad alayhissalom Jibril alayhissalomni Alloh yaratgan shaklda ko'rdi. U ya'ni Muhammad alayhissalom g'aybni tabliq qilishda bexil emasdir. Takvir surasi 24-oyat. Ya'ni tuhmatga qoluvchi emasdir. U ya'ni Qur'on qo'g'landi shaytonning so'zi emasdir. Takvir surasi 25-oyat. Alloh taolo bu yerda mundoq deydi: O shoirning so'zi emasdir. Sizlar nihoyat oz ishonisizlar. O kohinning so'zi emasdir. Sizlar oz vaz-nasihat olasizlar. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda Qur'onni birda farishtadan bo'lgan elchining so'zi desa, yana birda insondan bo'lgan elchining so'zi deb ko'rsatdi. Chunki u ikki elchining har biri o'ziga omonat qilib topshirilgan Allohning vahiysini va Allohning so'zini Allohning nomidan yetkazguchidir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: O olamlarning Parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar u bizning nomimizdan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning asosiy qizil tomirni kesib tashlaydik. Sizlardan hech bir odam uni qo'g'dab qola olmaydi. Shak shubsizki bu Qur'on taqvodorlar uchun vaz-nasihatdir. Biz shak shubsiz bilimizki, sizlarning oranglarda Qur'on oyatlari shuncha ro'shan turuqliq, uni inkor qiluvchilar bor. Qur'on kofirlarga, ular Qur'onni tasdiq qiluvchilarning savobini va inkor qiluvchilarning azobini ko'rgan chog'da albatta hasrat bo'ladi. Qur'on muqarrarki shaksiz haqiqatdir. Ulug' Parvardigoringni mushriklarning iftirolaridan pok e'tiqod qilgin. Surah Haqqa 44-oyatdan 52-oyatgacha to'g'risida. Agar payg'ambar Allohning nomidan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, Allohning uni albatta azob bilan jazolaydiganligi to'g'risida. Agar u ya'ni Muhammad alayhissalom mushriklar gumon qilgandek bizning nomimizdan yolg'onni o'ydirib chiqarsa, elchiligiga ortiq narsa qetib qo'ysa yoki biror narsani kemaytib qo'ysa va yoki o'z ichidan biror narsani chiqarib, ondan uni bizga nisbat bersa, u degan narsani amaliyotda biz tarafdan bo'lmasa, uning uchun biz albatta uni azoblaydik. Albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ya'ni uningdan cho'qim qattiq intiqom olatdik. Ondan uning asosiy qizil tomirni kesib tashlaydik. Ibn Abbos bu oyat haqida mundoq deydi: Bu yurakka tutishadigan asosiy qizil qon tomirdir. Ikrama, Said ibn Jubayr, Hakam, Qatada, Zakhak, Muslim, Batin va Abu Sahir, Humayd ibn Zayyad qatorliqlarmi mashunga o'xshash degan. Muhammad ibn Ka'b mundoq deydi: Oyatdagi asosiy qizil tomir degan so'zdan yurak, uning tomirlari va uning atrofidagi tomirlar ko'zda tutiladi.
Sizlardan hech bir odam uni qo'llab qola olmaydi. Ya'ni agar biz uni jazolashda mazkur jazoni qo'llanmoqchi bo'lsak, sizlardan hech kim bizni unda qilishdan to'sab qola olmaydi. Bu oyatning ma'nosi Muhammad alayhissalom rasul, yaxshi ish qiluvchi va to'g'ri yo'lda mang'uchidir deganlikdan iboratdir. Chunki g'olib va buyuk Alloh uning o'zining nomida avatilishini belgilagandir va uni ro'shan mo'jizlar va keskin dalil paketlar bilan kuchlantirgandir. Shak shubsizki bu Qur'on taqvodorlar uchun vaz-nasihatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: u iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. İman etolmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan ig'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari ig'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Fusilat surasi 44-oyatning bir qismi. Biz shak shubsiz bilamizki, sizlarning oranglarda Qur'on oyatlari shuncha ro'shan turuqliq, uni inkor qiluvchilar bor. Qur'on kafirlarga, ular Qur'onni tasdiq qiluvchilarning savobini va inkor qiluvchilarning azobini ko'rgan chaqda albatta hasrat bo'ladi. Bu oyat haqida Ibn Jarir mundaq deydi: payg'ambarni inkor qilish qiyomat kunida kafirlarga albatta hasrat elib keladi. Bu oyatning ma'nosining Qur'onni inkor qilish va uningga iymon etmaslik kafirlarga albatta hasrat elib keladi deganlik bo'lishimi ehtimolga yaqindir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: shuningdek gunohkorlarning dillariga Qur'onni soldik. Ular Qur'onni tushunib, uning fasohat balog'atini va mo'jiza ekanligini bilib turib, iymon etmadi. Ular Allohning qattiq azobini ko'rmoqchi Qur'onga ishonmaydi. Shura surasi 201-oyatlar. Ular bilan ularning orzu qilgan narsalari, ya'ni iymon etish va jannatga kirish orasida to'solg'u paydo qilindi. Saba surasi 54-oyatning bir qismi. Qur'on muqarrarki shaksiz haqiqatdir. Ya'ni Qur'on shaksiz rost xabardir, muqarrar haqiqatdir. Ulug' Parvardigoringni mushriklarning iftirolaridan pok e'tiqod qilgin. Ya'ni bu ulug' Qur'onni nozil qilgan Allohning mushriklarning bo'xtonlaridan poklab e'tiqod qilgin. Shuning bilan Haqqa surasining tafsiri tugdi. Allohga shukrlar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi qitimliq sur chilingan chog'da zimin va tog'lar o'rinlaridan ko'tarilib bir-biriga urilib, o'lib ketgan chog'da bu kunda cho'ng ish, ya'ni qiyomat yuz berdi. Osmon yerildi. Bu kunda osmon qalayimqonlashib, ojizlashib ketdi. Farishtalar osmonning atrofida turdi. Bu kunda Parvardigoringning arshni 8 farishta boshlari ustida ko'tarib turdi. Bu kunda sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yoshirib qola olmaysizlar. Sura Haqqa 13-oyatdan 18-oyatgacha to'g'risida. Qiyomat kunining dahshatli ahvollari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kunining dahshatli ahvollaridan xabar berdi. Bu qo'rqinchli ahvol qo'rqinch sur chilinganda boshlandi. Buning agishibla butkul jonliqlarning o'lishi uchun yana bir sur chilindi. Bu vaqtda osmonlardagi va zimindagi Alloh xohlagan jonliqdan boshqa barliq jonliqlar o'ladi. Undan keyin qabrlardan turg'izilib, olamlarning Parvardigori tarafga to'planish uchun oxirgi sur chilindi. Mana bu sur mazkur oyatda ko'rsatilgan surdir. Chunki Alloh taolaning amri hech qanday qarshilikqa, to'solg'uga uchirmaydi. Ham uni takrorlash va ta'kidlashga zaruriyat bo'lmaydi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: zimin va tog'lar o'rinlaridan ko'tarilib, bir-biriga urilib, o'lib ketgan chaqda, ya'ni zimin o'kizning chamidek so'zilib boshqa bir ziminga o'zgarib ketgan chaqda, bu kunda cho'ng ish, ya'ni qiyomat yuz berdi. Osmon yerildi. Bu kunda osmon qalayimqonlashib, ojizlashib ketdi. Ibn Jurayj mundaq deydi: bu oyatning mazmuni Alloh taolaning osmon ichilib nurg'un ishlar paydo bo'ladi.
Nebe suresi 19. ayette. Degan ayetining mazmuniga o'xshaydi. İbn Abbas mundaq deydi: Bu kunda osmonlar yerilib, yo'chuqlar echilib ketadi. Arish osmon bilan tang bo'lib qoladi. Farishtalar osmonning atrofida turadi. Rabi ibn Anas bu oyat haqida mundaq deydi: Farishtalar kichiklab ketgan osmonda turib zimin ahliga qaraydi. Bu kunda Parvardigoringning arshini 8 farishta boshlari ustida ko'tarib turadi. Ya'ni qiyomat kuni arshni 8 farishta ko'tarib turadi. Imom Abu Davud Jabir ibn Abdullohdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Mening Alloh taolaning arshini ko'tarib turgan farishtalardan quliqining yumshiqi bilan mo'risining orliqi 700 yillik musofa keladigan bir farishtaga so'z qilishimga ruxsat qilindi. Adem avlodining Allohga to'g'rilanganligi to'g'risida. Bu kunda sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yo'shirib qola olmaysizlar. Ya'ni sizlar ishlaringlardan hech narsa yo'shirin qolmaydigan, yo'shirin ishlarni va fikrlashlarni bilib turadigan, barliq yo'shirin va oshkora ishlarni bilib turg'uchi Allohga amalinglardan hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yo'shirib qola olmaysizlar. İmam Ahmad Abu Musa'dan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun Allohga 3 qitim to'g'rilandi. 2 qitimliq to'g'rilanishda jidal va o'zra aytishlar bo'ladi. Ammo 3-chi qitimliq to'g'rilanishda amallar daftarlari qo'llarga uchib keladi. Ba'zilar uni o'ng qo'li bilan oladi. Ba'zilar sol qo'l bilan oladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Nama amali o'ng qo'liga berilgan odam xushalliqdan bu mening nama amalimni ilib o'qib beqanlar. Men hisobotimga muloqot bo'lganligimga muqarrar ishongan edim deydi. U ko'ngillik turmushda bo'ladi, esil jannatda bo'ladi. Uning mevalari o'r turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi qo'lini so'zib olalaydigan darajada yaqin bo'ladi. Ularga o'tganki kunlarda, ya'ni dunyodagi chog'larda yaxshi amallarni qilganliklaringiz uchun xushal-xuram yanglar, ishchanglar deyiladi. Surah Haqqa 19-oyatdan 24-oyatgacha to'g'risida. Nama amali o'ng qo'lga berilganlarning xushalligi va ularning yaxshi aqibati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kuni nama amallari o'ng tarafidan berilgan saodatmand kishilarning ahvolini va ularning xushalligini xabar qiladi. Ular qattiq xushal bo'lib ketganlikdan o'zlariga uchragan har bir odamga bu mening nama amalimni ilib o'qib beqanlar deydi. Chunki u nama amallarining cho'qim yaxshi ekanligini biladi. Aniqki ular yomonliklarini Allohning yaxshiligiga aylantirib berganligini bilgan kishilardir. İbn Abu Hatim şehit bo'lganda farishtalar yurgan kishi Abdullah ibn Abdullahning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki Allah qiyomat kuni bandasini to'xtatib uning yomonliklarini uning nomi amal dafterining ustida qiladi. Ondan uningga sen bu gunohlarni qilding deydi. Banda Parvardigorim shundoq, men u gunohlarni qildim deydi. Allah uningga men seni rasvo qilmayman, men sening gunohlaringni mag'firat qildim deydi.
Bende qiyomat kuni rasvo bo'lishdan qutulgan chaqda bu mening amalimni elib o'qib beqinglar, men hisobotimga muloqot bo'lganligimga muqarrar ishongan edim deydi. İmam Buxoriy, Muslim va Ahmad rivoyat qildi-ki, Ibn Umar pichirlashish haqida so'ralgan chaqda men payg'ambar alayhisalomning Allah qiyomat kuni bandaga yiqilishidi. Ondan uning gunohlarining hammasini iqror qildirdi. Hatto u banda endi halok bo'lib ketdim deb o'ylagan chaqda Alloh taolo men sening gunohlaringni dunyoda yo'shirgan edim. Bugun uni mag'firat qilaman deydi. Ondan uning nomi amali o'ng qo'lga beriladi. Ammo kofirlar bilan munofiq guvohchilar ular Parvardigori haqida yolg'on so'zlaganlardir deydi. Alloh taoloning la'nati zolimlarga bo'ladi. Ya'ni Alloh zolimlarni rahmatidan yiroq qiladi. Hud surasi 18-oyatning bir qismi. Deganligini anglagan edim deydi. Men hisobotimga muloqot bo'lganligimga muqarrar ishongan edim. Ya'ni dunyodagi cheg'imda bu kunning cho'qib yuz berdiganligiga ishongan edim. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigorga cho'qim muloqot bo'lganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib borganligiga jazman ishonadi. Baqara surasi 46-oyat. U ko'ngilli turmushda bo'ladi, esil jannatda bo'ladi. Ya'ni u mamnuniyatlik turmushda jannatning oliy qasrlarida chiroyli shahla ko'zli hurlar tugib qolmaydigan har xil nozik ne'matlardan bahramand bo'ladi. İmam Buxoriy payg'ambar alayhisalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki jannatda 100 daraja bor. Har 2 darajaning oraliqi osmon zaminning oraliqida keladi. Ona meyvelari turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi qo'lini so'zib ola oladigan darajada yaqin bo'ladi. Baro ibn Azib bu oyat haqida bundoq deydi. Uning meyvelari karvat ustida yotgan odam uzib oladigan darajada yaqindir. Bir qancha kishi mushunga o'xshash degan. Ularga o'tganki kunlarda, ya'ni dunyodagi chaqlarda yaxshi amallarni qilganliginglar uchun xushal-xuram yanglar, ishchanglar deyiladi. Ya'ni bu so'z ularga ziyoda yaxshilik va in'om qilganligini bildirish uchun deyiladi. Undaq bo'lmaganda ular amallari bilan bu ne'matga erisholmaydi. İmam Buxoriy payg'ambar alayhisalomning bu vaqtda undaq deganligini rivoyat qildi. To'g'ri va durust amallarni qilinglar. Bilinglarki, sizlarning biringlar hargizmi o'z amali bilan jannatga kirolmaydi. Buni anglagan sahobalar, "Ey Allohning payg'ambari, sen mi kirolmamsan?" deydi. Payg'ambar alayhisalom, "Men mi kirolmayman, faqat Allohning rahmati va fazli bilan kirolayman" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ma'arij surasi Makkada nazil bo'lgan 44 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Bir tilguchi, ya'ni Nazir ibn Haris kofirlarga cho'qim bo'lgan azobning tushishini tiladi. U azobni hech odam qaytara olmaydi. U azob osmon sho'tlarining egisi Alloh tarafidan bo'lgan farishtalar va ruh, ya'ni Jibril Allohga shundoq bir kunda o'rlaydi-ki, uning uzunligi 50 ming yil keladi. Ey Muhammad, qavmingning yetkazgan arziyatlariga chiroylicha sabr qilgin. Ular u azobni yiroq deb qaraydi. Biz uni yaqin deb qaraymiz. Sura Ma'arij 1-oyatdan 7-oyatga to'g'risida. Qiyomat kunining tez kelishining tillanganligi to'g'risida. Bir tilguchi, ya'ni Nazir ibn Haris kofirlarga cho'qim bo'lgan azobning tushishini tiladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, ular ya'ni mushriklar masxir qilish yusidan sendan azobning tez nazil bo'lishini talab qiladi. Azob cho'qim nazil bo'ladi, lekin uning nazil bo'lishining muayyan vaqti soati bo'ladi. Allah va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Allah bandalarini jazolashga aldirib ketmaydi." Haj surasi 47-oyatning bir qismi. Bir tilguchi, ya'ni Nazir ibn Haris kofirlarga cho'qim bo'lgan azobning tushishini tiladi. Avfi ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu kofirlarning Allohning azobi haqida so'ragan savollaridir. Bu azob ularga cho'qim keladi. Ibn Abu Nadih Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz tilguchi oxiratda bo'lgan azobning dunyoda tushishini tilab duo qildi.
ve onunğa oxşayan kafirlarma mundaq dua qildi. Agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nazil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgin yoki bizni qattiq azob bilan jazolagin. Anfal surasi 32-oyatning bir qismi. O azobni hech adam qaytara olmaydi. Ya'ni Alloh o azobni tushirishni iroda qilgan chaqda uni hech to'sib qolg'uchi bo'lmaydi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: O azab osmon sho'tlarining egisi Alloh tarafidan nazil bo'lgan. Osmon sho'tlarining egisi degan so'zning tafsirisi to'g'risida Ali ibn Abu Talha osmon sho'tlarining egisi degan oyatning ma'nosini haqida Ibn Abbosning ustunlik va mol-mulk egisi deganlik bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Farishtalar va ruh, ya'ni Jibril Allohga shundoq bir kunda o'rlaydiki, Abu Solih bu oyat haqida mundaq deydi: Bu oyatdagi ruh degan so'z Alloh taolaning mahluqotlaridan insonlarga o'xshaydigan, lekin insonlarning dil o'zi emas bir xil mahluqotni ko'rsatadi. Men bu oyatdagi ruh degan so'zdan Jibril alayhissalom ko'zda tutilishi ehtimolga yaqindir. Bu so'z umumiy ism bo'lib, Adam avlodlarining ruhlarini ko'rsatishimi ehtimolga yaqindir deb qarayman. Chunki insonlarning ruhlari qabz ruh qilingan chaqda osmonga o'rnatiladi. Bu haqda Baroning hadisida tafsiliy bayon qilingan. Uzunligi 50 ming yil keladigan kundan qiyomat kunining ko'zda tutilganligi to'g'risida. Allohga shundoq bir kunda o'rlaydiki, uning uzunligi 50 ming yil keladi. Bu kundan qiyomat kuni ko'zda tutiladi. İbn Abu Hatim İbn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi: Bu kun qiyomat kunidir. Savri Sammak ibn Harbdan Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi: U kuni qiyomat kunidir. Zakhaq va Ibn Zay qatorliqlar mo shundaq degan. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning Allohning ey Muhammad qavmingning yetkizgan arziyatlariga chiroyli savr qilgan degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi: Bu kun qiyomat kunidir. Alloh taolo kafirlarga va kunning uzunligi 50 ming yilning uzunligidek qilib berildi. Bu mazmun nurg'un hadislarda rivoyat qilindi. İmam Ahmad Abu Ömer Udatining mundaq deganligini rivoyat qildi: Biz Abu Hurayraning yonida edik. Yonimizdan Bani Amir ibn Sa'sa'a qabilasi kitaba bir odam o'tdi. U Bani Amir qabilasi ichida eng boy odam edi. Boy odam değildi. Shuning bilan Abu Hurayra yindik odamlarga u odamni yondirib menimga ilib kelinglar dedi. Ular onu yondirib keldi. Abu Hurayra onunğa anlaşımda sen haqiqatan boy odam ekansan dedi. O odam shundoq: Allohning nomi bilan qasamki, mening 100 qizil tugam, 100 qizg'uch oq tugam bor dedi. Hatto o tugunlarning ranglarini, qo'llarining hunarlarini va sarxil otlarini sanab chiqdi. Abu Hurayra onunğa tugunlarning va qo'ylarning tuyoqlaridan saqlangan dedi. Abu Hurayra bu so'zni bir qancha qatim takrorladi. Hatto o odamning chiroyi o'zgarib ketdi. O ey Abu Hurayra, bu nima deganing dedi. Abu Hurayra mundaq dedi: Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Kimning tugunlari bo'lsa, u qiyinchilik ahvolda bo'lsin yoki kangratchilik ahvolda bo'lsin, tugunlarining zakatini bermasa, qiyomat kuni u tugunlar eng go'shli, eng semiz, eng shash yugurak tugunlar bo'lib keladi. Ondan o adam kangri tuzlarlikda tugunlarning oldiga tashlandi. Tugunlar uni tuyoqlari bilan dessaydi. Tugunlarning oxiri uni desib o'tib bo'lsa, boshdagi tugunlar uni qayta desashga ilib kelindi. Hatto insonlar orasida hukm chiqarilib, u o'zining jannatga yoki do'zaxga ilib boradigan yo'lini ko'rgan qadar uzunlik 50 ming yil keladigan ana shu kunda uning bo'lgan azob mana shundoq davom qiladi. Kimning kalalari bo'lsa, u qiyinchilik ahvol bo'lsin yoki kangchilik ahvolda bo'lsin, kalalarining zakatini bermasa, qiyomat kuni u kalalar eng go'shlik, eng semiz, eng shash, eng yugurak kalalar bo'lib keladi. Ondan u odam kangri tuzanlik ilib kelinib, kalalarning oldiga tashlandi. Kalalar uni tuyoqlari bilan dessaydi, munguzlik kalalar uni munguzliklari bilan usiydi. Bu kalalarning munguzlari
tüp-tüz uçluq və sunmasdır. Kallalarning axiri onu desse və ütüb olsa, başdakı kallalar onu qayta deseş üçün ilib kelindi. Hatta insanlar arasında hüküm çıkarıldı. O özünün cennetke yoki dozaqqa ilib bardigan yo'lini ko'rganga qadar uzunluğu 50 ming yil keldigan ana shu kunda uning bo'lgan azob mana mushundaq davom qiladi. Kimning qo'ylari bo'lsa, u qiyinchilik ahvolida bo'lsin yoki kengchilik ahvolida bo'lsin, qo'ylarining zakatini bermasa, qiyomat kuni u qo'ylar eng go'shlik, eng semiz, eng shash yugurak qo'ylar bo'lib keladi. Ondan u odam kengtuzlikda ilib kelinib qo'ylarni oldiga tashlandi. Qo'ylar uni tuyoqlari bilen desseydi. Müngüzlü qo'ylar onu müngüzlari bilen üsseydi. Bu qo'ylarning müngüzlari tüp-tüz uçluq ve sunmasdır. Qo'ylarning ahiri onu desseb ve üssüp bolsa, başdaki qo'ylar onu qayta deseş üçün ve üssüş üçün ilib kelindi. Hatta insanlar arasında hüküm çıkarılıp, o özünün cennetke yoki dozaqqa ilib bardigan yo'lini ko'rgan qadar uzunluğu 50 ming yil keldigan ana shu kunda uningga bo'lgan azob mana mushundaq davom qiladi. U odam Abu Hurayra tugilarning haqqi nimalarda iborat dedi. Abu Hurayra birsiga tugi ariyat bersang, yaxshisini va sutlik tugini berishing lozim. Mana bilish uchun tugi so'rab kelsa, uni berib turishing. Tish tugisi uchun erkak tugi so'rab kelsa, uni berib turishing va muhtojlarni tugining suti bilan ta'minlashing lozim dedi. Bu hadisni Imom Davud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Altın kumushga ega bo'lgan kishi uning zakatini bermasa, qiyomat kuni u oltin kumushlar yapaloq va bislik qilib so'qiladi. Ondan u jahannam o'tida qizdirilib, u odamning peshonasi, beqini, dumbisi dog'landi. Hatto Alloh bandalari orqali arasida hüküm çıkarıp o adam cennetke yoki dozaqqa ilib bardigan yo'lni ko'rgan qadar sizlarning hisobinglar bo'yicha uzunluğu 50 ming yil keldigan ana shu kunda uning bo'lgan azob mana mushundaq davom qiladi. Payg'ambar alayhissalom bu hadisning davomida yuqoridagi hadisda bayon qilingan qo'y va tugining ahvollarini bayon qilib o'tdi. Bu hadisda otlarning ahvolini bayon qilib mundaq dedi. Ot beqishdan 3 xil ish kelib chiqadi. Bir adamga ajr keladi. Yana bir adamning hojatini qamdaydi va yana bir adamga gunoh ilib keladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bu hadisni bu yerda bayon qilish maqsad Payg'ambar alayhissalomning hatto Alloh bandalari orasida hukm chiqarib, uzunluqi 50 ming yil keldigan ana shu kunda degan so'zining yuqoridagi oyat bilan munosabati bo'lganlik uchundir. Payg'ambar alayhissalomning sabr qilishga undalganligi to'g'risida. Ular o azobni yiroq deb qaraydi. Ya'ni Muhammad qavmining seni inkor qilganligiga, ularning Allohning azobining cho'qim yuz berganligini yiroq sanab, u azobning o'zlariga kelishini aldiratganligiga sabr qilgan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini orzu qiladi. Uning ishonganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqadi. Qiyomatni haq deb biladi. Şura suresi 18. ayet. Muhammed qavmining yetkazgan arziyatlarga chiroyli sabr qilgan. Ya'ni kafirlar bu azobning yuz berishini va qiyomatning qoyim bo'lgan vaqtini yiroq sanaydi. Biz uni yaqin deb qaraymiz. Ya'ni mu'minlar uning yuz berishini yaqin deb qaraydi. Gerçi qiyomatga muayyan vaqt bo'lib, uning vaqtini g'olib va buyuk Allohdan boshqa hech kim bilmaydigan bo'lsa-mu, lekin kelayotgan har qanday narsaning yaqin ekanligi va cho'qim yuz berganligi muqarrardir. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda osmon eritilgan mistek bo'lib qoladi. Tog'lar etilgan ranglik yo'ngdek bo'lib qoladi. Har odam o'z holi bilan bo'lib qolganligi uchun do'stidan ko'rib turib hol so'ramaydi. Gunohkor odam o'z o'rniga o'g'illarini, ayolini, qarindishini va o'zi mansub bo'lgan qavm qarindoshlarini va yer yuzidagi jami odamni berib bo'lsa-mu, bu kundagi azobdan qutulishni orzu qiladi. Yo'q, u muqarrar do'zaxdir. Ya'ni bu gunohkor kafir mundaq arzudan yansun.
Pida qilingan hech qanday narsa uni azobdan qutqizolmaydi. Uning oldida do'zax yenib turdi. U haroratining qattiqligidan boshning terisini shilidi. U haqdan yuz o'rib buralgan va pul-mol yig'ib saqlagan, uningdan Allohning va miskinlarning haqqini ado qilmaganlarni chaqirdi. Sura Ma'arij 8-oyatdan 18-oyatgacha to'g'risida. Qiyomatning qo'rqinchli ahvollari to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: bu azob kafirlarga cho'qim keladi. O kunda osmon yirtilgan mistek bo'lib qoladi. İbn Abbas, Mujahid, Ata, Said ibn Jubayr, Ikrama, Sudi va bir qancha kishi bu oyat haqida mundaq deydi: o kunda osmon yirtilgan yog'ning do'ristek bo'lib qoladi. Tog'lar itilgan rangli yungdek bo'lib qoladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: tog'lar itilgan yungdek bo'lib ketadi. Qariya surasi 5-oyat. Her adam öz hali bilen bolup kalganlık üçün do'stidan ko'rib turib hal so'ramaydi. Ya'ni her adam öz bilenle bolup kalganlık üçün o'zining yaqin do'stini eng qiyin ahvolda ko'rib turib undan hal so'ramaydi. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular bir-birini tanıydi. Ular o'zaro tanishgandan keyin bir-biridan qochadi. Xuddi Alloh taolo mundaq degandek: o kunda her adamning bir hali bo'ladi ki, uning boshqalarga qarshiga shu hali yor bermaydi. Abasa surasi 37-oyat. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ey insonlar, Parvardigoringlarning buyruqlarini o'rinlash, man'iy qilingan ishlardan cheklanish bilan taqvodorlik qilinglar. Shundoq bir kundan qo'rqinglarki, o kunda ota bolasiga esqatmaydi, bolami otasiga esqatmaydi. Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Luqman surasi 33-oyatning bir qismi. Gunohi ig'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga ilishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirda uning gunohidan ozroq narsani ustiga ilib olmaydi. Fatir surasi 18-oyatning bir qismi. Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Mu'minun surasi 101-oyat. O kunda kishi o'zining qarindishidan, onasidan, otasidan, xotinidan va bolalaridan qochadi. O kunda her odamning bir holi bo'ladiki, uning boshqalarga qarshiga shu holi yor bermaydi. Abasa surasi 34-oyatdan 37-oyatgacha. Gunohkor odam o'z o'rniga o'g'illarini, ayolini, qarindishini va o'zi mansub bo'lgan qavm qarindoshlarini va yer yuzidagi jimi odamni berib bo'lsa-mu, bu kundagi azobdan qutulishni orzu qiladi. Yo'q, ya'ni bu kunda fidya qabul qilinmaydi. O qiyomat kunining qo'rqinchli ahvolini ko'rgan chog'da fidya berib Allohning azobidan qutulish uchun butun zamin ahlini o'zi erishgan mol-mulkning eng aslini va zamin to'shqichi oltinni yoki dunyodagi chog'da o'zining yurak parisi bo'lgan bolasini ilib kelib fidya berishni orzu qilgan taqdirda uningga bu fidya hargiz qabul qilinmaydi. Va o'zi mansub bo'lgan qavm qarindoshlarini Mujahid va Sudi bu oyatni o'zining urug' tuqqanlarini va qabilasidagi kishilarni ko'rsatdi deb tafsir qilgan. Alloh taolo do'zaxni va uning qattiq qiziqligini sifatlab mundaq deydi: yo'q, u muqarrar do'zaxdir, ya'ni bu gunohkor kafir mundaq orzudan yonsin. Pida qilingan hech qanday narsa uni azobdan qutqizolmaydi. Uning oldida do'zax yenib turadi. U haroratining qattiqligidan boshning terisini shiladi. Hasan Basri va Sabit ibn Bunani va bu oyat haqida mundaq deydi: u haroratining qattiqligidan yuzining terisini shiladi. Qatada mundaq deydi: u haroratining qattiqligidan yuzining va badanining terilarini va qo'lning barmoqlarini shilib tashlaydi. Zakhak mundaq deydi:
U hararatining qattiqligidan so'ngakdagi go'shtni va terini shilib tashlab, so'ngakda hech narsa qo'ymaydi. Ibn Zayd mundaq deydi: "U hararatining qattiqligidan so'ngaklarni shilib tashlaydi." Bu oyatning xulosasi ma'nosi do'zax o'ti kofirlarning so'ngaklarini shilib to'kdi. Ondan ular yangidan yaratilib, terilari yangidan almashtirildi. U haqdan yuz o'rib buralgan va pul mol yig'ib saqlagan, uningdan Allohning va miskinlarning haqqini ado qilmaganlarni chaqiradi. Ya'ni Alloh do'zaxga yaratgan dunyodagi chaqlarida do'zaxning amalni qilishga putayotgan. Dunyodagi chaqlarida do'zaxning amalini qilishga putayotgan insonlarni qiyomat kuni do'zax ravon til bilan o'ziga chaqiradi. Ondan do'zax ularni mashargoh maydonidan xuddi qushdan tergandek teriydi. Bu shuning uchunki xuddi g'olib va buyuk Alloh aytgandek, ular bu kunning kelishini chin dillari bilan inkor qilgan. Bu kun uchun amal qilishni tashlagan, ochko'zlik bilan pul mol yig'ib, uni pishiq saqlagan. Bu pul moldan yaxshilik yo'llari uchun ishlatish va zakot berish qatorliq ustlariga vojib bo'lgan Allohning haqqini berishdan bosh tortgan odamlardir. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi: "Pul mol ishlatishda bexillik qilmagan, undoq qilsang Alloh senga bexillik qiladi." Bismillahirrohmanirrohim. Inson haqiqatan chidamsiz yaratildi. Uningga yo'qsizlik yoki kasallik yoki qo'rqinchdek biror ko'ngilsizlik yetgan chaqda zarlang'uchidir. Biror yaxshilik yetgan chaqda bexillik qiluvchidir. Faqat tuvandikilar bundan mustasno. Ular namozga hamisha rioya qiluvchilardir. Ular mollaridan tilaydigan faqirga va tilmaydigan faqirga muayyan haq, ya'ni zakot beradi. Ular qiyomat kuniga tasdiq qilinadiganlardir. Ular Parvardigorning azobidan qo'rquvchilardir. Shubhisizki, ularning Parvardigorning azobi Alloh amin qilgandan boshqa hech bir odam uchun amin bo'lmaydigan narsadir. Ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Faqat xotinlari va cho'rilari bundan mustasno. O'zlarining xotinlari va cho'rilari bilan yaqinchilik qilganlar mulomat qilinmaydi. Jinsiy talbini qondirishni buning sirtidan tilaguvchilar haddidan oshquchilardir. Ular o'zlariga topshirilgan omonatlarga va bergan ahdiga rioya qiluvchilardir. Ular to'g'ri guvohlik beruvchilardir. Ular namozini ado qiluvchilardir. Ana shular jannatlarda hurmat qilinuvchilardir. Sura Ma'arij 19-oyatdan 35-oyatgacha to'g'risida. İnsandan chidamsiz ekanligi to'g'risida. Alloh taolo insondan va uning nachar axloqlaridan xabar berib mundaq deydi: "Inson haqiqatan chidamsiz yaratildi. Uningga yo'qsizlik yoki kasallik yoki qo'rqinchdek biror ko'ngilsizlik yetgan chaqda zarlang'uchidir. Ya'ni uningga biror ziyon yetsa, u buningdan tashvishlandi va qo'rqishga boshlaydi. Qattiq qo'rqib ketganligidan yuragi chiqib ketishga tos qoladi. Buningdan keyin yaxshilikqa erisholmaydigan bo'ldim deb yaxshilikdan umidini uzadi. Biror yaxshilik yetgan chaqda bexillik qiluvchidir. Ya'ni u Alloh tarafidan berilgan ne'matga erishsa, uningdan boshqalarga berishga bexillik qiladi va uningdagi Alloh haqqini ado qilmaydi." İmam Ahmad Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Insondagi eng nachar axloq bexillik va chidamsizlik qilish, yuragi chiqib ketgidek darajada qo'rqib ketish qatorliqlardir." Bu hadisni Imom Abu Davud rivoyat qilgan. Yuqoridagi sifatga ega kishilarning qatoriga namoz o'quvchilarining kirmaydiganligi, bularning amallari va namozlari to'g'risida. Faqat tuvandikilar bundan mustasno. Ular namozga hamisha rioya qiluvchilardir. Ya'ni inson yuqoridagi sifatlar bilan sifatlangandir. Faqat Alloh saqlagan yaxshilik yo'llariga muvaffaqiyat qozondirgan.
yaxshilikqa boshlagan va yaxshilik yo'llarini osonlashtirib bergan kishilar bundan mustasno bo'lib, bular namoz o'quvchilardir. ibn Mas'ud, Masruh va Ibrohim Naxai qatorliqlar bu oyatda haqida mundoq deydi: ular namozning vaqtlariga va farz vojiblariga rioya qiluvchilardir. Uqba ibn Amir mundoq deydi: bu oyatdagi hamisha degan so'zdan Allohdan hamisha ayminib sukut ichida namoz o'qish ko'zda tutiladi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: mu'minlar haqiqatan baxtga erishdi. Shundoq mu'minlarki, ular namozlarida Allohning ulug'ligidan sur besib ketganlikdan ayminib turuvchilardir. Mu'minun surasi 1-2 oyatlar. Bu oyat namozda sukut va aymangan holatda turishning vojib ekanligini ko'rsatadi. Ruku va sajda qilganda sukut va aymangan holatda turmagan kishi namozga hamisha rioya qiluvchi bo'la olmaydi. Chunki u namozda sukut va aymanish ichida turmasa, namozni huzur ichida o'qiy olmaydi. Balki u namozni qag'adan cho'qigandek tez o'qiydi. U kishi namozi uni nijotlikqa erishtira olmaydi. Ba'zi tafsirshunoslar hamisha degan so'zdan biror amalni qilsa, uni davomli qiladigan va bu amalni qilishda bo'shashib qolmaydigan kishilar ko'zda tutiladi, deydi. İmam Buxoriy Aysha radhiyallohu anhadan Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi: Alloh eng yoqtiradigan amal oz bo'lsa-mu hamisha davomlashib turadigan amaldir. Ular mollaridan tilaydigan fiqirga va tilamaydigan fiqirga muayyan haq, ya'ni zakot beradi. Ya'ni ularning mollarida muhtojlarga berishga tegishlik belgilangan nasibi bor. Ular qiyomat kuniga tasdiq qildiganlardir. Ya'ni ular qiyomatga hisob kuniga mukofot va jazoga ishonadi. Ular savob umid qiladigan, azobdan qo'rqadigan kishilarning amallarini qiladi. Shuna Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ular Parvardigorning azobidan qo'rquvchilardir. Ya'ni qo'rqib titrab turuvchilardir. Shubhisizki, ularning Parvardigorning azobi Allah əmin qılğandan başqa heç bir adam üçün əmin bo'lmaydigan narsadır. Ya'ni Allah'ın bu azabdan aqloshi joyida adamlardan başqa hech kim əmin bo'la olmaydi. Faqat Alloh taolaning əmin qilishi bilan əmin bo'la oladi. Ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Ya'ni ular avratlarini Alloh ruxsat qilgan yerdan boshqa yerga ishlatmaydi. Şuna Allah Teala mundoq deydi: faqat xotinlari va cho'rilari bundan mustasno. O'zlarining xotinlari va cho'rilari bilan yaqinchilik qilganlar malomat qilinmaydi. Jinsiy talabini qondirishning buning sirtidan tilaguvchilar haddidan oshquchilardir. Bu oyatning tafsiri Mu'minun surasida o'tib ketdi. Bu yerda qayta takrorlash hojatsizdir. Ular o'zlariga topshirilgan omonatlarga va bergan ahdiga rioya qiluvchilardir. Ya'ni ular o'zlariga omonat qo'yilsa xiyonat qilmaydi, va'da qilsa va'dasi turdi. Mana bu mu'minlarning sifatlaridir. Munofiqlarning sifatlari bundan dal aksichidir. Imom Buxoriy Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi: Munofiqning alomati 3 turlik bo'ladi. Agar u so'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'da qilsa va'dasiga xiloflik qiladi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi. Ya'ni bir rivoyatda mundoq deyilgan: agar so'zlasa yolg'on so'zlaydi, ahdi tuzsa uningga xiyonat qiladi, jidallashib qolsa og'zini buzib tillaydi. Ular to'g'ri guvohlik beruvchilardir. Ya'ni ular guvohlik berishga rioya qiladi. Uningga hech bir narsani qo'ymaydi va kamiltib qo'ymaydi. Uningdan hech narsani yo'shirmaydi. Kimki uni yo'shirdikan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Baqara surasi 283-oyatning bir qismi. Ular namozini ado qiluvchilardir. Ya'ni ular namozining vaqtlariga, ta'dil arkonlariga, farzlariga va sunnatlariga rioya qiladi. Bu oyatlarda mu'minlarning sifatlari haqidagi so'z namozni tilga olish bilan boshlandi. Namozni tilga olish bilan oxirlashadi. Bu namozlarga alohida ko'ngil bo'lganlikni va uning sharafli ibodat ekanligini eslatganligini ko'rsatadi.
Allah Taala Mü'minun surasida mü'minlarning sifatlarini namozni tilga ilish bilan boshlab, oxirida mundaq deydi: ular yuqori darajalik jannat Firdavsga varislik qiladi. Firdavsda mangu qoladi. Biz insonni haqiqatan layning javhiridan yaratdik. Mü'minun surasi 11-12 oyatlar. Allah Taala bu yerda mundaq deydi: Ani şunlar cennetlarda hürmet kılınıcılardır. Yani ular lezzet ve xursandlik bağışlaydigan her türlü narsalar bilen hürmetlenadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, kafirlarga nim boldu ekan? Ular sen tarafga tez kelishib, o'ng sol tarafingda top-top bo'lib o'ltirishdi. Ulardan har bir odam nazu ne'matlik jannatga kirgizilishni ta'min qilamdi. Yo'q. Ya'ni ular jannatga mangu kirolmaydi. Shubsizki biz ularni ular bildigan narsalardan yaratdik. Mashriqliklarning va mag'riblarning Parvardigori bilan qasamki, ulardan yaxshiroq odamlar bilan almashtirishga, ya'ni ularni halok qilib o'rniga ulardan ortiq va Allohga itoatchan bir qavmni keltirishga biz albatta qodirmiz. Biz buningdan ojiz emasmiz. Ey Muhammad, ularni qo'yib etgin, toki ular va'da qilingan kunga muloqot bo'lgan qadar botilga cho'msin. Dunyosida o'ynasin. O kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek mashargohga yuguriydi. Ular Allohdan o'ylab yuqori qaray olmaydi. Ularni xo'rliq o'rib oladi. Ana shu ularga va'da qilingan kundir. Sura Ma'arij 36-oyatdan 44-oyatgacha to'g'risida. Kafirlarni ayıplash va ularni qo'rqitish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Payg'ambar alayhissalomning zamonidagi kafirlarni ayıplaydi. Ular Alloh taologa Payg'ambar alayhissalomni hidoyat bilan avatganligini, uni Allohning ro'shan mo'jizalar bilan kuchlantirganini o'z ko'zlari bilan ko'rgan turuqliq uningdan qochidi. Firqa va guruh bo'lib o'ng va so'l taraflarga tarab ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular nemishqa va ya'ni Qur'ondan yuz o'riydi, go'yo ular yo'lbosdan qochgan yov eshaklardir. Ya'ni bu mushriklar Muhammad alayhissalomni ko'rganda uningdan xuddi yo'lbosni ko'rib qochgan yov eshaklardek qochadi. Muddassir surasi 49-oyatdan 51-oyatgacha. Ey Muhammad, kafirlarga nim bo'ldi ekan? Ular sen tarafga tez kelishib, o'ng sol tarafingdan top-top bo'lib o'ltirishdi. Ya'ni ey Muhammad, yaningdagi ana shu kafirlarga nim bo'ldi ekan? Ular sen tarafga yugurishib keladi. Andan sendan yuz o'rib, xitlaflashgan va bo'lingan holda taraf-tarafga qochadi. Avfi ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi: Ey Muhammad, bu kafirlarga nim bo'ldi ekan? Ular top-top bo'lib sening o'ng va so'l tarafingda sendan yuz o'ragan va masxir qilgan holda qarab turishdi. Ibn Jarir Javir ibn Samurining mundaq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom bir kuni Qurayshlarning yeniga chiqqanda ular halqa bo'lib o'ltirishgan edi. Payg'ambar alayhissalom sizlarga nim bo'ldi? Guruh bo'lib o'ltiribsizlar-ku dedi. Bu hadisni Imom Ahmad, Muslim, Abu Davud va Nasai qatorliqlar rivoyat qilgan. Ulardan biri odam naz ne'matlik jannatga kirgizilishni tamak qilamdi. Ya'ni ularning holi Payg'ambar alayhissalomdan qochish va haqdan yuz o'rish tursa, ular texi naz ne'matlik jannatlarga kirishni tamak qilamdi. Yo'q, ular jannatga mangu kirolmaydi, balki ularning joyi jahannam bo'ladi. Alloh taolo ular inkor qilgan va vujudga chiqishni yiroq sanagan qiyomat va azobning cho'qim bo'lganligini jazmlashtirib, buningga ular e'tirof qilayotgan dastlabda yo'q yerdan yaratishning qayta yaratishga qaraganda
təskellikidən ibarət nərsə bilan dəlil göstərib mundaq deydi. Şübhəsiz ki, biz ular bildiğin nərsələrdən, yəni ərziməz mənidən yaratdıq. Allah Taala bu vaxtda mundaq deydi. Sizlərni biz aciz mənidən yaratmadıqmı? Mursalat surəsi 20-ci ayət. İnsan nimədən yaratılğanlığı qarasın. O etilib çıxıcı mənidən yaratıldı. O məni omurtqa bilan qovurğa sönküyünün arasından çıxdı. Şək şübhəsiz ki, Allah onu əsli keltirishga, yəni tirildirishga qadirdir. Sırlar aşkarı qılınğan gündə, yəni qiyamətdə, onundan, yəni insandan azabını təbii qıldığan heç güc və yardımcı yoxdur. Tarix surəsi 5-ci ayətdən 10-cu ayətgacha. Məşriqlərinin və məğriblərinin Parvardigar bilan qasamki. Yəni osmonlarni və zəmini yaratqan, şərq bilan g'arbni o'rinlashtirgan, yulduzlarni sharqlardan chiqib g'arblarga petishqa bo'ysundirgan zot Alloh bilan qasamki, ish sizlarning qiyomat yo'q, qiyomat kuni inkor qilishdek buzuq e'tiqodiga qattiq raddiya berdi. Ular Allah Taalaning qiyomatni barpo qilishdanmi cho'ng narsalarni yaratishga qodir ekanligini ko'rsatilgan katta dalillarni ko'rdi. Allah osmonlarni va zaminni yaratdi. Ulardagi barliq jonliqlarni, jonsiz narsalarni va boshqa xilma-xil mavjudotlarni o'z ichiga olgan mahluqotlarni bo'ysundirdi. Mana bular Allohning qiyomatni barpo qilishga albatta qodir ekanligiga dalildir. Şu Allah Taala mundaq deydi. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. G'ofir surasi 57-ci ayet. Ular yani o'lgandan keyin tirilishni inkor qiluvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Allah o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Durust. U haqiqatan har narsaga qodirdir. Ahqob surasi 33-ci ayet. Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularning o'xshashini yaratishga qodir emasmi? O bunga qodir. Allah mahir yaratquchidir, hamman bilguchidir. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Yasin surasi 81-oyatdan 82-oyatgacha. Allah Taala bu yerda mundaq deydi. Ulardan yaxshiroq odamlar bilan almashtirishga, ya'ni ularni halok qilib, o'rniga ulardan ortiq va Allohga itoatchan biror qavmni keltirishga biz albatta qodirmiz. Biz bundan ojiz emasmiz. Ya'ni qiyomat kuni biz ularning tanlarini bundan yaxshiroq tanlarga almashtiramiz. Shak shubhasizki, biz shunday qilishga albatta qodirmiz. Biz bunga hargiz ojiz emasmiz. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi. İnsan ya'ni kafir bizni o'zining chirib tarqilib ketgan suyaklarini jam'i qila olmaydi deb gumon qilamdi. Undaq emas. Ya'ni uning suyaklarini jam'i qilamiz. Uning eng inchki, eng nozik bo'lgan barmoqlarini asliga keltiramiz. Qiyomat surasi 3-4 oyatlar. Bizlarning aranglarda o'limni belgiladik. Ya'ni har biringlarning o'lish vaqtini bekitdik. Sizlarni boshqa bir qavmga almashtirishdan va sizlar bilmaydigan bir shaklda yaratishdan ojiz emasmiz. Voqea surasi 60-61 oyatlar. İbn Jarir ulardan yaxshiroq odamlar bilan almashtirishga degan bu oyatni, ya'ni bizga itoat qiladigan va bizga osiylik qilmaydigan odamga almashtirishga biz albatta qodirmiz deb tafsir qilgan. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi: agar sizlar Allah'ın taatidan yüz öğrensanglar, Allah sizlərinin o'rninglarga başqa bir qavmni almashtiradi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Muhammad surasi 38-oyatning bir qismi. Yuqoridagi qarash Ibn Jarirning bu qarashiga qaraganda kuchliroqdir. Chunki boshqa oyatlarmo shuni ko'rsatadi. Ey Muhammad, ularni qo'yib etgin. Ya'ni ularni haqni inkor qilishga, kufrlik qilish va haqqa qarshi turish qatorliqlarda o'z holiga qo'yib etgin. Taki ular va'da qilingan kunga muloqot bo'lgan qadar botilga cho'msin.
Dünyasida oynasun. Ular kelgusida bu qilmishlarining oqibatini bilib qoladi. Ve onun cezasını tartıdı. O kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek meshargahga yugurdi. Ya'ni büyük ve yüksek Parvardigor ularni hisob maydoniga chaqirgan chaqda ular qabrlaridan turib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek hisob maydoniga yugurdi. Ular Allah'tan o'ylab yuqoriga qaray olmaydi. Ularni xo'rliq urib oladi. Ya'ni ular dunyolik chaqlarida Allohga itoat qilishdan bosh tortganligining jazosi uchun u kundan boshlarini sangiltib, xorliq ichida turishdi. Ana shu ularga va'da qilingan kundir. Shuning bilan Ma'arij surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madhiya Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh surasi Mekke'de nazil bo'lgan 28 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Nuhni qavminga qattiq azob, ya'ni dunyodagi chaqlarida to'fon balasi, oxiratda do'zax azobi kelishdan burun ularni ogohlantirgan deb avatdiq. Nuh aytdi: "Ey qavmim, men haqiqatan kishilarga avatilgan oshkora ogohlantiruvchiman. Allohga ibodat qilinglar, undan qo'rqinglar va Allohga itoat qilinglar. U ba'zi gunohinglarni mag'firat qiladi, sizlarni muayyan muddatgacha kechiktirdi. Ya'ni umringlarni uzun qiladi. Shubsizki, agar bilsanglar, Allohning insonga bekitgan ajali kelgan chaqda ajal kechiktirilmaydi." Sura Nuh 1, 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalomning qavmini da'vat qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomni uning qavmiga payg'ambar qilib avatganligini, ularga Allohning azobi tushishdan burun ularni ogohlantirishga buyurganligini, agar ular tavba qilib va Alloh tarafga qaytsa, ulardan azobni ko'taradiganligini xabar berdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Biz haqiqatan Nuhning qavminga qattiq azob, ya'ni dunyodagi chaqlarida to'fon balasi, oxiratda do'zax azobi kelishdan burun ularni ogohlantirgan deb avatdiq." Nuh aytdi: "Ey qavmim, men haqiqatan kishilarga avatilgan oshkora ogohlantiruvchiman. Allohga ibodat qilinglar, undan qo'rqinglar va Allohga itoat qilinglar. Ya'ni Alloh cheklagan ishlarni qilmanglar, gunohlardan yininglar. Alloh buyurgan ishlarni qilinglar, to'sqan ishlarda yininglar. U ba'zi gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Ya'ni sizlar men buyurganni qilinglar, mening payg'ambarligimni tasdiq qilsanglar, Alloh sizlarning gunohinglarni mag'firat qiladi. Sizlarni muayyan muddatgacha kechiktirdi, ya'ni umringlarni uzun qiladi. Ya'ni agar sizlar Alloh sizlarni to'sqan ishlardan yanmasanglar, Alloh sizlarga azob tushirdi. Sizlarning payg'ambarning buyruqiga bo'ysunganliginglar va uni tasdiq qilganliginglar uchun Alloh bu azobni sizlardan ko'tarib o'tadi. Shak shubsizki, Allohga itoat qilish, kishilarga yaxshilik qilish, urug' tuqqanlarga rahim qilish haqiqatan umrni uzartadi. Deguvchilar bu oyatni o'z qarashlariga dalil qilib ko'rsatdi. Bu haqda bir hadisda mundaq deyilgan: Sizlar rahim qilish umrni ziyoda qiladi. Shubsizki, agar bilsanglar, Allohning insonga bekitgan ajali kelgan chaqda ajal kechiktirilmaydi. Ya'ni azob tushishdan ilgari amal ibodat qilishga aldiranglar. Agar Alloh taolo u azobning tushishini xolasa, uni hech kim qaytara olmaydi va to'solmaydi. Chunki Alloh taolo buyukdir, har narsani idora qilguchidir, g'olibdir. Bütün mahluqotlar uning g'olibiyatiga bo'ysunguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh aytdi: "Parvardigorim, men haqiqatan qavmimni kech kunduz iymonga da'vat qildim. Mening da'vatim ularni texim qochirib o'tdi. Men ularni sening mag'firatingga erishsin deb har qachon da'vat qilsam, da'vatimni anglamaslik uchun barmoqlarini quloqlariga tiqib oldi. So'zimni anglamaslik yoki meni ko'rmaslik uchun kiyimlar bilan boshlarini cho'mkib oldi.
Kufurda çın turdi. Çoğunçılık qilib imandan texmo baş tartdi. Andan men ularni tovlab da'vat qildim. Andan ularni oshkor da'vat qildim va yoshirin da'vat qildim. Ularga aytdim: Parvardigoringlardan mag'firat tilanglar. U haqiqatan mag'firat qilg'uchidir. U sizlarga mol yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarning mollaringlarni va o'g'illaringlarni ko'paytib berdi. Sizlarga bog'larni, o'stanglarni ato qildi. Nima uchun sizlar Allohning buyukligidan qo'rqmaysizlar? Halbuki Alloh sizlarni bir qancha bosqichlarga bo'lib yaratdi. Sizlar ko'rmadinglarmikin? Alloh qandoq qilib 7 osmonni birining ustida birini qilib yaratdi. Oyni ularda yana dunyoni osmondan nur qildi. Kunni nur chaqquchi chiroq qildi. Alloh sizlarni zamindan yaratdi. Chunki otanglar Adamni tuproqdan yaratgan edi. Ondan Alloh sizlarni o'lgandan keyin zaminga qaytardi. Ya'ni zaminga dafn qilinsizlar. Ondan sizlarni qiyomat kuni zamindan chiqaradi. Zaminda keng yo'llar, mangishinglar uchun Alloh sizlarga zaminni bisat qilib berdi. Sura Nuh 5-oyatdan 20-oyatgacha to'g'risida. Nuh alayhissalomning o'z qavmi tarafidan yetgan arziyatlar haqida Allohga shikoyat qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalomdan xabar berdi. Nuh alayhissalom 50 yil kam 1000 yildan iborat bu uzun muddat ichida qavmiga haqni bayon qildi. Uni ularga ochiq tushuntirdi va ularni to'g'ri tuz yo'lga da'vat qildi. Ular bo'lsa uningga arziyat yetkazdi. U ularning arziyatlariga sabr qildi va oxirida g'olib va buyuk Parvardigorga shikoyat qilib bundoq dedi: Parvardigorim, men haqiqatan qavmimni kech-kunduz iymonga da'vat qildim. Ya'ni sening buyrug'ingga bo'ysungan va sen itoat qilishni ulardan talab qilgan holda ularni iymonga kech-kunduz da'vat qilishni davomlashtirdim. Mening da'vatim ularni texmo qochirib etdi. Ya'ni har vaqt haqqa yaqinlashsin deb da'vat qilsam, ular aksicha haqdan qochdi va uningda yuz o'rdi. Men ularni sening mag'firatingga erishsin deb har qachon da'vat qilsam, da'vatimni anglamaslik uchun barmoqlarini quloqlariga tiqib oldi. So'zimni anglamaslik yoki meni ko'rmaslik uchun kiyimlari bilan boshlarini chumkib oldi. Ya'ni men ularni da'vat qilsam, da'vat qilgan narsani anglab qolmaslik uchun ular quloqlarini itib oldi. Alloh taolo Quraysh kofirlaridan xabar berib, bu vaqt bundoq deydi: Kofirlar bu Qur'onga quloq solmanglar, uni elishtirib o'tinglar, sizlar g'alaba qilishinglar mumkin deydi. Fussilat surasi 26-oyat. Kiyimlari bilan boshlarini chumkib oldi. Ibn Jarir Ibn Abbosning bu oyat haqida bundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular Nuh alayhissalomning o'zlarini tunib olmaslik uchun natunish qiyofatga kirib oldi. Said ibn Jubayr va Sudi bundoq deydi: Ular Nuh alayhissalomning so'zini anglamaslik uchun boshlarini o'rib oldi. Kufrda ching turdi. Ya'ni ular shirik va kufrni izchil holda davomlashtirdi. Cho'ngchilik qilib iymondan bosh tortdi. Ya'ni ular haqqa ergashishdan va uning bo'ysunishdan bosh tortdi. Ondan men ularni tovlab da'vat qildim. Ya'ni ularning orasida yuqori ovozda da'vat olib bordim. Ondan ularni oshkor da'vat qildim. Ya'ni ovozimni berib ochiq qilib so'zildim va yoshirin da'vat qildim. Ya'ni Nuh alayhissalom da'vatining ularga eng foydali bo'lishi uchun ular orasida da'vat qilishda turli uslublarni qo'llandi. Nuh alayhissalomning qavmining uning da'vatiga qarta aytgan so'zlari to'g'risida. Ular aytdi: Parvardigoringlardan mag'firat tilanglar. U haqiqatan mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh tarafga qaytinglar, qilmishinglardan yininglar. Pat fursatda Allohga tavba qilinglar. Shak shubsizki, Alloh tavba qilgan kishining tavbasini ilgari uning kufri va shirklikdan iborat gunohlari mayli qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar albatta qabul qiladi. O sizlarga mol yomg'ir yog'dirib beradi.
Bu oyatni uningga mush so'z bo'lganligi uchun suv talab qilish namozida o'qish mustahabdir. Rivoyat qilinishicha, mo'minlarning xalifasi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ayni zamonda suv talab qilish uchun munbar ustiga chiqib, faqat Allohdan mag'firat tilagan va mag'firat haqidagi oyatlarni o'qigan. U oyatlarning ichida ularga aytdi: Parvardigoringlardan mag'firat tilanglar, u haqiqatan mag'firat qiluvchidir. U sizlarga mo'l yomg'ir yog'dirib beradi degan oyatlarni qo'shib o'qigan. Sizlarning mollaringlarni va o'g'illaringlarni ko'paytib beradi. Sizlarga bog'larni, istanglarni ato qiladi. Ya'ni agar sizlar Allohga tavba qilsanglar, uningdan mag'firat talab qilsanglar va uning itoat qilsanglar, Alloh sizlarning rizqinglarni ko'p qilib beradi. Osmonlardan barakatli yomg'ir yog'dirib, sizlarni suv bilan ta'minlaydi. Zaminning o'simliklarini, ziroatlarini undirib beradi. Mol chorvalarning sutini ko'paytib beradi. Mollaringlarni va o'g'illaringlarni ko'paytib beradi. Har turli mevalik bog'larni o'stirib beradi. Bog'larning orasida eqib turadigan o'stanglarni qilib beradi. Yuqorqisi Nuh alayhisalomning da'vat ilib berishda qo'llangan rag'batlantirish usulidir. Shuningdek keyin u da'vat qilishda so'zlarini qo'rqitish usuliga yo'tkab mundoq deydi: Nima uchun sizlar Allohning buyukligidan qo'rqmaysizlar? Ibn Abbas bu oyat haqida mundoq deydi: Nima uchun sizlar Allohning azob uqubidan qo'rqib, Allohning buyukligini haqiqiy ravishda ulug'lamaysizlar? Halbuki Alloh sizlarni bir qancha bosqichga bo'lib yaratdi. Ibn Abbas, Ikrama, Qatada, Yahya ibn Rafni, Sudi va Ibn Zayd qatorliqlar bu oyat haqida mundoq deydi: Ya'ni Alloh insonlarni ma'nidin, andin uyul qandin, andin bir parcha go'shtdan iborat bosqichlarga bo'lib yaratdi. Sizlar ko'rmadinglarmikin? Alloh qandoq qilib 7 osmonni birining ustida birini qilib yaratdi? Ya'ni bu faqat anglag'anlar bilgili bo'lgan ishmi yoki osmon jismlarining sayr qilinishi, kun va oylarning tutilishi qatorliq hissiy jihatda bilgili bo'lgan ishlarmi? Alloh taolo 7 osmonni birining ustida birini qilib yaratdi. Oyni ularda, ya'ni dunyoning osmonida nur qildi. Kunni nur sochquchi chiroq qildi. Ya'ni oy bilan kunning nurini farqli qilib yaratdi. Ularning har biriga o'ziga xos xususiyatni ato qildi. Kunning sharqdan chiqib g'arbga ketishi orqali kech bilan kunduzning bildirildi. Oyga manzillarni belgiladi. Uning nuri o'ziga xos farqli qildi. Shu oyning nuri kundan kunga cho'ngib, oxirida to'lg'in oyga aylandi. Andin kichiklashga boshlab, oxirida ko'rinmaydigan holatga keladi. Bu o'zgarishlar oylar va yillarning o'tganligini ko'rsatadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh quyoshni nur sochquchi va oyni nurli qilib yaratdi. Yillarning sonini va vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun oyga manzillarni, ya'ni burishlarni tayin qildi. Alloh ularni bekor yaratgani yo'q, balki buyuk hikmat va zo'r foydalik uchun yaratdi. Alloh oyatlarini, qudrati ilohiyni bildigan va uning hikmatini fikr qildigan qavm uchun tafsiliy bayon qiladi. Yunus surasi 5-oyat. Alloh sizlarni zamindan yaratdi, chunki atanglar Adamni tuproqdan yaratgan edi. Andin Alloh sizlarni o'lgandan keyin zaminga qaytardi. Ya'ni zaminda dafn qilinsizlar. Andin sizlarni qiyomat kuni zamindan chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni dastlabda yo'qlikdan paydo qilgani o'xshash qiyomat kuni sizlarni qayta tirildirdi. Zaminda kang yo'llarda mengishinglar uchun Alloh sizlarga zaminni bisat qilib berdi. Ya'ni Alloh sizlarning zamin ustida yerlashishinglar uchun zaminni kang va bepoyon qilib berdi. Uning tavrab ketmaslik uchun uni egiz tog'lar bilan mustahkam qildi. Uningda xohlagan joyinglarni berishinglar uchun yo'llarni yaratdi. Nuh alayhisalom qavmiga Allohning osmonlarni va zaminni yaratganligidek katta qudratini, ularga ato qilgan osmon va zamindan oldigan foydali ne'matlarni, Alloh taolaning hammani yaratquchi va hammaga rizq beruvchi ekanligini, Alloh taolaning osmonlarni barpo qiluvchi, zaminni keng qilib yayganligini, maxluqotlarining rizqini keng qilganligini, shuning uchun ibodatni faqat Alloh taologa qilishni, uni bor va bir deb bilib, uningga hech narsani shirik keltirmaslikka
keltirmeslik kerakligini eslatib o'tadi. Chunki Alloh taolo hech o'xshi va tengdoshi yo'qdir. U xotin olganmi emas, bola tuqqanmi emas, uning na maslahatchisi, na yordamchisi bo'lganmi emas, balki Alloh bundaq sifatlardan yuksak darajada ustundir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh aytdi: Parvardigorim, ular haqiqatan menga osiylik qildi. Meliga, bolasiga va o'zlariga ziyondan boshqani ziyoda qilmagan kishilarga, ya'ni boylariga, katta boshlariga agashdi. Ular, ya'ni katta boshlar menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Ular ma'budlaringlarni hargiz tark etmanglar. Badni, Suva'ni, Yağusni, Ya'uqni va Nasrini hargiz tark etmanglar dedi. Ular haqiqatan nurg'un kishilarni ozdirdi, zolimlarni texmi gumroh qilgin. Sura Nuh 21-oyatdan 24-oyat kishi to'g'risida. Nuh alayhissalomning qavmining uningga bergan javobidan keyin Alloh taologa qilgan iltijosi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomning sabr taqtining oxirgi chekiga yetib Allohga yilinganligidan xabar berdi. Alloh hamman bilguchidir. Allohdan hech narsa yoshirin qolmaydi. Nuh alayhissalom ularni da'vat qilishda turli usullarni qo'llangan edi. Ularni birda Allohning ne'matlariga qiziqtirsa, birda Allohning azobidan qo'rqitdi. Biroq ular Nuh alayhissalomga osiylik qildi, uningga qarshi chiqdi, uni inkor qildi va mol dunyoga berilganlar Allohning dinidan g'aflatda qolganlarga nurg'un mol-mulk va avlod berilganlarga agashdi. Ularga berilgan mol-mulk va avlodlar Allohning ularni hurmatlaganligidan emas, balki ularga muhlat berish va tadrijiy holda to'ydirmasdan halok qilishga yaqinlashtirish uchundir. Shunga Nuh alayhissalom mundaq dedi va o'zlariga ziyondan boshqani ziyoda qilmagan kishilarga, ya'ni boylariga, katta boshlariga agashdi. Ular, ya'ni katta boshlar menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Ya'ni katta boshlar agash kuchilariga o'zlarining mangan yo'llarini haq va to'g'ri yo'l deb chiroyli ko'rsatib, bu vaqtda cho'ng hiylalarni tuzdi. Bu xuddi agash kuchilarining katta boshlariga qiyomat kuni mundaq deganiga o'xshaydi. Hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kech-kunduz qilgan ilm-ikramlar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va unaga sherik keltirishga buyurdinglar. Saba surasi 33-oyatning bir qismi. Nuh alayhissalomning qavmining butlari va bu butlarning o'rni to'g'risida. Ular, ya'ni katta boshlar menga chimpitmidi. Menga va menga agashganlarga arziyat yetkazib, cho'ng hiyla tuzdi. Ular ma'budlaringlarni hargiz tark etmanglar. Badni, Suva'ni, Ya'usni, Ya'uqni va Nasrini hargiz tark etmanglar dedi. Bu butlar ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlaridir. Imom Buxoriy Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Nuh alayhissalomning qavmining cho'qingan butlari ulardan keyin arablar ichida tarqaldi. Vad Dumatul Jandal Sipilning atrofiga joylashgan Kelib qabilasining cho'qingan butidir. Suva bo'lsa Huzayl qabilasining cho'qingan butidir. Ya'us bo'lsa Marva qabilasining va Sabi'a rayining Jurub degan yerdagi, ya'ni G'utayif qabilasining cho'qingan butidir. Ya'uq bo'lsa Hamadan qabilasining butidir. Nasr bo'lsa Kalai Mansuf Himyar qabilasining cho'qingan butidir. Bu ismlar aslan Nuh alayhissalomning qavmidagi yaxshi odamlarning ismlari edi. Ular o'lgandan keyin shayton ularning qavmiga, ular o'ltiraqlashgan rayonlarga osh kishilarning haykallarini tiklashni va bu haykallarga ularning ismlarini qo'yishni vasvas qildi. Ularning qavmi amaliyotda shunday qilishdi.
O zamanlarda bu heykellerge ibadet kılınmaydı. Bu heykellerini tiklaganlar zamanla ötüş bilen ölüp tügedi. Kişiler arsida ilim marifat kötürülüp ketdi. Ulardan keyinkiler bu heykellerini mukaddes bilip ularga çokunuşqa başladı. İkrama, Zekhak, Qatada ve Muhammed ibn İshaq qatarlıqlardan bu muşunga o'xshash rivoyat qilingan. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas'ın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu butlarga Nuh alayhissalamning zamonasida çokunlatdı. İbn Jarir Muhammed ibn Qays'ın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'uq, Nasr qatarliq Adem alayhissalamning zamoni bilan Nuh alayhissalamning zamonining aralığında o'tgan yaxshi odamlar bo'lib, ularning agash kuchilari bor edi. Ularning vafotidan keyin agash kuchilari agar biz ular uchun haykallarni tiklamagan bo'lsak, ularni davomli tiklagan bo'lsak, ularni davomli eslab turishga va shu orqali ibodat texmi berilishimizga foiz bo'lar edi deyishib, ularning haykallarini tikildi. Bu heykellerini tiklaganlar o'lgandan keyinkilarning orasiga shayton vasvasalab, sizlardan burun o'tganlar bu heykellarga cho'qinatdi va heykellardan yomg'ir yog'dirib berilishini tilaydi dedi. Shuning bilan ular bu heykellarga cho'qinishga boshladi. Nuh alayhissalamning qavmiga badduo qilganligi va o'ziga iymon etganlarga yaxshi duo qilganligi to'g'risida. Ular haqiqatan nurg'un kishilarni ozdirdi. Yani ular çokungan butlar nurgun insanlarını azdırdı. Ularga çokunuş əsrlər boyu da adam avladı içində Arab və qeyri-Arab millətlər içində ta ki hazırgacha davam qılıb keldi. Allah Taala'nın dostu İbrahim alayhissalam mundaq dua qılgan idi. Öz vaqtida İbrahim aytdi: "Parvardigarim bu joyni, yani Mekkeni tinish joy qilib bergan. Meni və meni avlodlarimni butlarga çokunishdan yiroq qilgin." Parvardigarim haqiqatan ular, yani butlar nurgun kişilerini azdırdı. Kimki bana ergeşken iken o mening dinimdedir. Kimki bana asilik qilgan iken sen elbette onunla mağfiret qilishqa ve merhamet qilishqa qadirsan. İbrahim suresi 35-36 ayetler. Zalimlarni texmi gumroh qilgin. Nuh alayhissalam qavmining haddidan oshganligi, kufrlik qilganligi va haq bilan qarshilashganligi uchun ularga beddua qildi. Uning duosi Musa alayhissalamning Firavunning tavallariga qilgan dunyodagi tavallarga tuvandagi bedduasini qilgan. Parvardigarimiz ularning mol-mulkini yo'q qilgan, ularning dillarini qattiq qilgan. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin. Yunus suresi 88. ayetinin bir kısmı. Allah Taala bu iki peygamberinin her birinin kavmiga qilgan bedduasini icabet kıldı. İnkar qilguvchilarning umidini peygamber ilib kelgan haqni inkar qilganlik uchun suvga g'arq qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Ular gunohlari tufaylidan to'pon bilan g'arq qilindi. Do'zaxga kirgizildi. Ular özleri üçün Allah'tan başka hiç qandaq yardımcı tapalmadı. Nuh aytdi: Parvardigarim, yeryüzüde kafirlarning birini qo'ymagan. Agar ularni qo'ysang, shubhasiz ki bandalaringni azdırdı. Ularning tapqan bolalarimi faqat fajir, kafir bo'ladi. Parvardigarimiz menga, ota-onamga, mening uyimga mümin bolup kirgen kişiga ve mümin erlerge, mümin ayollarga mağfiret qilgin, zalimlarga faqat halokatni ziyoda qilgin. Sura Nuh 25, 26, 27, 28 ayet to'g'risida. Ular gunohlari tufaylidan, ya'ni gunohlarining ko'p bo'lishi, haqni qabul qilishdan bosh tortishi, kufrda chong turishi va payg'ambarga qarshi turishi tufaylidan to'pon bilan g'arq qilindi. Do'zaxga kirgizildi. Ya'ni suv dengizdan do'zax o'tiga to'shildi. Ular özleri üçün Allah'tan başka hiç qandaq yardımcı tapalmadı. Yani ularni Allah'ın azabından qutquzadigan hiç qandaq qutquzuvchi, faryodini anglovchi ve yardım berguvchi bo'lmadi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Bugün Allah rahim qilgan odamdan başka hiç adam uning jazolashidan qutulib qololmaydi. Hud suresi 43. ayetning bir qismi. Nuh aytdi: Parvardigarim, yeryüzüde kafirlarning birini qo'ymagan.
Allah Taala onun duasını icabet kıldı. Yeryüzüde bütün kafirlerden birini kaldırmay halak kıldı. Hatta Nuh aleyhisselamның öz piştirdin bolgan balısını mı bir tağının üstüge çıkıp olmayan balısını mı halak kıldı. O atısından ayrılıp meni suda g'arq bo'lishdan saqlab qolgan bir tağının üstüge çıkıp olmayan dedi. Nuh bugün Allah rahim kılgan adamdan başka hiç adam onun cezalışından qutulup kalolmaydı dedi. Ularning arsine dolqun ayrı etdi. De o g'arq bo'lib ketdi. Hud suresi 43. ayet. Allah Taala iman etib Nuh aleyhisselam bilan birga kemaga chiqib olganlarni suvda g'arq bo'lib ketishdan qutqazdi. Allah Taala Nuh aleyhisselamni ularni o'z bilan kemaga silishga buyurgan edi. Agar ularni qo'ysang, shubsizki bandalarini ozdirdi. Ya'ni agar kafirlardan birini hayot qoldirsang, keyin kelgan ummatlaringni ozdirdi. Ularning topgan bolalarimi faqat fajr kafir bo'ladi. Ya'ni ish amallarida gunoh sodir qiladi. Dillariga kufri o'rinlashidi. Nuh alayhissalomning mundaq deb duo qilishi ularning ishida 50 yil kam 1000 yil turib olgan tajriba savoqlarining natijasidir. Parvardigorim menga ota-onamga mening uyimga mo'min bo'lib kirgan kishiga zakat. Bu oyatning ma'nosi mening masjidimga mo'min bo'lib kirgan kishiga deganlik bo'ladi deydi. Bu oyatning oshkor ma'nosiga qaraganda bu oyat Nuh alayhissalom uyiga mo'min bo'lib kirgan har bir mo'min ayollar mo'min bo'lib kirgan har bir kishiga duo qilgan deb tafsir qilinsimi bo'laverdi va mo'min erlarga mo'min ayollarga mag'firat qilgan. Nuh alayhissalom bütün er ayol mo'minlarga duo qildi. Uning bu duosini tiriklarni mo o'lganlarni mo o'z ichiga oldi. Shunga Nuh alayhissalomni ulga qilgan asosda dinimizda qilish yo'l qo'ygan xosiyatli duolarga tayangan asosda mushundaq duo qilish mustahabdir. Zalimlarga faqat halokatni ziyod qilgan Mujahid bu oyatni zalimlarga dunyo va oxiratda faqat ziyankorlikni ziyoda qilgan deb tafsir qildi. Bütün hamd-u sanolar ulug' Allohga bo'lsin. Shuning bilan Nuh surasining tafsiri tugadi. Bismillahirrohmanirrohim. Jin surasi Makka da nazil bo'lgan 28 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, qavminga aytqinki, bir qancha nafar jinning mendan Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi. Ular qavmiga qaytib borgandan keyin aytdi: Biz to'g'ri yo'lga boshlaydigan ajoyib Qur'onni haqiqatan angladik. Uningga iymon etdik. Parvardigorimizga hech kimni sherik keltirmaymiz. Parvardigorimizning azimati kattadir. Xotini va balasi yo'qdir. Bizning oramizdagi ahmaq, ya'ni iblis Allohga va uning kattaligiga naloyiq so'zlarni qildi. Biz insonlar va jinlar Allohga yolg'onni chaplamaydi deb o'ylagan edik. İnsanlardan ba'zi kishilar jinlardan bo'lgan ba'zi kishilarga sig'inatdi. Shuning bilan jinlar texim takabburlashib ketdi. Ular ya'ni insonning kuffarlari sizlarga o'xshash Alloh hech odamni o'lgandan keyin tirildirmaydi deb gumon qildi. Sura Jin 1-oyatdan 7-oyatgacha to'g'risida. Jinlarning Qur'onni tingshig'anligi va uningga iymon keltirganligi to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomni qavmiga jinlarning Qur'onni tingshig'anligini, uningga iymon keltirganligini, uni tasdiqlaganligini va uningga bo'ysunganligini xabar qilishga buyurib mundaq deydi: Ey Muhammad, qavminga aytqinki, bir qancha nafar jinning mendan Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi. Ular qavmiga qaytib borgandan keyin aytdi: Biz to'g'ri yo'lga boshlaydigan ajoyib Qur'onni haqiqatan angladik. Ya'ni nijotlikka boshlaydigan ajoyib Qur'onni angladik. Uningga iymon etdik. Parvardigorimizga hech kimni sherik keltirmaymiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad,
Öz vaqtida bir turkum jinlardan sana Qur'on tanışashga avatdiq. Ahqaf surasi 29-oyatning bir qismi. Bu vaqtda rivoyat qilingan hadislarni yuqorida bayon qilib o'tdik. Şu onu qayta takrorlamaymiz. Parvardigorimizning azimati kattadir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Allohning ishi, amri va qudrati kattadir. Zakhaq ibn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taalaning qudrati va insonlarga ato qilgan ne'mati kattadir. Mujahid va Ikrama mundaq deydi. Parvardigorimizning buyukligi kattadir. Qatada mundaq deydi. Allohning buyukligi, azimati va amri kattadir. Sudi mundaq deydi. Parvardigorimizning amri kattadir. Abu Darda, Mujahid va Ibn Jurayj qatorliqlar mundaq deydi. Parvardigorimizni yod etish kattadir. Jinlarning Allah'ның xotuni va balları bo'lishdan pok ekanligini iqror qilishi to'g'risida. Xotuni va balasi yo'qdir. Ya'ni Allah xotun ilishdan va bal tutishdan pokdir. Jinlar musulmon bo'lgan va Qur'onga iymon etgan chaqda g'olib va buyuk Parvardigorni xotun va bola bo'lishdan pok deb e'tiqod qildi. Ondan mundaq dedi: Bizning oramizdagi ahmoq, ya'ni iblis Allohga va uning kattaligiga naloyiq so'zlarni qildi. Bu oyatdagi bizning oramizdagi ahmoq degan so'zdan Allohning xotini yoki bolasi bor deb qaraydigan har qanday bir ahmoq maxluqning ko'zda tutilishi ehtimolga yaqindir. Shunga ular bizning oyatlarimizdagi ahmoq islomni qabul qilishdan ilgari Allohga va uning kattaligiga naloyiq so'zlarni qildi. Ya'ni batil va yolg'on so'zlarni qildi deyishdi. Biz insonlar va jinlar Allohga yolg'onni chopilmaydi deb o'ylagan edik. Ya'ni biz insonlar bilan jinlar Alloh taologa xotun va bola nisbat berib, Alloh taologa yolg'onni choplashda birlashib oladi deb o'ylamaydik. Biz bu Qur'onni anglagan va uningga iymon etgandan keyin ularning bu vaqtda Allohga yolg'onni choplaydiganligini bildik. İnsanlarning jinlarga sig'inib, ulardan panoh tilaydiganligi uchun jinlarning haddidan eshib oldiganligi to'g'risida. İnsanlardan ba'zi kishilar jinlardan bo'lgan ba'zi kishilarga sig'inadi. Şunun bilan jinlar texmo takabburlashib ketdi. Ya'ni biz o'zimizni insonlarga qaraganda yaxshi deb qaraydik. Chunki insonlar bir va'daga yoki qo'rqinchli makonga tushgan qilsa, shu joyning kattasi bo'lgan jinga sig'inib, o'zlariga va u jinning bir yomonlik yetkazib qo'yishdan panoh tilaydi. Shundaqla ularning biri dushman zaminida biror cho'ng odamning kapolatiga va himoyasiga kirsa, jinga sig'inib o'ziga yomonlik yetib qilishdan panoh tilaydi. İnsanlarning qo'rqib o'zlaridan panoh tilaganligini ko'rgan jinlar texm va'dadan ishib, insonlarni texm qo'rqitadi. Shunda qilib insonlar jinlardan qattiq qo'rqadigan va ularga sig'inib o'zlariga ulardan panoh tilaydigan holat shakllandi. Shuning bilan jinlar texm takabburlashib ketdi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Ya'ni jinlar takabburlashib insonlarni qo'rqitishda texm haddidan eshib ketdi. Savri Mansurdan İbrahimning mushunga o'xshash deganligini rivoyat qiladi. Sudi mundaq deydi: Biror odam oilasidan safarga chiqib biror o'ringa kelib tushkun qilsa, men bu vodining jinlardan bo'lgan xo'jayiniga sig'inib, uning menga yomonlik, menga yoki mol-mulkimga yoki balchaqlarimga yoki chorvamollarimga ziyon zahmat yetkazishidan ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan panoh tilayman deydi. Qatada mundaq deydi: İnson Allohni qo'yib jinlardan panoh tilagan chaqda jinlar insonga arziyat yetkazishda texm haddidan eshib ketadi. Ibn Abu Hatim Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Jinlar insonlardan xuddi insonlar jinlardan qo'rqqandek yoki undan qattiqroq qo'rqatdi. İnsanlar biror va'daga tushsa, jinlar insonlarning xo'jayini kepti. Biz bu va'daning egillarining xo'jayiniga sig'inib, ulardan bizga yomonlik yetib kelishidan panoh tilaymiz deyishib, u va'dani tashlab qachatdi. Keyincha jinlar insonlarning bizdan xuddi biz ulardan qo'rqqandek qo'rqadiganligimizni ko'ryapmizgo deyishib, insonlarga yiqilishga boshladi. Natijada ular insonlarga chiqilib, ularni ozdiradigan, saran qilib qo'yadigan bo'lib qoldi. Bu Alloh taolaning insonlardan ba'zi kishilar jinlardan bo'lgan ba'zi kishilarga sig'inatdi. Shuning bilan jinlar teximdagi burilishib ketdi degan oyatida ifodalandi. Ular ya'ni insonning kuffarlari sizlarga o'xshash. Alloh hech narsani, hech odamni o'lgandan keyin qildirmaydi deb gumon qildi. Bu oyatni Kalbi va Ibn Jarir, ya'ni insonning kuffarlari sizlarga o'xshash, Alloh bundan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi deb gumon qildi deganlik bo'ladi deb tafsir qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Jinlar aytdi: biz osmon ahlining so'zlarini tinglash uchun osmonga chiqishni tiladik. Osmonning kuchli muhofizachilari, ya'ni farishtalar bilan va ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketganligini bayqadik. Biz hamisha o'g'irlikcha tinglash uchun osmonning o'ltirishga bo'lgan joylarida o'ltirdik. Kimki endi o'g'irlikcha o'g'irlikcha anglashga uringan, uni kuzatib turgan ko'ydirguchi yulduzlar bayqaydi. Biz jinlar jamoasi zamindagilarga yomonlik iroda qildimi yoki Parvardigori ularga yaxshilik iroda qildimi bilmaymiz. Sura Jin 8-9-10 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalom avatilishdan ilgari jinlarning osmon xabarlarini o'g'irlaydiganligi, payg'ambar alayhissalom avatilgandan keyin ularning ko'ydirguchi yulduzlar bilan etib tushirilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining elchisi Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan va uningga Qur'onni nozil qilgan chog'dagi jinlarning ahvolidan xabar berdi. Alloh taolo Qur'onni vahiy qilishdan ilgari jinlarning og'ziga yetib qilishdan qattiq qo'rqdi. Osmon va uning butun atrofi kuchli muhofizatchi farishtalar bilan to'lib ketgan va qattiq qo'rqilgan edi. Shaytonlar Qur'ondan biror narsani o'g'irlikcha anglab, uni koinlarga yetkazib berib, ular bilan haq so'z yolg'on so'zga aylanib ketib, uni kimning rostchil ekanligini bilgil bo'lmaydigan holatda shakllanib qolmasligi uchun ular bundan ilgari o'ltiradigan osmondagi o'rinlaridan qo'g'landi. Mana bu Alloh taolaning insonlarga qilgan mehr shafqatidir va ularga qilgan marhamatidir. Shundaqla ulug' kitob Qur'on Karimni qo'g'laganlikdir. Shunga jinlar mundaq dedi. Jinlar aytdi: biz osmon ahlining so'zlarini tinglash uchun osmonga chiqishni tiladik. Osmonning kuchli muhofizatchilari, ya'ni farishtalar bilan ko'ydirguchi yulduzlar bilan to'lib ketganligini bayqadik. Biz hamisha o'g'irlikcha tinglash uchun osmonning o'ltirishga bo'lgan joylarida o'ltirdik. Kimki endi o'g'irlikcha anglashga urindikan, uni kuzatib turgan ko'ydirguchi yulduzlarni bayqaydi. Ya'ni bugun kimki osmon xabarlarini o'g'irlikcha anglamoqchi bo'lsa, uni kuzatib turadigan ko'ydirguchi yulduz bayqaladi-da, u bir qadamni ilgarilamay qoladi. Yulduzlar uni halok qilib tashlaydi. Biz jinlar jamoasi zamindagilarga yomonlik iroda qilindimi yoki Parvardigori ularga yaxshilik iroda qildimi bilmaymiz. Ya'ni biz osmonlarda yuz bergan bu ishning nima ekanligini bilmaymiz. Bu jinlar
söz ibarəsində sipahi bolğanlığının ifadəsidir. Çünki onlar yamanlıqni müəyyən bir qılğıcığa və təvə qılmadı. Yaxşılıqning bolsa g'olib va buyuk Allohga mansub qildi. İmam Müslim Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qildi. Yomonlik sana mansub emas. Yulduzlar buningda ilgirmi itilatdi, lekin ko'p itilmay aralab itilatdi. Bu haqda Ibn Abbas mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Bir kuni Peygamber aleyhisselam bilan o'ltirdik. To'satdan bir tal yulduz itilib atrof yurib ketdi. Peygamber aleyhisselam shundaq ahvolda nima deytinglar dedi. Biz katta bir odam dunyoga keldi, katta bir odam dunyodan ketdi dedik. Peygamber aleyhisselam ish hargiz undaq emas, balki Alloh taolo osmonda biror ishga hukm chiqarsa degan hadisni oxirigacha bayon qildi. Bu hadisning to'liq tekstini Saba surasida bayon qilib o'tdik. Mana bu jinlarning nima ish yuz berganligining sababini tepib chiqishga turtki bo'lgan ishdir. Shunda qilib ular zaminning sharq va g'arblariga yurib ketishdi. Oxiri ular Payg'ambar alayhissalomning sahobalari bilan namozda qiroat qilayotgan holatda uchratdi. Shuning bilan ular osmonlarning Qur'onning sababi bilan qo'dalganligini bilishdi. Ulardan bir qismi darhol iymon etdi. Qolgan bir qism bo'lsa takabburlik qilgan peti qilaverdi. Bu ahvolni Alloh taolo Ahqof surasiga "Ey Muhammad, o'z vaqtida bir turkum jinlarni sen Qur'on tanishishga avatdiq." Ahqof surasi 29-oyat degan oyatining tafsirida bayon qilingan. Ibn Abbasdan rivoyat qilgan hadisda bayon qilib o'tdik. Osmonda yulduzlarning ko'payib ketishi va uning itilishi qatorliq ishlar yuz berganda bu ish insonlar va jinlarni haqiqatan qattiq qo'rqitib o'tdi. Ular andisha va sarosimga tushib, olam xarob bo'lishga yuzlandi deb Allah Teala Muhammed aleyhisselamni peygamber qilib avatgandan keyin bir kechasi shaytonlar ko'ydiruvchi yulduzlar bilan etib tashlandi. Ta'irliqlar osmonda yenayotgan kuchli o'tni va yulduzlarning har tarafga etilayotganligini ko'rib qattiq qo'rqib ketishdi va osmon ahli halok bo'ldi deyishdi. Shuning bilan ular qullarini ozod qilishga, chorvamollarini qo'yishga boshladi. Abdul Yalayl ibn Amr degan odam ularga: "Ey ta'irliqlar, sizlarga voy! Mal mülkonlarını çın tutanlar, yulduzlarının öz orunlarına qaranglar. Eğer o yulduzlarını öz ornida turgan haleti görsanlar, asman ahli halak bolmagan boludu. Bu iş fakat Muhammed'nin sebebinden yüz berivatıdı. Eğer sizler yulduzlarının öz orunlarına qarab, ularını görmüsanlar, asman ahli halak bolgan boludu dedi. Ular yulduzlarının orunlarına qarab, ularını öz orunlarında gördü. Şunun bilen ular mal mülkini öz kollarıyla tuttu. Şu gecede şeytanlarımı qattiq qo'rqib ketishdi ve iblisning qishig'iga kelib o'zlariga yuz bergan bu ishni ularga so'zlab berdi. İblis ularga zaminning har yeridan bir changaldan top elib kelinglar, men uni purab baqay dedi. Ular topini elib keldi. İblis topini purgandan keyin sizlarning Mekkedagi bir do'stinglarning sababidan shunday ishlar bo'pti dedi. Ondan o neseblik 7 nefer cinni Mekke'ye evetti. Ular Mekke'ye kelib Peygamber aleyhisselamның haram mescidde namaz okuvatkanlıqını gördü. Bu cinler Kur'an'a qattiq qiziqib Peygamber aleyhisselam'a yaqinlashdi. Hatta ular qistilishib Peygamber aleyhisselam'a arziyat etkizib qo'yishga taslim qildi. Ondan ular islomga kirdi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ishini Peygamber aleyhisselam'a yetkizib oyat nozil qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Bizning ishimizda yaxshilarmi va undan to'van turadiganlarmi bor.
Biz türlü yollara bölündük. Biz cezmen işendik ki Allah'ni öz iradesini işqa aşırıştın. Herkes aciz kılalmayımız. Onun azabıdan mı keçip kutlanmayımız. Biz hidayetini yani Kur'an'ı anlagan çağımızda ona iman keltirdik. Kimki Perverdigarga iman etirken yaxşılıklarının kimiyip ketişidin ve yamanlıklarının attırılıp zulüm kılınıştan korkmaydı. Bizden Müslümanlar ve hak yoldan çıkıcılar mı var? Müslüman bolganlar doğru yolunu izlegen boludu. Doğru yoldan çıkıcılar cehennemge otun boludu. Eğer ular yani Mekke küfarları doğru yolda bolsaydı ularını sınaş için mol yağmur yağdırıp berettik. Yani rızkını keng kılıp berettik. Kimki Perverdigarının zikrinden yani Allah'ın taat ibadetini yüz öğretken Allah onu qattiq azapqa duçar kılıdı. Sure Cin 11. ayetten 17. ayetki doğrusida. Cinlarning özlerine mümin, kafir, azg'un ve to'g'ri yo'l topquchi qatorliq har qismga bo'linganligini iqror qilganligi va ularning o'zlarining ichidagi har qism jinlarning oqibatda borar joyini bilib yetganligi to'g'risida. Alloh taolo jinlarning o'zlaridan xabar berib aytgan so'zlarini bayon qilib mundaq deydi: bizning ichimizda yaxshilarmi va uningdan to'van turdiganlarmi bor. Biz turli yo'llarga yo'landik, bo'lindik. Yani xilma-xil yollarga, her xil ko'z qarashlarga bölündük. İbn Abbas, Mujahid ve bir qancha kishi biz turli yollarga bölündük degan ayetni bizning ichimizda müminlermi bor, kafirlarmi bor deganlik bo'ladi deb tafsir qilgan. Ahmad ibn Sulayman Najjat A'mashning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kuni kechda yinimizga bir jin keldi. Men o jindan qaysi tamoqni bek yoqtirsizlar deb so'rdim. O guruch tamoqini dedi. Biz jinlarga guruch tamoqi elib keldik. Men tamoqning bir kapamdan ko'tarilayotganligini ko'rdim. Biroq uni yeguchini hech ko'rmadim. Men uningdan sizlarning ishchanglardami ozg'in kishilar bormi dedim. Jin bor dedi. Men ishchanglardagi rafizlar qandaq odamlar dedim. Jin ular bizning ichimizdagi eng eski odamlar deb javob berdi. Jinlarning Allohning kamoli qudratini iqror qilganligi to'g'risida. Biz cezmen işendikki Allah'ni öz iradesini işqa aşırıştın hergiz aciz kılalmaymiz. Onun azabıdan mı peçip kutlalmaymiz. Yani Allah'ın öz kudreti bilen bizge hükümranlık kılganlığını bizning ziminde Allah'ni aciz kılalmaydıganlığımızı eğer biz qechishga uringan taqdirda mı Allah'ın bizni idare qilishga qodir ekanligini bilib yetdik. Biz hidayetni yani Kur'an'ı anlagan çağımızda onunla iman keltirdik. Cinlar iman etqanlık üçün faxrlendi. Bu onlar üçün faxrlanışga tegishli yaxshi sübət ve ali şereftir. Kimki Perverdigarga iman etirken yaxşılıqның kimiyip ketişinden ve yamanlıqның artırılıp zulüm kılınıştan korkmaydı. İbn Abbas, Qatada ve başkalar bu ayet hakkında mundaq deydi. Kimki iman etirken yaxşılıklarının kimip ketişinden yoki başka birovning yamanlıklarının öz üstüne yüklenip qilishdan korkmaydı. Allah bu vaqtda mundaq deydi. Mümin turib yaxshi amallarni qilganlar yamanlıklarının eşip ketişinden ve yaxşılıklarının kimip ketişinden korkmaydı. Taha suresi 112. ayet. Bizden Müslümanlar ve hak yoldan çıkıcılar mı var? Yani bizning içimizden adillik qilguvchi musulmonlar bor. Uning dil aksicha haqdan yuz o'rguvchi zolimlarmi bor. Musulmon bo'lganlar to'g'ri yo'lni izlagan bo'ladi. Ya'ni o'zlari uchun nijotlik yo'lini talab qilgan bo'ladi. To'g'ri yo'ldan chiquvchilar jahannamga o'tin bo'ladi. Ya'ni o'zlarini ko'ydiradigan do'zaxga yiqilgan bo'ladi. Agar ular, ya'ni Makka kuffarlari to'g'ri yo'lda bo'lsa edi, ularning sinash uchun mol yağmur yağdırıp berettik. Yani rızkını keng qilib berettik. Tafsirshunoslar bu ayetning ma'nosi haqida ikki xil qarashdi bo'ldi. Uning birisi agar Quraysh kafirlari adillik qilib islom yo'li ustida mangsa, adolat yurgizsa va shu yo'l ustida davomlashsa, ularga mol yağmur yağdırıp berettik. Yani ularning rizqini keng qilib berettik deganlik bo'ladi. Bunun asasen ularning rizqini keng qilib berish ularni sinaganlik bo'ladi. Malik Zayd ibn Aslamning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ulardan kimning
hidoyat ustida davomliq mang'anganligini, kimning murtad bo'lib ozg'unlik yo'lda mang'anganligini sinash uchun ularning rizqini keng qilib berdik. Yuqoridagi qarashga qo'shilganlar Ibn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Said ibn Musayyib, Ata, Sudi, Muhammad ibn Ka'b, Quraysh, Qatada, Zakhak qatorliq tafsirshunaslardir. Muqotil mundaq deydi: bu oyat Quraysh kafirlari haqida ularga 7 yil yomg'ir yog'magan vaqtda nozil bo'lgan. Ikkinchi qarash: agar Quraysh kafirlari gumrohlik yo'li ustida mangsa, ularga mo'l yomg'ir yog'dirib berdik. Ya'ni ularni to'ydirmay halok qilish uchun ularga rizqni keng qilib berdik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular o'zlariga qilingan rizqni keng qilib berdik. Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun farovonlikning hamma eshiklarini ochib etdik. Ular taki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal ko'rib turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasrat qoldi. An'am surasi 44-oyat. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tiz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Mü'minun surasi 55-56-oyatlar. Bu Abu Majlazning qarashidir. Uni Ibn Jarir va Ibn Hatim qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu qarashni yana Imom Bag'aviy, Rabi ibn Anas, Zayd ibn Aslam, Kaid ibn Kaysan qatorliqlardan rivoyat qilgan. Kimki Parvardigorining zikridan, ya'ni Allohning taat ibodatidan yuz o'riydigan, Alloh uni qattiq azobga duchor qiladi. Ya'ni qattiq taklif va alamlik azobga duchor qiladi. Ibn Abbas bu oyat haqida mundaq deydi: ular uni jahannamda taqqa chiqishga majburlab azoblaydi. Said ibn Jubayr mundaq deydi: Alloh uni quduqqa tushishga majburlab azoblaydi. Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama va Ibn Zayd qatorliqlar Alloh uningga qilcha aram bermay qattiq azobga duchor qildi deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Masjidlar Allohga xosdir. Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhisalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besivlishga tas qiladi. Ey Muhammad, diningdan yenib ketishingni talab qilgan bu kuffarlarga aytqinki, Parvardigorimga ibodat qilaman. Uningga hech ahdini sherik keltirmayman. Aytqinki, men sizlarga foyda ziyon yetkazishga qodir bo'la olmayman. Buningga faqat Alloh qodir bo'la oladi. Aytqinki, agar men Allohga asi bo'lsam, meni Allohning azobidan hech kishi qutqiza olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohni topa olmayman. Shundoq turuqliq men sizlarning talabinglarni qanday qabul qila olmayman? Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Kimki Allohga va uning payg'ambariga asilik qildi ekan, ya'ni kimki Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi ekan, Allohga muloqot bo'lishga ishonmaydi ekan, Allohning oyatlariga quloq solishdan yuz o'riydi ekan, u do'zax azobiga duchor bo'ladi. Do'zaxda mengu qoladi. Ular, ya'ni mushriklar ogohlantirilgan azobni ko'rgan chaqda kimning yordamchisi ojiz va soni oz ekanligini biladi. Sura Jin 18-oyatdan 24-oyatgacha to'g'risida. Allohni bor va birda bilishga va uningga shirik keltirishdan saqlanishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarini Allohga ibodat qilganda Alloh taoloni bor va birda bilishga, Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmaslikka va Allohga hech narsani shirik keltirmaslikka buyurdi. Masjidlar Allohga xosdir. Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Yahudi va xristianlar ibodatxonalarga va chirkovlarga kirganda Allohga shirik keltirdi. Shunga Alloh payg'ambari Muhammad alayhisalomni va musulmonlarni Allohni bor va birda bilishga buyurdi. Ibn Jarir Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jinlar Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalomga biz sendan nihoyat yiroqda tursak, masjidga qandoq kelmas, namozga qandoq hozir bo'lmas dedi. Shuning bilan yuqori oyat nozil bo'ldi.
Jinlarning Qur'onni tinglash uchun qistilishib turganligi to'g'risida. Masjidlar Allohga xosdir. Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Avfay ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlar payg'ambar alayhissalomning Qur'onni tilovat qilganligini anglagan chaqda ular uni anglashga qattiq hirismand bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning atrofiga o'lishib uni besib olg'ili tas qoldi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa, taki Jibril kelib, "Ey Muhammad, qavminga aytqinki, bir qancha nafar jinning mendan Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi" degan oyatni o'qib bergicha bu ahvolni bilmaydi. Zubayr ibn Avz radhiyallohu anhudan moshning o'xshash rivoyat qilingan. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib uni besivlashga tas qildi. Ibn Jarir Ibn Abbosning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlar payg'ambar alayhissalomning namoz o'qiyotganligini, sahobalarining uning bilan o'xshash ruku va sajda qilayotganligini ko'rgan chaqda sahobalarning uning payg'ambar alayhissalomga qilayotgan itoatchanligidan hayron bo'lishib, o'z qavmlariga Allohning bandisi Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda uni besivlashga tas qildi deyishdi. Bu yuqorqi oyat haqidagi ikkinchi xil qarash bo'lib, bu qarash Said ibn Jubayrdan rivoyat qilingan. Hasan mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q, iloh barhaq yo'qdir deyishga va insonlarni Parvardigori tarafga chaqirishga turgan chaqda arablar o'lishib kelib, uni besivlashga tas qildi. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besivlashga tas qildi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Shu chaqda insonlar va jinlarning hammasi Qur'onning nurini o'chirish uchun to'plandi. Lekin Alloh ularning bunday qilishiga yo'l qo'ymadi. Aksicha payg'ambariga yordam berdi. Uning dilini texim nurlantirdi. Uningga qarshi chiqqan odamlarning ustidan uni g'alaba qildirdi. Bu oyat haqidagi 3-xil qarashdir. Bu qarash Ibn Abbos, Mujahid, Said ibn Jubayr va Ibn Zayd qatorliqlardan rivoyat qilingan. Ibn Jarir bu qarashga qo'shilgan. Tövendagi oyatning ma'nosiga qaraganda bu qarash texim kuchlidir. Ey Muhammad, diningdan yenib ketishingni talab qilgan bu kuffarlarga aytqinki, Parvardigorimga ibodat qilaman, uningga hech ahdini sherik keltirmayman. Ya'ni kafirlar payg'ambar alayhissalomga arziyat yetkazgan, qarshi chiqqan, uni yolg'onga chiqargan, uni ilib kelgan haqiqatni yo'q chiqarish uchun uringan. Uningga dushmanlik qilishga birlashgan chaqda payg'ambar alayhissalom ularga Parvardigorimga dushman Parvardigorimga uningga dushmanlik qilishga birlashgan chaqda payg'ambar alayhissalom ularga Parvardigorimga ibodat qilaman, ya'ni men hech sherik yo'q, yolg'iz Parvardigorimga ibodat qilaman, uningdan panohlik tilayman va uning tavakkul qilaman, uningga hech ahdini sherik keltirmayman dedi. Payg'ambar alayhissalomning foyda ziyon yetkazishga qodir emasligi to'g'risida. Aytqinki, men sizlarga foyda ziyon yetkazishga qodir bo'la olmayman. Buningga faqat Alloh qodir bo'la oladi. Ya'ni men faqat sizlarga o'xshash insonman. Menga vahiy qilindi. Men Allohning bandalaridan biriman. Sizlarni hidoyat qilish va ozdirish ishida men hech narsaga ega emasman. Bu faqat g'olib va buyuk Allohning ishidir. Ondan payg'ambar alayhissalom, agar men Allohga osiylik qilsam, Allohning azobidan meni hech kim qutqizishga qodir bo'la olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohni topa olmayman. Shundoq turuqliq men sizlarning talabinglarni qandoq qabul qila olaman deb o'zini Allohdan boshqa hech kimning qutqiza olmaydiganligini bayon qildi. Payg'ambarning mas'uliyatining faqat da'vat yetkazish ekanligi to'g'risida.
Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Ya'ni meni Allohning azobidan hech narsa qutqiza olmaydi. Faqat Allah mening yetkazishimni vojib qilgan elchilikni insonlarga yetkazishim meni Allohning azobidan qutqiza olmaydi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Ey payg'ambar, Parvardigoring tarafidan sana nazil qilingan ahkomlarning hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Allah topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lsan. Allah seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi. Maida surasi 64-oyatning bir qismi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga osiylik qiladi ekan, ya'ni kimki Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladi ekan, Allohga muloqot bo'lishga ishonmaydi ekan, Allohning oyatlariga quloq solishdan yuz o'raydi ekan, u do'zax azobiga duchor bo'ladi. Do'zaxda mangu qoladi. Ya'ni men sizlarga Allohning elchiligini yetkazaman. Sizlarga da'vat yetgandan keyin kimki osiylik qildi ekan, uning jazosi mangulik jahannam o'tida bo'ladi. U uningda mangu qoladi. Uningdan hargiz chiqib ketolmaydi va qutula olmaydi. Ular ya'ni mushriklar ogohlantirilgan azobni ko'rgan chaqda kimning yordamchisi ajiz va soni oz ekanligini biladi. Ya'ni jinlardan va insonlardan bo'lgan ana shu yordam qilishga mushriklar qiyomat kuni o'zlariga va'da qilgan azobni ko'rgan chaqda kimning yordam qilishga ajiz ekanligini va kimning soni oz ekanligini bilib qoladi. Bular o'zlarimi Allohni bor va bir deb bilguchi mu'minlarmi buni biladi. Bu kunda mushriklar hech yordamga erisha olmaydi. Ularning soni g'olib va buyuk Allohning qo'shonining sonidan ko'p darajada ozdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlarga ogohlantirilgan azob yaqinmi yoki Parvardigorim uningga uzoq vaqt tayin qilamdi, uqmayman. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambariga ba'zi g'aybni bildiradi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta silib qo'ydi. Bu uning ya'ni payg'ambarning Allohning elchiligini yetkazganligini bilib turishi uchundir. Allah ularning so'z harakatlarini to'liq bilguchidir. Har shayning sonini to'liq egalliguchidir. Sura Jin 25, 26, 27, 28 to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning qiyomatning bo'lgan vaqtini bilmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomni insonlarga o'zining qiyomatning vaqtini bilmaydiganligini, uning vaqtining yiroq yoki yaqin ekanligini bilmaydiganligini aytishga buyurib mundaq deydi: Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlarga ogohlantirilgan azob yaqinmi yoki Parvardigorim uningga uzoq vaqt tayin qilamdi, uqmayman. Bu oyat karim nurg'un nodon kishilarning nazarida payg'ambar alayhissalomni biladi deb rivoyat qilishib yurgan hadisning yolg'on va asosi yo'q ekanligini ko'rsatib beradi. Shak shubsizki payg'ambar alayhissalomdan qiyomatning vaqti haqida so'ralganda biroq u javob bermagan edi. Jibril alayhissalom bir arabiyning surtida payg'ambar alayhissalomni yangi kelib, uningdan so'ragan savollar ichida: "Ey Muhammad, qiyomatning vaqtida men xabar bergan" degan. Payg'ambar alayhissalom bu savolga qiyomatning vaqtidan so'ralg'uchi uni so'rg'uchidan bilimlik emas deb javob bergan. Bir qatam bir arabiy yuqori ovoz bilan payg'ambar alayhissalomning ismini to'lab: "Ey Muhammad, qiyomat qachon bo'ladi?" deganda payg'ambar alayhissalom: "Sana voy, qiyomat cho'qim bo'ladi. Sen uningga nimalarni tayyorlading?" deb javob bergan. Bu arabiy: "Men qiyomatga tayyorlik qilib ko'p namoz o'qimadim va ko'p ro'zim tutmadim. Lekin men Allohni va uning payg'ambarini yaxshi ko'rman" deganda payg'ambar alayhissalom: "Sen yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lsan" degan. Anas mundaq deydi: Musulmonlar hech narsadan bu hadisni anglaganda xushal bo'lgandek xushal bo'lmagan edi. Alloh g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech bir odamni xabardor qila olmaydi. Faqat Alloh o'z mamnun bo'lgan payg'ambariga ba'zi g'aybni bildiradi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular Allohning ma'lumotidan, Alloh ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarning til orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Baqara surasi 255-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh g'aybni va oshkorni biladi. Allohning bandalaridan hech
Allah'ın ilminden Allah Taala bildirgen narsadan başka hiç narsani bilmeydi. Allah gaybni bilgüçüdür. Özünün gaybidan hiç bir adamni xabardar qılmaydı. Faqat Allah özü memnun bolgan peygamberiga bazı gaybni bildirdi. Bu ayetdeki peygamberge degan söz Allah Taala tarafidan bolgan elçini ko'rsatgan söz bolup, bu söz farishtadan ve insandan bolgan elçini öz içine alıdı. Onun aldığa ve arkasıga küzetçi farishta silip koydu. Yani Allah onu Allah tarafidan kelgan musibetten qoğdaydigan ve Allah'ın vahiysini qoğdap, onun bilen birlikte yürüydigan xas farishtalarni onun arkasıga silip koydu. Şu Allah Taala mundaq deydi. Bu Allah'ın onun yani peygamberinin Allah'ın elçiligini yetkizdiğini bilip duruşu üçündür. Allah onların söz hareketlerini toluq bilgücüdür. Her şeyinin sanını toluq egilligücüdür. İbn Cerir Said İbn Cübeyr'nin Allah Taala'nın Allah gaybini bilgücüdür. Özünün gaybinden hiçbir adam ne xabardar qılmaydı. Fakat Allah öz memnun bolgan peygamberge bazı gaybini bildirdi. Onun aldığa ve arkasıga küzetçi farishta silip koydu degan ayetler haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala Muhammed aleyhisselamның arkasıga onun bilen turuşu üçün Cibril bilen 4 farishta küzetçi qılıp silip koydu. Bu Allah'ın onun yani peygamberinin Allah'ın elçilikini yetkizgenligini bilip duruş üçündür. Allah onların söz hareketlerini toluq bilgücüdür. Her şeyinin sanını toluq egilligücüdür. Bunu İbn Ebu Hatim, Zekhak, Suheyl ve Yezid İbn Ebu Habib qatarlıqları rivayet qılgan. Abdurrazzaq Ma'mardan Qatadaning bu ayet haqqida mundaq deganligini rivayet qiladi. Bu Allah'ın peygamberler Allah'ın elçiligini yetkizgenligini, farishtalar elçilerini qoğdağanligini ve himoya qilganligini bilip turish uchundir. Said ibn Abu Arubamu Qatadaning mushundaq deganligini rivoyat qiladi. İbn Cerir bu qarash qo'shilgan. Bu ayetning ma'nosi Allah peygamberlerini ularning Allah'ın elçiligini bemalol yetkizish uchun farishtalar orqali qo'g'daydi. Ularning Allah'ın elçiligini yetkizgenligini bilip turuşu üçün ularga nazil kılınan vahiyni qo'g'daydi. Deganlik bo'lishimi ihtimolga yaqindir. Bu ma'nodan anılganda yuqorqi ayetning ma'nosi Allah Taala'nın tövendeki ayetinin ma'nosiga o'xshaydi. Sen yüz keltirib kelayotgan tarafni, yani Beytul Muqaddasni qibla qilib olganligimiz peygamberge ergashganlarni asiylik qilganlardan, ya'ni murtad bo'lib ketganlardan ayirib bilishimiz uchun edi. Baqara surasi 143-oyatning bir qismi. Allah müminlarni cho'qim biladi, munofiqlarni cho'qim biladi. Ankabut surasi 11-oyat. Allah Taalaning şeylarni vujudga kelishdan ilgari cho'qim bildiganligiga dair oyatlar ko'pdir. Şu Allah Taala mundaq deydi. Allah onların söz hareketlerini toluq bilgücüdür. Her şeyinin sanını toluq egilligücüdür. Şunun bilen Cin suresinin tefsiri tügdi. Barlıq hamdu sana Allah'a mensuptur. Bismillahirrahmanirrahim. Muzzemmil suresi Mekke nazil bolgan 20 ayet. Muzzemmil ve Muddessir surelerinin nazil boluş sebebi doğrusuda. İmam Ebu Bekri Bezzar Cabirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar bir kuni o'zlarining yig'in zaliga to'plashib, Muhammadga bir ism qo'yinglar, bu orqali kishilarning uning ergishib ketishini to'siya olasizlar deydi. Ularning ba'zilari Muhammadni kahin deyli deydi. Ba'zilari u kahin emas, uni Majnun deyli dedi. Ba'zilari u Majnun emas, uni sehrgar deyli dedi. Yani ba'zilari u sehrgar emas dedi. Oxirida mushriklar payg'ambar alayhissalomga sehrgar degan batnomni choplashga kelişi bilip tarqılıp ketişti. Bu xabar Peygamber aleyhisselam'a yetib bardı. Peygamber aleyhisselam kiyimge çömkünüp olgan idi. Şunun bilen Cibril aleyhisselam Allah'ın dergahidin Muzzemmil ve Muddessir surelerini ilip düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kiyimge yögünüp olgucu Peygamber, keçinin azgınısıdın başqısıydı. Yerimiden yaki yerimden mi azraqıda yaki yerimden mi köprəqide namaz oqığın. Kur'an'ı tertil bilen, yani dana uç oqığın. Sağa hakikaten
Tantanilik Qur'onni nazil qilamiz. Shubhisizki, kechining qiyomi, ya'ni kechida kishining ibodat qilishi uchun uyqudan uyg'onib turishi eng muvofiqdir. Tinch bo'lganlik uchun kechining qiroati eng to'g'ri bo'ladi. Haqiqatan kunduzi ish bilan aldirash bo'lsan, shu ibodatga kechisi berilgan. Parvardigoringning nomini yod etgin. Ibodatingda uningga to'liq yuzlangin. U mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgin, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgin. Sura Muzammil 1-oyatdan 9-oyatgacha to'g'risida. Kechini ibodat bilan o'tkazishning buyurilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda payg'ambari Muhammad alayhisalomni yo'ginib olgan yo'ginchisini tashlab, kechida g'olib va buyuk Parvardigorga ibodat qilish uchun turishga buyurdi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: ularning yo'llari o'rin ko'rpilaridan yiroq bo'ladi. Ya'ni ular kechsa ibodat qilib oz uxlaydi. Ular Parvardigorning azobidan qo'rqib, rahmatini umid qilib, uningga duo qiladi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qilindi. Sayz surasi 16-oyat. Payg'ambar alayhisalom Alloh taolo buyurgan ishda ching turib har kechida ibodat qilish uchun turadi. O chog'larda kechida namoz o'qish faqatla payg'ambar alayhisalomga farz edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sana nafl ibodat bo'lishi uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ongin. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni madhilanadigan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir." Isra surasi 79-oyat. Alloh taolo bu o'rinda kechida turib ibodat qiladigan vaqtning miqdorini payg'ambar alayhisalomga bayon qilib mundaq deydi: "Ey kiyimga yo'ginib oluvchi payg'ambar." Ibn Abbos, Zakhok va Sudi qatorliqlar u oyatni "ey uxlab oluvchi payg'ambar" deb tafsir qilgan. Kechining ozg'inisidan boshqasida, yarmida yoki yarmidanmi ozroqida yoki yarmidanmi ko'pragida namoz o'qigan. Ya'ni biz seni kechining yarmida yoki yarmidanmi ozroqida yoki yarmidanmi ko'pragida o'rningdan turib ibodat qilishga buyurdik. Bu vaqtlarning qaysiga amal qilib ibodat qilsang, san hech gap yo'q. Qur'onni tilovat qilishning usuli to'g'risida. Qur'onni ta'dil bilan, ya'ni dona ochiq o'qigin. Ya'ni Qur'onni asta-asta o'qigin. Chunki bunda o'qishning Qur'onni tushunishga va fikr qilishga yordam bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom Qur'onni haqiqatan ana shunday usulda o'qiydi. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar alayhisalom suralarni dona va ochiq qilib o'qiydi. Bunda o'qiganlikdan hatto u o'qiyotgan sura uzun surdek bilinib ketadi. Imom Buxoriy rivoyat qildi-ki, Anas radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhisalomning qiroati to'g'riliq so'raganda Bismillahirrohmanirrohimning har bir kalimasini dona qilib so'zib o'qib tushuntirib qo'ygan. Ibn Jurayj ibn Abu Mulaykaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ummu Salamadan payg'ambar alayhisalomning qiroati haqida so'ralganda, u payg'ambar alayhisalom qiroat qilganda oyatma-oyat o'qib, oyatlar orasini uzib qiroat qiladi degan. Bu hadisni Imom Ahmad, Abu Dawud, Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu tafsirning veshida Qur'onni dona ochiq qilib o'qishning va chiroyli ovozda qiroat qilishning mustahab ekanligini ko'rsatadigan hadislarni bayon qilib o'tdik. Imom Buxoriy payg'ambar alayhisalomning undaq deganligini rivoyat qildi: Qur'onni chiroyli ovozda o'qinglar. Qur'onni mo'ngluq ovozda o'qimagan kishi bizdan emas. Buningga haqiqatan Davud oilasiga xos mo'ngluq ovozlardan biri berilibdi. Bu hadisda ko'rsatilgan kishi Abu Musa Ash'ariydir. U payg'ambar alayhisalomning yuqoridagi so'zini anglab, agar men sening qiroatingni tingshayotganligingni bilgan bo'lsam, qiroatni texim chiroyli qilgan bo'lardim degan. Imom Bag'aviy Ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qildi: Qur'onni o'qiganda it qovlandek tez o'qimanglar. Oyatlarning ma'nosini tushunib o'qinglar.
Dilinglar ayetning ma'nosidan ta'sirlansin. Sizlardan biringlar birer surni o'qisa, surni o'qib tutishga oldirmasin. İmam Buxoriy Abu Va'ilning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam Ibn Mas'udning yoniga kelib, "Men Qur'onning mufassal bo'limini bir kechada bir rakat namoz o'qib bo'laman" dedi. Ibn Mas'ud, "İt qolgandek tez o'qibmi? Men payg'ambar alayhisalomning 2 din surni bir rakatda o'qiganligini bilaman" dedi. Ondan o mufassal bo'limdagi surlardan 20 ni har 2 rakatda 2 din o'qiganligini tilg'ilib o'tdi. Qur'onning kattaligi to'g'risida sana haqiqatan tantanlik Qur'on nazil qilamiz. Hasan va Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Biz sana amal qilish haqiqatan mushaqqatlik bo'lgan Qur'onni nazil qilamiz. Ba'zi tafsirshunaslar mundaq deydi: Kattaligidan nazil qilingan vaqtda ig'ir tuyulgan Qur'onni nazil qilamiz. Zayd ibn Sabit bu vaqtda mundaq deydi: Bir qatam payg'ambar alayhisalom Qur'on nazil qilinganda uning yotisi mening yotamning ustida bo'lib, ig'irlashganligidan yotam ezilib ketgili tasli qolgan edi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini va rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhisalomdan ey Allohning payg'ambari vahiy nazil bo'lganligini his qilamsan deb so'radim. Payg'ambar alayhisalom jirang'ishigan qattiq ovozni anglayman, shu chog'da shukturman. Har qatam men vahiy qilinganda jinim chiqib ketgandek bo'ldi deb o'ylab qolaman deb javob berdi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Haris ibn Hisham payg'ambar alayhisalomdan vahiy san qandoq keladi deb so'radi. Payg'ambar alayhisalom vahiy ba'zida qo'ng'iroq ovozda jaranglik keladi. Mundaq vahiy menga eng qattiq tuyuladi. Vahiy to'xtaganda bo'lsa, men Jibrilning aytganlarini esimga ilib bo'lgan bo'laman. Ba'zida Jibril odam surtida kelib, menga vahiyni so'zlab berdi. Men uning aytganlarini esimga ilib olaman deb javob berdi. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Men qattiq sovuq bir kunda payg'ambar alayhisalomga vahiy nazil bo'layotganligini ko'rdim. Vahiy to'xtaganda uning peshonasidan ter chiqib turadi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalomga vahiy qilinganda u uloq ustida bo'lib qolsa, uning ulug'i bo'ynini silkib ketadi. Ibn Jarir Qur'on nazil bo'lish va amal qilishdan iborat ikkala jihatda ig'irdir dedi. Abdurrahman ibn Zayd Qur'on dunyoda ig'ir bo'lganiga o'xshashla qiyomat kuni tarazida ig'ir bo'ladi dedi. Kechida ibodat qilishning fazilati to'g'risida shubhisizki kechining qiyomi, ya'ni kechida kishining ibodat qilish uchun uyqudan uyg'onib turishi eng muvofiqdir. Tinch bo'lganlik uchun kechining qiroati eng to'g'ri bo'ladi. Ya'ni kechini ibodat bilan o'tkazish dil bilan tilning birlashishiga eng munosib bo'ladi va qiroatni eng to'g'ri ravishda qilgan bo'ladi. Kechida qiroat qilish va oyatlarni tushunish kunduziga qaraganda yaxshi bo'ladi. Chunki kunduz insonlarning hayotlik mashg'ulotlari uchun harakat qiladigan behuda ovozlar ko'p bo'lgan vaqtdir. Haqiqatan kunduzi ish bilan aldirash bo'lasan. Shunga ibodatga kechisi berilgan. Ibn Abbas Ikrama va Ata ibn Abu Muslim bu oyat haqida mundaq deydi: Ya'ni kechida ibodat qilishga va uxlashga ahamiyat bergin. Abu Aliya Mujahid, Abu Malik, Zakhak, Hasan, Qatada, Rabi ibn Anas va Sufyan Savri qatorliqlar bu haqda mundaq deydi: Ya'ni kechida ibodat qilishga turishing uchun uzun bo'sh vaqting bor. Bismillahirrohmanirrohim. Abdurrahman ibn Zayd mundaq dedi: Kunduzda turmush ehtiyojingni qamdag'in, kechida ibodatga berilgin. U yana kechida namoz o'qish farz bo'lgan vaqt edi. Ondan Alloh taolo bandalariga rahmat qilib kechining namozini ulardan yengillatdi. Hatta uni o'qishning farzligini amaldan qoldirdi dedi. Va kechining ozg'inisidan boshqasida yarmida yoki yarmidan azroqida
yoki yerimdan ko'pragida namoz o'qig'in. Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona ochiq o'qig'in degan oyatlarni andin ey Muhammad, shubsizki Parvardigoring sening va sen bilan bo'lganlarning, ya'ni sahobalardan bir to'p odamning tahajjud namozi uchun kechining 3dan 2-sida, yerimida va 3dan 1 hassida turdiganliklarini biladi. Kecha bilan kunduzning uzunligi ne Allah oldini ola belgilaydi. Sizlarning uni hisoblab bo'lolmaydiganliklarini Allah biladi. Allah sizlarga rahim qildi. Ya'ni kechada tahajjud namozi o'qishning farzligini amaldan qoldirdi. Tahajjud namozidan sizlarga qulay bo'lganini o'qinglar. Muzammil surasi 20-oyatning bir qismi degan oyatni o'qidi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sana nafl ibodat bo'lish uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ong'in. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni madiylanadigan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir." Isra surasi 79-oyat. Tövendeki hadis kechida namoz o'qishning farz ekanligi, ondan uning farzligining amaldan qoldirilganligining dalilidir. İmam Ahmad mundaq deb rivoyat qilgan: Said ibn Hisham ayolini taloq qilib o'tdi. Ondan ziminni setib, uning puliga ot va qurol setib olib, Rumloqlar bilan taaki o'lguncha jihad qilmoqchi bo'lib, Madinaga qarab yo'lga chiqdi. O yo'l ustida o'z qavmidan bo'lgan bir qancha kishiga uchraydi. Ular uningga o'z qavmidan 6 nafar kishining payg'ambar alayhissalomning zamonida o'qilgandek qilmoqchi bo'lganligini, payg'ambar alayhissalomning "Men sizlarga yaxshi ulgu emasmi?" deganligini, ondan ular undaq qilishdan to'sqanligini so'zlab berdi. Said ibn Hisham ayol bilan yenishib olganligiga ularni guvoh qildi. Ondan qavmiga qaytib berib, ularga munolarni deb berdi. Men Ibn Abbosdan qishig berib, undan vitr namozi haqida so'rdim. Ibn Abbos menga yer yuzida payg'ambar alayhissalomning vitr namozini eng yaxshi biladigan bir odamni sana deb beraymi dedi. Men bo'ladi dedim. İbn Abbas menga sen Ayşa'nın qishig berib bu savolni undan so'ragan. Ondan qishim qaytib kelib Ayşa'nın sana bergan javobini menga deb bergan dedi. Said ibn Hisham mundaq deydi: Men Hakim ibn Aflahning qishiga berib, uningda meni Ayşa'ning yiniga elib berishni talab qildim. O men Ayşa'ga yaqin yo'lamayman, chunki men uni ana shu ikki guruh, ya'ni Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu tarafdori bilan Muaviya ibn Abu Sufyan radhiyallohu anhu tarafdori haqida so'z qilishdan to'sqan edim. Biroq u ikki guruh haqida so'z qilishdan to'xtamadi dedi. Men uning meni Ayşa'ning yiniga ilib berishiga qasam qilib ching turib oldim. Shunda u meni ilib bordi. Biz Ayşa'ning yiniga kirdik. Ayşa bu Hakimga men uni tanib oldim dedi. Hakim ha men shundoq dedi. Ayşa sening bilan birga kelgan bu odam kim dedi. Hakim Said ibn Hisham dedi. Ayşa Hisham degan kim dedi. Hakim u Amirning o'g'li Hisham bo'ladi dedi. Ayşa Amirga Allohdan rahmat tiladi va Amir nima degan yaxshi odamdi dedi. Men ey mu'minlarning onasi, men payg'ambar alayhissalomning axloq to'g'ri so'zlab bergan dedim. Ayşa menga sen Qur'on o'qimamsan dedi. Men shunda Qur'on o'qiyman dedim. Ayşa shak shubsizki payg'ambar alayhissalomning axloqi Qur'on edi dedi. Men o'rnimdan turishga tamshaldim. Ondan esimga payg'ambar alayhissalomning kechada qildigan ibodati keldi. Men ey mu'minlarning onasi, men payg'ambar alayhissalomning kechada qildigan ibodati haqida so'zlab bergan dedim. Ayşa sen Muzammil surasini o'qimamsan dedi. Men shundoq o'qiyman dedim. Ayşa Alloh haqiqatan bu suraning 5-oyatlarda kecha namoz o'qishni farz qildi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari 1 yil jarayonida kecha namoz o'qidi. Hatto ularning putlari ishib ketdi. Alloh osmonda u namozning farz vaqtini 12 oy qilib bekitdi.
Ondan Allah bu suraning oxirida kechada namoz o'qishni yengillatganligi haqida hukmni o'z ichiga olgan oyatni nazil qildi. Shuning bilan kechada o'qish farz qilingan namozlar nafl namozga aylandi dedi. Men o'rnimdan turishga temshaldim. Ondan esimga payg'ambar alayhissalomning vitr namozi keldi. Men ey mu'minlarning onasi, menga payg'ambar alayhissalomning vitr namozi haqida so'zlab bergan dedim. Ayşe biz onunğa misvakni, taharat suyini tayyorlab berdik. Allah Taala uni kechining xalqan bir vaqtida uyg'otdi. U og'zini misvaklaydi, taharat oladi, ondan 8 rakat namoz o'qiydi. U arada tashahhudda o'ltirmay, faqat 8-rakatda tashahhudda o'ltiradi. Parvardigoriga zikr etadi, duo qiladi va mag'firat tilaydi. Ondan salom bermasdan o'rnidan turadi-da 9-rakatni o'qiydi. Ondan tashahhudda o'ltiradi, Parvardigoriga hamd etadi, zikr etadi va duo qiladi. Ondan bizga anlatib turib salom beradi. O salom bergandan keyin o'ltirib turib 2 rakat namoz o'qiydi. Ey o'g'lim, ana shu jami 11 rakat namozdir. Payg'ambar alayhissalom yashinib qolgan va samirib qolgan sira 7-rakat namozni vitr qilib o'qiydi. Salom bergandan keyin o'ltirib 2 rakat namoz o'qiydi. Ey avladim, ana shu 9 rakat namozdir. Payg'ambar alayhissalom biror namoz o'qisa, unda davomli turda o'qishni yaxshi ko'radi. U kechasi uxlab qolib yoki biror kasal sababli namoz o'qiy olmasa, kunduzi 12 rakat namoz o'qiydi. Men payg'ambar alayhissalomning Qur'onning hammasini bir kechada o'qib bo'lganligini, kechasi toki tong otguncha namoz o'qiganligini va Ramazon oyidan boshqa vaqtda to'liq bir oy roza tutganligini bilmayman dedi. Ondan men Ibn Abbosning qishig'i berib, uning Ayshaning so'zlari berganlarini deb berdim. İbn Abbas Ayşe rast etibdi. Agar men uning qishig'iga kirgan bo'lsam, bu hadisni uning o'zidan anglaydim dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam İbn Jarir Abu Abdurrahmonning mundaq deganligini rivoyat qildi. Muzammil surasi nazil bo'lgandan keyin sahobalar kechada namoz o'qishni to'liq 1 yil davomlashtirdi. Hatto ularning put va pachoqlari ishib ketdi. Natijada shuning uchun onondan, ya'ni tahajjud namozida qulay bo'lganini o'qinglar degan oyat nazil bo'ldi. Shuning bilan odamlarga osonlik tug'ildi. Hasan Basri va Sudiylarmo shunga o'xshash dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taalaning kechining ozg'inisidan boshqasida, yerimida yoki yerimdanmi azroqida yoki yerimdanmi ko'pragida namoz o'qigan, Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qigan degan oyatlar nazil bo'lganda bu mu'minlarga ig'ir keldi. Shuningdan keyin Alloh Taala ularga rahmat qilib, ularning ustidagi bu hukmni yengillatib, Allah biladiki, ba'zanlar kasal bo'lib qolsalar, ba'zilar Allohning fazlini tilab, ya'ni tijorat qilib yer yuzida safar qiladi. Ya'ni ba'zilar Allohning yo'lida jihad qiladi. Shuning uchun uningdan, ya'ni tahajjud namozidan qulay bo'lganini o'qinglar. Muzammil surasi 20-oyatning bir qismi degan oyatni nazil qildi. Shuning bilan odamlarga osonlik tug'ildi. Hasan Basri va Sudiylar ham shunga o'xshash dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kechining ozg'inisidan boshqasida, yerimida yoki yerimdanmi azroqida yoki yerimdanmi ko'pragida namoz o'qigan, Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qigan degan oyatlar nazil bo'lganda bu mu'minlar ig'ir keldi. Shuningdan keyin Alloh ularga rahmat qilib, ularning ustidagi bu hukmni yengillatib, Allah biladiki, ba'zanlar kasal bo'lib qolsalar, ba'zanlar Allohning fazilini tilab, ya'ni tijorat qilib yer yuzida safar qilib qoladi. Ya'ni ba'zilar Allohning yo'lida jihad qiladi. Shuning uchun uningdan, ya'ni tahajjud namozini qulay bo'lganini o'qinglar degan oyatni nazil qildi. Shuning bilan Alloh Taolo bandalariga kamchilik qildi. Allohga hamd va sano bo'lsinki, Alloh ularni qiyin ahvolda qo'ymadi. Parvardigorining nomini yod etgin, ibodatingda uningga to'liq yuzlangin. Ya'ni uni ko'p yod etgin, uni yod etishga berilgin, mashg'ulotingdan va dunyolikingdan muhtoj bo'lgan ishlardan bekor bo'lganingda Allohga ibodat qilishga berilgin. Alloh haqiqatan mundaq deydi: "Ey Muhammad,
da'vatdan bo'shagan chig'ingda Allohga ibodat qilishga tirishqin. İnşirah surasi 7-oyat. Ya'ni mashg'ulotingdan bekor bo'lgan vaqtingda dilingning boshqa narsalardan xoli bo'lish uchun Allohga taat ibodat qilishga tirishqin. İbadetingda onunğa to'liq yuzlangin. İbn Abbas, Mujahid, Abu Salih, Atiyya, Zakhak va Sudi qatorliqlar bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni Allohga ixlos bilan ibodat qilgin. Hasan mundaq deydi: Allohga ibodat qilishga tirishqin va uningga butun vujuding bilan yuzlangin. O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgin. Ya'ni hamma ishingni uning topshirgin. Ya'ni Allah padişahdır. Məşriqlarni və məğriblarni xalığınca idare qılğıcıdır. Onundan başqa heç ilah yoxdur. Onu tənha bilib ibadət qılğanında, işlərində faqat onunğa təvəkkül qılğın. Onu özünə hami qılıb alğın. Allah Taala bu vaxtımda deyir: Allahqa ibadət qılğın və Allahqa təvəkkül qılğın. Yəni həmmə işini Allah tapşırğın. Hud surəsi 123-cü ayətin bir qismi. Sana ibadet qılımız, səndili yardım sorayımız. Fatiha surəsi 5-ci ayət. Allah'ni tənha bilib ibadet qilishqa, onunğa itaat qilishqa və təvəkkül qilishqa buyurğan məzmundakı ayətlər nəhayət köpdür. Bismillahirrahmanirrahim. Onlarning, ya'ni Mekke kuffarlarining seni sehrgar, shoir, Mecnun degan so'zlariga sabr qilgin. Ularni chiroyliqcha tark etgin. Ey Muhammad, mening oyatlarimni inkor qiluvchi davlatmanlarni man qo'yib etgin. Ya'ni ularning jazosini o'zim beraman. Ularga ozg'in muhlat bergin. Shubhasizki, bizning dargohimizda ularga ig'ir ishkallar va ko'ydiruvchi do'zax bor. Zaqqum zarvidan iborat galdan o'tmaydigan tamoq va qattiq azob bor. O kunda zamin va tog'lar qattiq tavraydi. Tağlar bir döve tarqaq qumga aylandi. Şübhəsizki biz Piravinga bir peygamberni əvətkəndək sizlərə əməlanglarga guvahlıq vergücü bir peygamberni əvətdik. Piravin peygamberge, yani Musa aleyhisselamga asiylik qildi. Yani Piravin Musa aleyhisselamga iman etmay onu yalğanğa çıxardı. Ey Quraysh cəməsi, sizlər Muhammed aleyhisselamga asiylik qilgandək Piravin Musa aleyhisselamga asiylik qilgan idi. Şunun bilan onu qattiq cəzaladık. Ey Quraysh cəməsi, əgər iman etmisanglar, dəhşətdən ballarının beşini aqartı tutgan kündən qandaq saqlanısızlar. O günün dəhşətdən asman yerlidir. Allah'ın vədisi çoxum əməlgə aşıdır. Çünki Allah vədisiga xilaflıq qılmaydı. Surə Muzammil 10-cu ayətdən 18-ci ayətə toğrısıdır. Kafirlarning yetkizgan arziyatlarga sabr qilishga buyurish va ularning bu qilmishlariga jazo berilgan jazo to'g'risida. Bu Allah Taala bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomni o'z qavmidan bir qism ahmoqlarning uni inkor qilib aytgan so'zlariga sabr qilishga, ularni chiroyliqcha tark etishga va ayblamaslikka buyurdi. Ondan o'zining katta Allah ekanligi, g'azabiga hech narsaning teng kelolmaydiganligini bilan payg'ambarining qavmining kafirlarini qo'rqitib va ularga tahdid silib, payg'ambariga mundaq deydi: Ey Muhammad, mening oyatlarimni inkor qiluvchi davlatmanlarni man qo'yib etgan. Ya'ni ularning jazosini o'zim beraman, ularga ozg'in muhlat bergan. Ya'ni seni inkor qilgan, haddidan oshgan boylarni man qo'yib etgan. Ular boshqalarga qaraganda taat ibodat qilishga bekrak haqli edi. Ulardan boshqalarda yo'q haqlar talab qilinadi. Ularga muhlat bekrak haqli edi. Ulardan boshqalarda yo'q haqlar talab qilinadi. Ularga muhlat bergin. Men ularni o'zim jazolayman. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ularni dunyodan ozg'in muddat bahramand qilamiz, ondan ularni qattiq azob tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24-oyat. Shubhasizki bizning dargohimizda ularga ig'ir ishkallar va ko'ydiruvchi do'zax bor. Zaqqum zarridan iborat qaldan o'tmaydigan tamoq va qattiq azob bor. İbn Abbas bu oyat haqida mundaq deydi: Bu tamoq galga turib qoladi, ya galdan o'tib ketmaydi, ya chiqib ketmaydi.
O kunda zimin va tog'lar qattiq tavraydi. Tog'lar bir dova tarqaq qumga aylandi. Ya'ni seliq uyul tashlardan tarkib topgan tog'larmi avval qum dovasiga aylandi. Ondan hech nima qolmay tozib so'rilib tugaydi. Hatto ziminma hech qanday bir egiz pastlik bo'lmagan, poyonsiz ketgan takshi tuzlanlikka aylandi. Muhammad alayhissalomning piravinga avatilgan payg'ambarga o'xshaydiganligi, piravinning oqibatining qanday bo'lganligini bildiganligini ta'kidlash to'g'risida. Alloh taolo Quraysh kofirlariga xitob qilish orqali butun insonlarga xitob qilish usulini ishlatib mundaq deydi. Shubsizki biz piravinga bir payg'ambarni avatgandek sizlarga amalinglarga guvohlik berguchi bir payg'ambarni avatdik. Firavun payg'ambarga, ya'ni Musa alayhissalomga osiylik qildi. Ya'ni Firavun Musa alayhissalomga iymon etmay, uni yolg'onga chiqardi. Ey Quraysh jamoasi, sizlar Muhammad alayhissalomga osiylik qilgandek Firavun Musa alayhissalomga osiylik qilgan edi. Shuning bilan uni qattiq jazoladik. Ya'ni ey Quraysh kofirlari, sizlar payg'ambarni inkor qilib qo'yib sizlarga Firavunga yetgan azobning yetib kelishidan hazar qilmamsizlar. Chunki Alloh taolo Firavunni nihoyat g'olib va qudratli holatda halok qildi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi. Alloh uni dunyo va oxiratning azobi bilan jazoladi. Naziyat surasi 25-oyat. Ey Quraysh kofirlari, agar sizlar payg'ambarlarni inkor qilsanglar, halok qilinishga albatta haqliqsizlar. Chunki sizlarning payg'ambarlar Musa alayhissalomga qaraganda sharafli va katta payg'ambardir. Qiyomat kunining azobi bilan qo'rqitish to'g'risida. Ey Quraysh jamoasi, agar iymon etmasanglar, dahshatidan bolalarning beshini oqartiradigan kunda qanday saqlanasizlar? Bu oyatning ma'nosi mundaq, ikki xil bo'lishi mumkin. Birinchisi, agar Allohga iymon etmasanglar, bu dahshat, qo'rqinch bo'lgan kundan qanday xotirjam bo'lasizlar? Ikkinchisi, agar qiyomat kuniga iymon keltirmay, uni inkor qilsanglar, taqvodorlikqa qanday erishaysizlar? Har ikki xil ma'no o'xshashlar yaxshidir, lekin birinchisi kuchliroqdir. Dahshatdan bolalarning ichiga og'ib ketilgan kundan, ya'ni bu kunda dahshatli, qo'rqinchli, qattiq tavrash qatorli ishlar yuz berdi. Bu ish Alloh taolo Adamga avlodingni do'zaxga avatgin deganda Adam qanchaligini deb so'ragan. Alloh taolo har 1000 odamdan 999 ni do'zaxga, birini jannatga avatgin degan chaqda yuz berdi. O kunning dahshatidan osmon yerildi. Allohning va'dasi cho'qim amalga oshdi. Chunki Alloh va'dasiga xilof qilmaydi. Ya'ni u kun qattiq dahshatli va qo'rqinchli bo'lganligi uchun osmon yerildi. Alloh va'da qilgan bu kun cho'qim vujudga keldi va amalga oshdi. Bu kundan hech kim qutula olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu oyatlar haqiqatan vaz nasihatdir. Bu vaz nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Parvardigoriga yetkazadigan yo'lni tutsin. Ey Muhammad, shubhisizki Parvardigoring sening va sen bilan bo'lganlarning, ya'ni sahobalardan bir to'p odamning tahajjud namozi uchun kechining 3dan 2 hissasida, yarmida 3dan 1 hissasida turdiganliklarini biladi. Kecha bilan kunduzning uzunligini Alloh oldin ola belgilaydi. Sizlarning uni hisoblab bo'lolmaydiganliklarini Alloh biladi. Alloh sizlarga rahim qildi. Ya'ni kechada tahajjud namozi o'qishning farzligini amaldan qoldirdi. Tahajjud namozini sizlarga qulay bo'lganlarni o'qinglar. Alloh biladiki, ba'zanlar kasal bo'lib qolasizlar. Ba'zilar Allohning fazilini tilab, ya'ni tijorat qilib, yer yuzida safar qiladi. Ya'ni ba'zilar Allohning yo'lida jihad qiladi. Shuning uchun uningdan, ya'ni tahajjud namozidan qulay bo'lganini o'qinglar.
Farz namozni ado qilinglar, zakotni beringlar, Allohga qarz hasana beringlar. Ya'ni Allohning roziligi uchun yaxshilik yo'llariga pul mol sarf qilinglar. O'zinglar uchun dunyoda qaysi bir yaxshi ishni qilsanglar, Allohning dargohida texim yaxshisi. Texim katta savob erisizlar. Dunyo bo'lsa fanidir, oxirat bo'lsa boqiydir. Yaxshi bandalar uchun Allohning dargohidagi savob hammadan ortiqdir. Allohdan mag'firat tilanglar. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Sura Muzammil 19-20 oyat to'g'risida. Bu suraning sog'lom dil egillariga vaznasat ekanligi to'g'risida. Bu oyatlar, ya'ni bu sura haqiqatan vaznasatdir. Ya'ni uningdan vaznasat alalaydigan sog'lom dil egillariga vaznasatdir. Şu Allah Taala mundaq deydi. Bu vaznasihatdan foydalanishni xohlagan odam Parvardigoriga yetkazadigan yo'lni tutsin. Ya'ni Allah Taala hidoyat qilishni xohlagan odam Allohning yo'lini tutsin. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Faqat Alloh xohlagandila ondan sizlar xohlaysizlar. Ya'ni hamma ish Allohning xohishiga bog'liqdir. Allah haqiqatan hammaning bilguchidir. Hikmat bilan ish qilguchidir. İnsan suresi 30-oyat. Kechada o'qiladigan farz namozining amaldan qoldirilishi va uning uzrlari to'g'risida. Ey Muhammad, shubhisizki Parvardigoring sening va sen bilan bo'lganlarning, ya'ni sahobalardan bir to'p odamning tahajjud namozi uchun kechining 3dan 2 hissida, yarmida va 3dan 1 hissida turadiganliklarini biladi. Ya'ni ba'zida undaq, ba'zida mundaq tursizlar. Bularning hammasi sizlar tarafdan qasddan yuz bergan emas. Lekin sizlar Alloh buyurgan kechida namoz o'qishdan iborat bu buyruqni davomli turda ijro qilishga qodir bo'la olmaysizlar. Chunki bu sizlarga ig'ir keladi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Kecha bilan kunduzning uzunligini Alloh oldin ola belgilaydi." Ya'ni ba'zida kechada kunduzning uzunligi tengshildi. Ba'zida kecha qisqa, kunduz uzun bo'lsa, ba'zida kecha uzun, kunduz qisqa qilindi. Sizlarning uni, ya'ni Alloh sizlarga farz qilgan farzlarni hisoblab bo'la olmaydiganliklarini Alloh biladi. Alloh sizlarga rahim qildi. Sizlarga qulay bo'lganini o'qinglar. Ya'ni kechada muayyan bir vaqt belgilamasdan uning sizlarga qulay bo'lgan qismida o'rninglardan turib tahajjud namozidan sizlarga qulay bo'lganini o'qinglar. Allah biladiki, ba'zanlar kasal bo'lib qolsizlar, ba'zilar Allohning fazlini tilab, ya'ni tijorat qilib yer yuzida safar qiladi. Ya'ni ba'zilar Allohning yo'lida jihad qiladi. Ya'ni Allah biladiki, kelgusida bu ummatning ishida tahajjud namozini o'qiy olmaslikda uzrli kishilar bo'ladi. Ularning ba'zilari kasal sababidan tahajjud namozi o'qiy olmaydi. Ba'zilar tijorat va tirikchilik yo'llarida Allohning fazlini tilab yer yuzida safar qiladi. Ya'ni ba'zilar Alloh yo'lida jihad qilishdan iborat ustlariga yuklangan eng muhim vazifani ado qilish bilan bo'lib qoladi. Bu oyat balki bu suraning hammasi Makka nazil bo'lgan. Bu vaqtda jihad texi yo'l qo'yilmagan edi. Bu oyat payg'ambar alayhisalomning payg'ambarligini ko'rsatadigan eng cho'ng dalillarning biridir. Chunki bu oyat kelgusida yuz beradigan g'ayb ishlardan xabar berdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Shuning uchun uningdan, ya'ni tahajjud namozidan qulay bo'lganini o'qinglar." Ya'ni kechada sizlarga qulay bo'lgan vaqtda o'rninglardan turib namoz o'qinglar. Farz namozni ado qilinglar, zakotni beringlar. Ya'ni sizlarga farz qilingan namozni o'qinglar, farz qilingan zakotni beringlar. Bu oyat zakotning farz qilinishi haqida Makka nazil bo'lgan oyat teguvchilarining dalilidir. Lekin zakot beriladigan molning o'lchami va miqdori to'g'risidagi oyat Madinada nazil bo'lgan. Ibn Abbas, Ikrama, Mujahid, Hasan va salaf ulamolaridan bir qancha kishi bu oyat haqida bu oyat haqiqatan bundan burunqi Allohning musulmonlarga kechada namoz o'qishni farz qilgan hukmni amaldan qoldirdi deydi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhisalom o'zidan farzlar haqida so'rab kelgan sahrolik odamga bir kechada kunduzda 5 vaqt namoz o'qiysan deb javob bergan. U odam men o'qishga tegishli 5 vaqt namozdan boshqa namoz bormi deb so'raganda payg'ambar alayhisalom yo'q, lekin deb namoz o'qisang bo'ladi degan.
sadiqa berishga va yaxshi ishlarni qilishga buyurish to'g'risida. Allohga qarz hasana beringlar, ya'ni Allohning roziligi uchun yaxshilik yo'llariga pul-mol sarf qilinglar, ya'ni Alloh yo'lida sadiqa beringlar. Shubsizki Alloh uning mukofotini eng yaxshi, eng to'liq ravishda beradi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: kimki Allohga qarz hasana beradigan, ya'ni Allohning yo'lida pul melini xushallik bilan sarf qiladigan, Alloh uningga necha hissa, ya'ni 10 hassidan 700 hassigacha ko'p qaytardi. Baqara surasi 245-oyatning bir qismi. O'zinglar uchun dunyoda qaysi bir yaxshi ishni qilsanglar, Allohning dargohida texim yaxshi, texim katta savobga erishsizlar. Dunyo bo'lsa fanidir, oxirat bo'lsa boqiydir. Yaxshi bandalar uchun Allohning dargohidagi savob hammadan ortiqdir. Ya'ni sizlarning ilgari qilgan butun yaxshi ishlaringlarning savobi o'zinglarga qaytadi. O dunyoda o'zinglar uchun ilib qolgan narsadan ko'p yaxshidir. Abu Ya'la Haris ibn Suvaddin Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sizlarning qaysanglarga o'zining mol-mulki o'ziga varis qilg'uchining mol-mulkidan yaxshidir dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, bizning ichimizda o'zining mol-mulkidan o'ziga varis qilg'uchining mol-mulkini yaxshi ko'radigan bir odam yo'q" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Nem da'vat qilganlarni bilib so'zlanglar" dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz faqat mushundaq bo'ldi deb qaraymiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Shak shubsizki sizlarning biringlarning o'lishdan ilgari sarf qilgan mol-mulki o'zining hisoblandi. Dunyoda qoldirib ketgan mol-mulk bo'lsa, varis qiluvchining mol-mulki bo'ladi" dedi. Allohdan mag'firat tilanglar. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni Allohni ko'p yod etinglar. Ishlaringlarning hammasida Allohdan ko'p mag'firat tilanglar. Shak shubsizki Alloh mag'firat tilgan kishiga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Shuning bilan Muzammil surasining tafsiri tugadi. Barliq hamdu sana alamlarning parvardigori Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Muddassir surasi. Makka nazil bo'lgan 56 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey vahiy nazil bo'lgan chaqda kiyimiga cho'mkinib oluvchi payg'ambar, tur. İnsanlarni Allohning azobidan ogohlantir. Parvardigoringni ulug'la, kiyimingni pok tut. Azobdan, ya'ni azobga qoldiradigan ishlardan yiroq bo'l. Ko'p ilish niyatida berma. Ya'ni bir kishiga biror sovg'a bersang, uningdan bergan narsangdan ko'proq narsa ilishni tama qilma. Parvardigoringning roziligi uchun qavmingdan yetgan arziyatga sabr qil. Surchilingan vaqt o kun qiyin kundir. Kafirlarga oson emasdir. Sura Muddassir 1-oyatdan 10-oyatgacha to'g'risida. Alaq surasining oyatlaridan keyin tunji bo'lib nazil bo'lgan oyatlar to'g'risida. Imom Buxoriy va Muslim Jabir ibn Abdullohdan payg'ambar alayhissalomning vahiy to'xtab qolgan muddat haqida so'zlab mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni men ketib to'satilla osmon tarafdan bir ovoz angladim. Beshimni ko'tarib osmonga qarsam, Hira g'orida yonimga kelgan farishta osmon bilan zimin oraliqida bir kelgan o'rindiqda o'tirgan holatda turibdi. Men uningda qo'rqib yerga yiqilib tushdim. Hoshim kelgandan keyin uyim kelib, meni yo'g'ib qo'yinglar dedim. Shuning bilan Alloh taolo ey vahiy nazil bo'lgan chaqda kiyimiga cho'mkilib olg'uchi payg'ambar, tur. İnsanlarni Allohning azobidan ogohlantir. Parvardigoringni ulug'la, kiyimingni pok tut. Azobdan, ya'ni Alloh azobga qoldiradigan ishlardan yiroq bo'l degan oyatni nazil qildi. Undan keyin vahiy orqa-orqadan to'xtamay nazil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomning Hira g'orida yonimga kelgan farishta degan so'zi bundan ilgari vahiy nazil bo'lganligini ko'rsatadi. Hadisda ko'rsatilgan farishta Jibril alayhissalomdir. Alloh
O Allah Taala'nın yaratgan Parvardigarının ismi bilen okuğun. O insanı laqtiqandan yaratdı. Okuğun. Parvardigarın en kerimlikdir. O kalem bilen xat yazishni o'rgatdi. İnsonga bilmagan narsalarni bildirdi. Alaq surasi 1-oyatdan 5-oyatgacha degan oyatlarini elib payg'ambar alayhissalomning qishig'a Hira g'origa kelgan edi. Shundan keyin bir mezgil vahiy to'xtadi. Ondan Jibril alayhissalom ikkinchi qatam vahiy elib keldi. İmam Ahmad Jabir ibn Abdullah'dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ondan bir mezgil vahiy to'xtab qoldi. Bir kuni men ketib o'tib to'satilla osmon tarafdan bir ovoz angladim. Beshimni ko'tarib osmon qarsam Hira g'orida yonimga kelgan farishta osmon bilan zamin oraliqiga bir kelgan o'rindiqda o'ltirgan holatda turibdi. Men undan qo'rqib yerga yiqilib tushdim. O'shimga kelgandan keyin uyimga kelib, meni yo'gab qo'yinglar dedim. Shuning bilan Alloh taolo ey vahiy nozil bo'lgan chaqda kimi cho'mkinib olg'uchi payg'ambar tur, insonlarni Allohning azobidan ogohlantir. Parvardigarning ulug'lar kimi paktut azobdan, ya'ni azobga qoldirgan ishlardan yiroq bo'l degan oyat nozil bo'ldi. Undan keyin vahiy orqa-orqadan to'xtamay nozil bo'ldi. İmam Tabarani İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Valid ibn Mughira Qurayshlarni tamoq etib chaqirdi. Ular tamoqni yeb bo'lgandan keyin Valid ibn Mughira Qurayshlarni tamoq etib chaqirdi. Ular tamoqni yeb bo'lgandan keyin Valid ularga Muhammad haqida nima deysizlar dedi. Ularning ba'zilari o sehrgardir dedi, ba'zilari o kahin emas dedi. Ba'zilari o shoirdir dedi, ba'zilari o shoir emas dedi. Ba'zilari balki o uning da'vatqani o'ginilgan sehrdir dedi. Ular o o'ginilgan sehrdir deb fikrda birlikka keldi. Bu xabar payg'ambar alayhissalomga yetib bordi. Shuning bilan uning ko'ngli yerim bo'ldi va beshini yo'gab cho'mkilib oldi. Shuning bilan Alloh taolo vahiy nozil bo'lgan chaqda kimi cho'mkinib olg'uchi payg'ambar tur, insonlarni Allohning azobidan ogohlantir. Parvardigoringni ulug'la, kimani pok tut, azobdan, ya'ni azobga qoldiradigan ishlardan yiroq bo'l. Ko'p ilish niyat berma. Ya'ni bir kishiga biror sovg'a bersa, uningdan bergan narsandan ko'proq narsa ilishni tamak qilma. Parvardigoringning roziligi uchun qavmingdan, ya'ni yetgan arziyatlarga sabr qil degan oyatni nozil qildi. Tur, insonlarni Allohning azobidan ogohlantir. Ya'ni bilingni bog'lab, insonlarni ogohlantirgin. Parvardigoringni ulug'la. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning kiyman baktut degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni kiygan kiyman halol kasbdan bo'lmay qolmasin. Muhammad ibn Sirin mundaq deydi. Kiymanni suv bilan yuvib pok tutqin. Ibn Zayd mundaq deydi. Mushriklar pokiz yurmaydi. Shunga Alloh Muhammad alayhissalomni pokiz yurishga, kiyimlarini pokiz yuvishga buyurdi. Ibn Jarir bu qarashga qo'shilgan. Said ibn Jubayr kiyimni pok tut degan oyat haqida mundaq deydi. Qalbingni va niyatlaringni pok tutqin. Muhammad ibn Ka'b Qurazi va Hasan Basri mundaq deydi. Yaxshi axloqli bo'lgin. Azobdan, ya'ni azobga qoldirgan ishlardan yiroq bo'l. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Butlardan yiroq turg'in. Mujohid, Ikrama, Qatada, Zuhri va Ibn Zayd qatorliqlarga mushunga o'xshash dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey payg'ambar, Allohga taqvodorlik qilishni davomlashtirgin. Kafirlarga va munofiqlarga itoat qilmagin. Ahzob surasi 1-oyatning bir qismi.
Musa qerindishi Harunga men qaytib kelgan qadar qavminga meni o'rinbosarim bo'lib turgan, ularning ishini tuzgin, buzuqchilik qiluvchilarning yo'lida mangmag'in dedi. A'rof surasi 142 oyatning bir qismi. Ko'p ilish niyati berma. Ya'ni bir kishiga biror sovg'a bersang, uningdan bergan narsangdan ko'proq narsa ilishni tamak qilma. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyat haqida mundaq deydi. Birovga ko'p narsa qaytirish ilish maqsadida narsa bermagin. Hasif Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi yaxshilikni ko'p qilaman deb ojizlab ketmagan deganlik bo'ladi. Parvardigoringning roziligi uchun qavmingdan yetgan arziyatga sabr qilgin. Mujohid bu oyat haqida mundaq deydi. G'olib va buyuk Parvardigoringning roziligi uchun qavmingdan yetgan arziyatlarga sabr qilgin. İbrahim Naxai mundaq deydi. G'olib va buyuk Allohning roziligi uchun bergan narsaning savobini sabrchanlik bilan kutgin. Qiyomat kunini asiltish to'g'risida. Sur chilingan vaqt u kun qiyin kundir. Kafirlarga oson emasdir. Bu oyatlar haqida Mujohid mundaq deydi. Chilindigan bu sur munguzga o'xshab ketadi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sur chalg'uvchi munguzni og'ziga qo'ygan. Sur chilishga qachon buyurilaman deb kutib peshanasini ko'tarib tursa, men qandoqmi ne'matdan bahuzur bahramand bo'la olmayman? Buni anglagan payg'ambar alayhissalomning sahobalari, ey Allohning payg'ambari, bizga nima ish qilishga buyursan dedi. Payg'ambar alayhissalom bizga Alloh ko'paydir, Alloh nimaga yashami, biz Alloh taologa tavakkul qilamiz, danglar dedi. Bu hadisni Imom Ahmad Tirmiziy rivoyat qilgan. O kun qiyin kundir, kafirlarga oson emasdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Kafirlar bu qiyin kundir deydi. Qamar surasi 8-oyatning bir qismi. Imom Hakim mundaq rivoyat qildi. Basira shahrining qozisi Zurara ibn Avfi jamoat bilan bomdod namozini o'qib, namozda bu surni o'qidi. U Alloh taolaning sur chilingan vaqt u kun qiyin kundir, kafirlarga oson emasdir degan oyatlariga yetib kelganda qattiq vaqirib tashildi. Ondan jon uzgan holda yiqilib tushdi. Alloh taolo uningga marhamat qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, men tanha yaratgan kishini, ya'ni Valid ibn Mughirani men qo'yib uningga nurg'un mol berdim. Uningga ko'z oldida turadigan o'g'illarni berdim. Uning obro'yini o'stirdim. Ondan u yana ko'p berishini tamak qiladi. Yo'q, ya'ni uning xolig'ini bo'lmaydi. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshi chiqdi. Uningga qattiq azobimni tetitaman. U payg'ambar va Qur'onni haqida o'ylandi. Qur'on to'g'riliq nima deyishni va qandoq bo'xton qilishni planladi. La'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Yana la'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Ondan u qaradi. Ondan qo'shimsin turdi va chiroyini purishtirdi. Ondan iymondan yuz o'rdi. Payg'ambarga ergashishdan takabburlik bilan bosh tortdi. Bu kalamulloh emas, faqat o'rganilgan sehrdir. Bu faqat inson so'zidir dedi. Uni men saqarga, ya'ni do'zaxga solaman. Saqarning nimaligini qandoq bilalaysan? U hech narsani qoldirmay, qo'ymay, balki kuydirib tashlaydi. U cho'ngliqidan insonning ko'zlariga yiroq musofirlardan ko'rinib turadi. Uningga 19 farishta muvakkildir. Sura Muddassir 11-oyatdan 30-oyatgacha to'g'risida. Qur'on sehrdir degan odamni qo'rqitish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Valid ibn Mughira degan mal'unni qattiq qo'rqitdi. Chunki Alloh uningga dunyoning ne'matlarini bersa, u Alloh taoloning ne'matlariga kafir bo'ldi. Uni kufrga tegishib, u ne'matning badliga Allohning oyatlaridan u Alloh taoloning ne'matlariga kafir bo'ldi. Uni kufrga tegishib, u ne'matlarning badliga Allohning oyatlaridan tandi. Bu oyatlar haqida bo'xtonlarni to'qidi va uni insonning so'zi deb da'vo qildi. Alloh uningga ato qilgan ne'matlarni bir-birlab sanab mundaq deydi.
Ey Muhammed, men tenha yaratgan kişini, yani Velid ibn Mughirani man koyuvet. Yani o anasının qorsqıdan yalğız halda, pul malsız, balsız çıktı. Ondan Allah onunğa nurgun mal rızq qilib berdi. Onunğa köz aldıda turadigan oğullarını, yani davamlıq onun yanında hazır bolduğan ticaret işleri bilenmi sefer qilib ketib qalalmaydigan oğullarını berdi. Çünkü onların ticaret işleri onların ornida onların qulları ve krallık adamları qılatdı. Oğulları bolsa atısının yanında oldurattı. Atısı bolsa oğullarıydan söynetti ve huzur alıttı. Sudi Abu Malik ve Asim İbni Ömer'nin yetişçe onlar 13 oğul iken. İbn Abbas ve Mücahid mundaqdaydı. Onlar 10 oğul idi. Onun oğullarının köp buluşu ve onların öz yanında buluşu mana bu mükemmel nimettir. Onun abroyunu üstürdüm. Yani onu türlük mal mülkке, öy cihazlarına ve başka narsalarga ega qildim. Ondan o yani köp bir şey temel qiladi. Yo'q, yani onun xalığını bulmaydı. Çünkü o bizning ayetlerimizga qarshi chiqdi. Yani bilib turib bizning ne'matlarimizga kufrlik qildi. Onunga qattiq azobimni tetitiman. Qatada İbn Abbasning bu ayet haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Cehennemde bir qoram taş bulup, kafir o taşның üstüde yüzüce qilib sürildi. Sudi mundaq deydi. Cehennemde seylik qoram taş bulup, kafir o taşның taşqı chiqishga mecburlandi. Mücahid mundaq deydi. O qattiq azobga duchor qilindi. Qatada mundaq deydi. Onunğa hiç aram berilmesden azab qilindi. O peygamber ve Kur'an haqida o'ylandi. Kur'an to'g'riliq nem deyishni ve qandaq bo'xton qilishni planladi. Yani o imandan yiroq bo'lganlik uchun biz haqiqatan onunğa qattiq azobni yaqinlashtiramiz. Chunki o Kur'an haqida so'rilib qolsa, Kur'an haqida nem deydiganligini o'yladi ve bo'xtonlarni to'qib chiqishni planladi. Lanet bolsun ki o qandaq planladı. Yani lanet bolsun ki o qandaq planladı. Bu onunğa qılınğan bedduadır. Ondan o qarıdı. Yani oy fikirleriga ve planlarına qayta qarab çıktı. Ondan qoşulmasını türdü ve çırayını pürüştürdü. Yani qapqını türdü ve çırayını qattiq pürüştürdü. Ondan imandan yüz ördü. Peygamber'e ergiştin tekebburluk bilen baş tarttı. Yani o haqdan yüz ördü. Kur'an'a boysunishdan baş tartgan halda arqaga tekebburlik bilen baş tartdı. Yani o haqdan yüz ördü. Kur'an'a boysunishdan baş tartgan halda arqaga dajidi. Bu kalamullah emas, fakat öğrenilgen sihirdir. Yani bu sihir bulup Muhammed onu özüden burunqilardan naql qildi ve onlardan hikaye qilib so'zlaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallahu anhuma bu laneti haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni Velid ibn Mughira Abu Bakr Siddiqning qishig'iga kirib, undan Qur'on haqida so'raydi. Abu Bakr uningga tegishli javob bergandan keyin o Qurayshlarning qishig'iga chiqib, Muhammad ajoyib so'zlarni qildikan, Allohning nomi bilan qasam, agar Velid dinni o'zgarsa, albatta Qurayshlarning dinni o'zgartirdi deyishdi. Buni olgan Abu Jahl ibn Hisham Allohning nomi bilan qasamki, sizlar ansirab ketmanglar, Velidning ishini o'zim to'g'rilayman dedi. Ondan o Velidning uyiga berib, onunğa qavminga qaramamsan, ular sana berish uchun sadiq to'plabdi dedi. Velid mening mol mulkim va bolalarim onundan ko'p emasmi dedi. Abu Jahl onunğa ularning so'zlab yurishcha sen haqiqatan Abu Bakrning uyiga uni tamoqini tamoq qilib kiribsan. Allohning nomi bilan qasamki, men Abu Bakr, Ömer ve Muhammed qatorliqlarning qishig'iga hargiz yaqin yo'lmayman. Muhammadning so'zlari faqat o'rganilgan sehrdir dedi. Shuning bilan Alloh payg'ambari Muhammad alayhisalomga: "Ey Muhammad, men tanha yaratgan kishini, ya'ni Velid ibn Mughirani men qo'yvat. Uningga nurg'un mol berdim. Uning ko'z oldida turadigan o'g'illarni berdim.
Onun obro'yini o'stirdim. Ondan u yana ko'p berishini tama qildi. Yo'q, ya'ni uning xolig'in bo'lmaydi. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshi chiqdi. Uningga qattiq azobimni tetitaman. U payg'ambar va Qur'on haqida o'ylandi. Qur'on to'g'riliq nima deyishni va qandoq bo'xton qilishni planladi. La'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Yana la'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Ondan u qaridi. Ondan qo'shilmasini turdi va chiroyini purishtirdi. Ondan iymondan yuz o'rdi. Payg'ambarga ergashishdan takabburlik bilan bosh tortdi. Bu kalomulloh emas, faqat o'rganilgan sehrdir. Bu faqat inson so'zidir dedi. Uni men saqarga, ya'ni do'zaxga solaman. Saqarning nimaligini qandoq bilalaysan? U hech narsani qoldirmaydi, qo'ymaydi, balki kuydirib tashlaydi degan oyatlarni nozil qildi. Qatada mundaq deydi: aytishlarga qaraganda Valid Allohning nomi bilan qasamki, men haqiqatan Muhammadning aytgan so'zlariga qarab chiqdim. Uning so'zi she'rga o'xshamaydi. Uning so'zi haqiqatan huzur beg'ishlovchi, chiroyli va go'zaldir. Uning so'zi albatta ustunlikka erishadi. Uning oldida boshqa so'zlar ustunlikka erisholmaydi. Uning so'zining sehr ekanligida shak qilmayman degan. Shuning bilan buni oyatlar nozil bo'lgan. La'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Yana la'nat bo'lsinki, u qandoq planladi. Ondan u qaridi, ondan qo'shilmasini turdi va chiroyini purishtirdi. Ya'ni u qopqini turdi va chiroyini qattiq purishtirdi. Uni men saqarga, ya'ni do'zaxga tashlab solaman. Ya'ni men uni saqarga degan do'zaxga cho'ndiraman. Saqarning nimaligini qandoq bilalaysan? Bu oyat saqar degan do'zaxning o'tidan qo'rqitish va tutish uchun kelgandir. Ondan Alloh taolo Allohning qo'ygan tövendagi oyatida ochiqlashtirib mundaq deydi: u hech narsani qoldirmaydi, qo'ymaydi, balki kuydirib tashlaydi. Ya'ni ularning go'shtlarini, paylarini va terilarini almashtirdi. Ular bu azobda mangu qoladi. Ular o'lmaydi va rahat yashay olmaydi. Bu oyatni Ibn Burayd, Abu Sinan va boshqalar shunday tafsir qilgan. U cho'nliqidan insonlarning ko'zlariga yaqin musobalardan ko'rinib turadi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: u o't insonlarning terilarini qattiq kuydirib tashlaydi. Ibn Abbos mundaq deydi: u o't insonning chiroyini kuydirib tashlaydi. Uningga 19 farishta muvakkildir. Ya'ni u do'zaxga nihoyat cho'ng va qattiq qo'pol zabaniylar mas'uldir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz do'zax muvakkillerini faqat farishtalardan qildik. Biz ularning soni bilan faqat kofirlarni sinadik. Taki ahli kitob o'zlarining samoviy kitoblaridagi bu sonni ko'rib, Qur'onning haq ekanligiga iymon etqay. Müminlarning payg'ambar alayhissalomning bergan xabariga ishonganliklaridan va ahli kitobning Qur'on xabarlarining Tavrat, Injildagi xabarlarga uyg'un ekanligini e'tirof qilganligidan iymoni kuchaygan. Ahli kitob va mu'minlar bundan shaklanmaydi. Dillarida kesal borlar, ya'ni munofiqlar, kofirlar bu misoldan Alloh nimani iroda qiladi deydi. Allah mushunda xohlagan odamni gumroh qiladi, xohlagan odamni hidoyat qiladi. Parvardigoringning qo'shonini, ya'ni farishtalarning sonining ko'pligini, ularning kuch-quvvatini va ularning yoritilishidagi cho'ngligini faqat u o'zi biladi. Bu ya'ni Alloh bayon qilgan do'zax faqat insonlar uchun vaz-nasihatdir. Yo'q, ya'ni u masxara qiluvchilar qabih qilmishlaridan yonsin. Oy bilan qasamki, o'tib ketgan kecha bilan qasamki, yo'rg'an subhi bilan qasamki, shubsizki do'zax balolaridan biridir. Uni qandoqmi masxara qilsalar va uningga chimpitmaysizlar. U insonlarni ogohlantiruvchidir. Sizlardan jannatga ilgirlashni xohlagan yoki do'zaxdan chekinishni xohlagan odamni ogohlantiruvchidir. Sura Muddassir 31-oyatdan 37-oyatgacha to'g'risida.
Cehennemni boshqaruvchi farishtalarning soni va kafirlarning bu vaqtda aytganlari to'g'risida. Biz do'zax muakkalarini faqat farishtalardan qildik. Ya'ni do'zaxni boshqaruvchilarni rahim qilmaydigan qattiq qo'l farishtalardan qildik. Bu oyat Quraysh mushriklariga berilgan raddiyadir. Chunki do'zaxni boshqaruvchi farishtalarning soni bayon qilingan chaqda Abu Jahl: "Ey Quraysh jamasi, sizlardan 10 odam do'zaxni boshqaruvchilardan birisiga teng kelolmamdi. Agar shunday qilsanglar, ularni yengizlar" dedi. Shuning bilan Alloh undaq dedi: "Biz do'zax muakkallarini faqat farishtalardan qildik. Ya'ni qattiq qo'l farishtalardan qildik. Ularga hech narsa teng kelolmaydi. Ular yengilmasdir." Aytilishicha, Kelda ibn Usayd bir odam bo'lib, u: "Ey Quraysh jamasi, sizlar do'zaxni boshqaruvchilardan 2ga tetanglar, qolgan 17siga men o'zim tetiyman" dedi. U o'zining kuchiga ishongan edi. U kuchlinkir odam bo'lib, zamondoshlarining aytishicha, u kalla terisining ustida turdi ekan. 10 odam bir bo'lib terini uning putining ostidan sug'ura olmoqchi bo'lib tortar ekan. Teri yirtilib ketdi ekan, lekin uni o'rnidan mindirilolmaydi ekan. Biz ularning soni bilan faqat kafirlarni sinadik. Ya'ni biz faqat insonlarni sinash uchun do'zaxni boshqaruvchi farishtalarning sonini 19 deb bayon qildik. Toki ahli kitob o'zlarining samaviy kitoblaridagi bu sonni ko'rib, Qur'onning haq ekanligiga iymon etqay. Ya'ni ular bu payg'ambarning haq payg'ambar ekanligini bilgay. Chunki u o'zlarining qo'llarida bar bo'lgan uningdan ilgariki payg'ambarlarga nazil qilingan samaviy kitoblarga uyg'un so'zlaydi. Mu'minlarning payg'ambar alayhissalomning bergan xabariga ishonganliklaridan va ahli kitobning Qur'on xabarlarining Tavrat, Injildagi xabarlarga uyg'un ekanligini e'tirof qilganligidan iymoni kuchaygan. Ahli kitob va mu'minlar buningdan sheklanmaydi. Dillarida kesal borlar, ya'ni munofiqlar, kafirlar bu misoldan Alloh nimani iroda qildi deydi. Ya'ni ular bu misolni bayon qilishga hikmat nima deydi? Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Alloh shunday xohlagan odamni gumroh qiladi. Xohlagan odamni hidoyat qiladi." Ya'ni bu misoldan va buningga o'xshagan misollardan ba'zi odamlarning dillaridagi iymon kuchaydi. Ya'ni ba'zilarining dillarida iymon bo'lsa, tavrab turadi. Buning yetarli hikmati va keskin dalil fakti Allohga xosdir. Alloh taolaning qo'shig'ini faqat Alloh taolaning o'zi bildiganligi to'g'risida. Parvardigoringlarning qo'shig'ini, ya'ni farishtalarning sonining ko'pligini, ularning kuch-quvvatini va ularning yaratilishdagi cho'ngligini faqat u o'zi biladi. Ya'ni har qanday gumoniy qarash bilan qaraydiganlar Alloh taolaning farishtalarining sonini faqat 19 deb xato o'ylab qolmasin. Ularning sonini va ko'pligini faqat Alloh taolo o'zi biladi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan Isro haqidagi hadisda payg'ambar alayhissalom 7-qavat osmondagi Baytul Ma'murni sifatlab mundaq deydi: "U uyga kunda 70 ming farishta ibodat qilg'ili kirdi ekan. Farishtalarning ko'pligidan ularga yana bir qitim u uyga kirishiga navbat tegmaydi ekan." Bu Alloh taolo bayon qilgan do'zax faqat insonlar uchun vaz nasihatdir. Yo'q, ya'ni u masxara qilg'uvchilar qabih qilmishlaridan yonsin. Oy bilan qasamki, o'tib ketgan kecha bilan qasamki, shubhisizki do'zax balolardan biridir. Uni qandoq masxara qilsizlar va uningga tishim bitmaysizlar. Ibn Abbos, Mujohid, Qatada, Zakhok va salaf ulamolaridan bir qancha kishi mundaq deydi: ya'ni sifatlangan u do'zax balolarining eng cho'ngidir. U insonlarni ogohlantiruvchidir. Sizlardan jannatga ilgirlashni xohlagan yoki do'zaxdan chekinishni xohlagan odamni ogohlantiruvchidir.
ya'ni do'zax ogohlantirishni qabul qilishni, haqiqat tarafga hidoyat tepishni yoki do'zaxdan chekinib uningga orqani qilib do'zaxdan yuz o'rishni xohlagan odamni ogohlantiruvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Har inson qilmishlari tufaylidan do'zaxda mahbusdir. Faqat ashabi yamin, ya'ni saodatmand mo'minlar buningdan mustasno. Ular jannatlarda bo'lib, gunohkorlardan sizlarni do'zaxga kirgizgan nima deb so'raydi. Ular javoban aytadi: Biz namoz o'qimadik, miskinlarga taom bermadik. Biz behuda so'z qilguvchilar bilan billa behuda so'z qilatdik. Qiyomat kunini inkor qilatdik. Toki biz o'lguncha shunda qildik. Shafaat qilguvchilarning shafaati ularga foyda bermaydi. Ya'ni ularni Allohning azobidan qutqizadigan shafaatchi qabul qilinmaydi. Ular nimishqa vaz, ya'ni Qur'ondan yuz o'riydi. Go'yo ular yo'lbosdan qochgan yov eshaklaridir. Ya'ni mushriklar Muhammad alayhissalomni ko'rganda undan xuddi yo'lbosni ko'rib qochgan yov eshaklarda qochadi. Balki ulardan har kishi o'ziga ochiq sahifalar berilishini xohlaydi. Ya'ni ular Allohning Muhammad alayhissalomga nazil qilgan kitobida kitob nazil qilishini tama qildi. Yo'q, ya'ni ular mundaq tamadan yonsin. Balki ular oxiratdan qo'rqmaydi. Yo'q, muqarrarki u ya'ni Qur'on va nasihatdir. Ular o'zlarining baxtiyor bo'lishini ko'zlaydigan bo'lsa, Qur'on ularning vaz nasihat ilishiga yetarlikdir. Xohlagan odam uningdan vaz nasihat oladi. Ular faqat Alloh xolisa ondan vaz nasihat oladi. Alloh bandalari qo'rqishga tegishli zotdir. Bandalarini mag'firat qilishga loyiq zotdir. Sura Muddassir 38-oyatdan 56-oyatgacha to'g'risida. Jannat ahli bilan do'zax ahlining orasida bo'lgan suhbat to'g'risida. Har inson qilmishlari tufaylidan do'zaxda mahbusdir. Ibn Abbos va boshqalardan bu oyat haqida mundaq deydi: Qiyomat kuni har qanday inson o'zining amali tufaylidan jazoga tortiladi. Faqat ashabi yamin, ya'ni saodatmand mo'minlar buningdan mustasno. Ular jannatlarda bo'lib, gunohkorlardan sizlarni do'zaxga kirgizgan nima deb so'raydi. Ya'ni jannat ahli jannatning esil ko'rpalarida turib, do'zaxning qa'rida turgan gunohkorlardan sizlarni do'zaxga kirgizgan nima deb so'raydi. Ular javoban aytadi: Biz namoz o'qimadik, miskinlarga taom bermadik. Ya'ni biz Parvardigorimizga ibodat qilmadik. Bizning tipimizdan bo'lgan Allohning bandalariga yaxshilik qilmadik. Biz behuda so'z qilguvchilar bilan billa behuda so'z qilatdik. Ya'ni biz o'zimiz bilmaydigan narsalarni bilarmanlik qilib so'zlab yuratdik. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Har qanday bir ozg'un behuda so'zlarni qilib qo'ysa, bizmo uning bilan billa azotdik. Qiyomat kunini inkor qilatdik, toki biz o'lguncha shunda qildik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajaling yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Imom Bayhaqi payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Osmon ibn Maz'unga haqiqatan Parvardigori tarafdan o'lim keldi. Shafaat qiluvchilarning shafaati ularga foyda bermaydi. Ya'ni ularni Allohning azobidan qutqizadigan shafaatchi bo'lmaydi. Ularga butun ahli zamin shafaat qilgan taqdirdami, ularning shafaati qabul qilinmaydi. Ya'ni kimki mazkur sifatlar bilan sifatlangan, qiyomat kuni uningga hech kimning shafaati foyda bermaydi. Chunki shafaat qilishga o'rni bor odam bo'lsa, ondan foyda beradi. Biroq kimki Allohning oldiga kafir holatda keldikan, shak shubsizki u cho'qim do'zaxga kirdi. U do'zaxda mangu qoldi. Kafirlarning haqdan yuz o'rganligini va ularning haqga tutgan pozitsiyasini ayblash to'g'risida.
Ular nemishqa vaz, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydi. Ya'ni sening atrofingdagi ana shu kofirlarga nima bo'ldi ekan? Sen ularni haqqa da'vat qilsang va ularga haqni eslatsang, ular undan yuz o'raydi. Go'yo ular yo'ldan qochgan yov eshaklardir. Ya'ni bu mushriklar Muhammad alayhisalomni ko'rganda undan xuddi yo'lni ko'rib qochgan yov eshaklardek qochdi. Bu oyat haqida Abu Hurayra mundaq deydi: ular haqdan qochishqa va undan yuz o'rishda go'yo o'zini ovlamoqchi bo'lgan yo'ldan qochgan yov eshakka o'xshaydi. Balki ulardan har kishi o'ziga ochiq sahifalar berilishni xohlaydi. Ya'ni ular Allohning Muhammad alayhisalomga nazil qilingan kitobidek kitob nazil qilishni ta'min qiladi. Mujahid va boshqalar bu oyat haqida mundaq deydi: ana shu mushriklarning har biri o'ziga xuddi Alloh payg'ambar alayhisalomga nazil qilgan Qur'onga o'xshash bir kitob nazil qilishni xohlaydi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: ularga Muhammad alayhisalomning rost payg'ambarligini ko'rsatadigan biror mo'jiz kelgan chaqda ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiz berilmagan, uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. Hijr surasi 90-oyat to'g'risida 99-oyat to'g'risida oyat. Qatada bir rivoyatda mundaq deydi: ular yaxshi amal qilmay turib o'zlarining gunohsiz ekanligiga isbot berilishni xohlaydi. Yo'q, ya'ni ular mundaq tamadan yonsin, balki ular oxiratdan qo'rqmaydi. Ya'ni ularning oxiratga iymon etmasligi va qiyomatning cho'qim bo'lganligini inkor qilishi halok qildi. Qur'onning vaznasat ekanligi to'g'risida. Yo'q, muqarrarki u ya'ni Qur'on vaznasatdir. Ular o'zlarining baxtiyor bo'lishini ko'zlaydigan bo'lsa, Qur'on ularning vaznasat ilishiga yetarlidir. Xalqan odam undan vaznasat oladi. Ular faqat Alloh xolasa undan vaznasat oladi. Alloh taolo va bu haqda iymon etgan faqat Alloh xolganlar undan sizlar xohlaysizlar, ya'ni hamma ish Allah'ın xohishiga bog'liqdir. Allah haqiqatan hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. An'am surasi 124-oyatning bir qismi. Allah bandalari qo'rqish tegishli zotdir. Bandalarini mag'firat qilishga loyiq zotdir. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Allah bandalarining qo'rqishiga tegishli zotdir. Allah gunohlaridan tavba qilgan va Alloh tarafga qaytgan kishining gunohlarini mag'firat qilishga loyiq zotdir. Shuning bilan Muddassir surasining tafsiri tugadi. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomat surasi Makka da nazil bo'lgan 40 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomat kuni bilan qasamki, o'zini malomat qiluvchi nafsi bilan qasamki, sizlar cho'qim tirildirilsizlar. Cho'qim sizlardan hisob ilindi. İnsan, ya'ni kafir bizni o'zining chirib tarqalib ketgan sumaklarini jam'i qila olmaydi deb gumon qilamdi. Undaq emas. Ya'ni uning sumaklarini jam'i qilamiz. Uning eng inchka, eng nozik bo'lgan barmoqlarini asli keltira olamiz. Balki inson kelgusi hayotida gunohda azvaylamoqchi bo'ladi. U masxir qilish yuzidan qiyomat kuni qachon bo'ladi deb so'raydi. Ko'zlar torlashgan, oyning nuri o'chgan, kun bilan oy birlashtirilgan chaqda inson bu kunda qochadigan joy qayerda deydi. Yo'q, Allohning azobidan qochadigan panohgoh yo'qdir. Bu kunda qarorgoh Parvardigoringning tarafidadir. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallari uqtiriladi. Balki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. U o'zini aqlash uchun qancha o'zir aytgan taqdirdimi o'zirsi qabul qilinmaydi. Sura Qiyomat 1-oyatdan 15-oyatgacha to'g'risida. Qiyomat kuni qayta tirilishning bo'lganligiga qasam qilish va hiyla qilg'uvchilarning hiylasiga berilgan raddiya to'g'risida.
Allah Taala'nın bu yerde qasam qilishi bilan isbotlamoqchi bo'lgan narsasi qayta tirilishning haq ekanligini isbotlash va qiyomat kuni tan qayta tirilmaydi deydigan nadan bandalarga raddiya berishdir. Şuna Allah Taala mundaq dedi: Qiyomat kuni bilan qasamki, o'zini malomat qiluvchi nafsi bilan qasamki, sizlar cho'qim tirildirsizlar. Cho'qim sizlardan hisob elindi. Qatada Allah Taala qiyomat kuni va o'zini malomat qiluvchi nafsning har ikkilisi bilan qasam qildi. Dedi. İbn Abbas va Said ibn Jubayrlarmo shundaq dedi. Qiyomat kuniga hammaga tanishliq, ammo oyatdagi o'zini malomat qiluvchi nafsning qandoq nafs ekanligida olimlarning tövendikidek o'xshamagan qarashlar bor. Qurra ibn Xolid Hasan Basrining bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolaning nomi bilan qasamki, shak shubhisizki, men mu'min kishini, men bu so'zim bilan nimani maqsad qildim? Men bu bir qatamliq tamqim bilan nimani ko'zildim va bu o'yin bilan nimani maqsad qildim deb o'ziga o'zi malomat qiluvchi ko'raman. Ammo yomon odamni bo'lsa o'ziga malomat qilmasdilla qadam oldiga mang'alligini ko'raman deganligini rivoyat qildi. İbn Jarir Said ibn Jubayrning bu oyatning ma'nosi haqida o nafsidan yaxshilikqa va yomonlikqa malomat qiluvchi nafsi ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qildi. Bu haqda Ikramadanmi shundoq rivoyat qilindi. Ali ibn Abu Nujay Mujahidning o nafsidan yaxshi ishlarni qilmay o'tkazib etganligiga pushaymon va malomat qildigan nafsi maqsad qilindi deganlikni rivoyat qildi. İnsan yani kafir biz o'zining chirib tarqilib ketgan suyaklarini jam'i qilolmaydi deb gumon qilamdi. Yani inson bizni qiyomat kuni uning suyaklarini va bu yerdan to'plab o'z asliga qaytarolmaydi deb gumon qilamdi. Undaq emas. Yani uning suyaklarini jam'i qilamiz. Uning eng inchika, eng nozik bo'lgan barmoqlarini asliga keltira olamiz. Yani undaq emas. Biz uning suyaklarini hatta barmoqlari qadar chechilib ketgan yerlardan yig'ib to'playmiz. Bizning qudratimizni suyaklarni to'plashga yetadi. Agar biz xohlasak, insonni uning barmoqlarining uchlarini teksh qilgan holatda qilib tirildiramiz. Belki inson kelgusi hayotida gunohda azbaylamoqchi bo'ladi. Said ibn Abbasning bu oyatning ma'nosi inson oldiga qadam mangishni ko'zlaydi deganlikdir. Deganlikni rivoyat qildi. Mujahid bu oyatning ma'nosi inson oldiga qarg'ularcha mangmoqchi bo'ladi deganlikdir dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning bu oyatning ma'nosi haqida uningdan qiyomat kunini inkor qilgan kafir maqsad qilindi deganlikni rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Zaydmo shundoq dedi. Shuna Alloh taolo uning orqasidan mundaq dedi. O masxir qilish yuzidan qiyomat kuni qachon bo'ladi deb so'raydi. Yani o qiyomat kuni qachon bo'ladi deb so'raydi. Bu savolni qiyomatning bo'lishini yiroq sanab va qiyomat kunining haqiqiy borligini inkor qilib so'ragan Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular agar sizlar rasul bo'lsanglar bu va'da, ya'ni sizlar bizni qo'rqitayotgan azob qachon ishga oshadi deydi. Aytqinki, sizlarga azob uchun va'da qilingan bir kun borki, uningdan birdammi ilgari keyin bo'lmaysizlar. Saba surasi 29-30 oyatlar. Alloh taolo bu surada mundaq deydi. Ko'zlar to'rlashgan, ya'ni ko'zlar alaqsad bo'lib ketadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Bu kunda ular boshlarini ko'tarib olg'a qarab chopadi. Ko'zlari ichilib qoladi. Tang'irqanlikdan dillari aql idrokdan xoli bo'lib qoladi. İbrahim surasi 43-oyat. Ya'ni ular alaqsad bo'lib, u yerga qaraydi. Lekin ular baq qo'rqib ketganlikdan ularning ko'zlari bir narsa ustida to'xtab turmaydi. Ba'zi olimlar Alloh taolaning ko'zlar to'rlashgan degan oyatini boshqa bir xil qiroat bilan o'qidi. Bu xil qiroatga asosan bu
Ayet yani ilgirideki ma'niga yaqin ma'ni berdi. Yani qiyomat kuni ko'zlar o kundagi ahvollarning qo'rqinchli va ishlarning ig'ir ekanligidan aloqsad bo'lib, chekchiyib va to'rilishib ketadi. Oyning nuri o'chgan kuni bilan oy birlashtirilgan chaqda Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida kun bilan oyning nuri o'chgan chaqda dedi. İbn Zeyd bu oyatning tafsir qilganda bu oyatning ma'nosini Alloh taolaning kunning nuri o'chgan chaqda, yulduzlar to'kilgan chaqda degan oyatining ma'nosi bilan o'xshash ekanligini bayon qildi. İnson bu kunda qochadigan joy qayerda deydi. Yani insan qiyomat kuni shu qo'rqinchli ishlarni, yani ko'zlarining to'rlashgan, oyning nurining o'chgan va kun bilan oy birlashtirilganligini o'z ko'z bilan ko'rganda qochib ketmoqchi bo'lib, qochib panohlanadigan joy qayerda deydi. Alloh taolo unga bunday dedi: "Yo'q, Allohning azobidan qochadigan panohga yo'qdir. Bu kunda qarorga Parvardigoringning tarafidadir." İbn Mas'ud, İbn Abbas, Said ibn Jubayr ve bir türküm selef alimleri bu ayetning ma'nosi haqida ular Alloh taolaning azobidan qutulolmaydi dedi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: "Bu kunda sizlar qochadigan joy topilmay qoladi. Qilmishinglar nomi amalinglarga yiziqlik bo'lganligi, a'zoyinglar uniga guvoh bo'lganligi uchun sizlar uni inkor qila olmaysizlar." Shura surasi 47-oyatning bir qismi. Shuningdek Alloh taolo bu surada bunday dedi: "Yo'q, Allohning azobidan qochadigan panohgoh yo'qdir. Ya'ni sizlar uchun sizlar panohlanadigan yer yo'q. Shunga Alloh taolo bunday dedi: Bu kunda qarorga Parvardigoringning tarafidadir." Qiyomat kuni insonning barliq qilmishlarining uning oldida bo'lganligi to'g'risida. Bu kunda insonga cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, ilgari oxir qilgan amallari uqtiriladi. Yani insonga ko'nisi bo'lsin, yangisi bo'lsin, burunqisi bo'lsin, keyingisi bo'lsin, kichiki bo'lsin, cho'ngi bo'lsin, qilgan hamma qilmishlari uqtiriladi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: "Ular qilgan atkanlarining hammasining nomi amaliga xotirlanganligini ko'rdi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi." Kaf surasi 49-oyatning bir qismi. Shuningdek Alloh taolo bu yerda bunday dedi: "Belki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. U o'zini aqlash uchun qancha o'zira aytgan taqdirdimi, o'zisi qabul qilinmaydi. Ya'ni inson qancha o'zira aytsimi va qilmishlaridan tinib olsimi, o'ziga o'zi guvohchidir va nima qilganliklarini bilguchidir." Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: "Uningga nomi amalingni o'qigan bugun o'zingga, ya'ni bu qilmishlaringga o'zing guvoh bo'lishing kifoya" deyildi. Isro surasi 14-oyat. Belki inson o'ziga, ya'ni qilgan yomon ishlariga o'zi guvohdir. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning insonga guvohchi bo'lgan uning quloqi, ko'zi, ikki qo'li, ikki puti va boshqa a'zolaridir deganligini rivoyat qildi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida inson o'ziga o'zi guvohdir dedi. Yana bir rivoyatda Qatada xolisam Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men insonni o'zining gunohiga ko'z solmasdan kishilarning kamchiliklariga va gunohlariga ko'z soldigan ko'rdim deyman dedi. Rivoyat qilinishicha Injilda inson sen o'zingdagi xurmaning tupidek bir narsani ko'rmay tashlab qo'yib, qarindishingning ko'ziga qo'nib qolgan to'pini ko'ramsan deb yozilganmish. U o'zini aqlash uchun qancha o'zira aytgan taqdirdimi, o'zrisi qabul qilinmaydi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida: agar inson o'zini qo'g'dab jidallashsa, ya'ni u o'ziga guvohdir dedi. Qatada agar u kunda yolg'on yovdoqlar bilan o'zira aytsa, o'zrisi qabul qilinmaydi dedi. Sudi agar u o'zining paktlarini o'tirib qo'ysa, u qabul qilinmaydi dedi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Andın ular faqat o'zri aytib, dunyodagi chaqlardikiga o'xshash yolg'onga iltijo qilib, Parvardigorimiz Alloh bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik deydi. An'am surasi 23-oyatning bir qismi. O kunda Alloh o'lganlarning hammasini tirildirdi. Ular dunyodagi chaqlarida biz musulmonmiz deb yolg'ondan ularga qasam ichgandek Alloh qasam ichdi. Ular bu qasamning o'zlariga foyda bo'ladi deb o'ylaydi. Agah bo'linglarki, ular haqiqatan yolg'onchilardir.
Mücadele suresi 18-oyat. O özünü aqlash uchun qancha o'zri aytgan taqdirdimi o'ziriz qabul qilinmaydi. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning bu oyatdan ko'zda tutildigini, yomon ish qilgan odamlarning aytadigan uzrlaridir. Sen Alloh taolaning tövendiki oyatlarini anglamadingmi deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo yomon ish qilganlarning har xil gaplar bilan o'zri aytadiganligini bayon qilib mundaq dedi. Bu kunda zolimlarning aytgan o'zrisining foydasi bo'lmaydi. Ularning tavba qilishi ya itoat qilishi bilan Allohni rozi qilishimi talab qilinmaydi. Shu kunda ular o'zlarining Allohga barobar ekanligini bildiriladi. Nahl surasi 87-oyatning bir qismi. Ular kufrni ixtiyor qilib o'zlariga ziyon solgan sharoitda farishtalar ularning jonlarini oladi. Ular bo'ysunganliklarini bildirib, biz hech qanday yomon ish qilmadik deydi. Undaq emas. Alloh sizlarning qilmishinglarni haqiqatan to'liq bilguchidir. Nahl surasi 28-oyat. Ondan ular faqat o'zlari aytib, dunyodagi chaqlardagi o'xshash yolg'onga iltijo qilib, Parvardigorimiz Alloh bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik deydi. An'am surasi 23-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Sana Jibril orqali vahiy nozil bo'layotganda uni esingga elish uchun oldirab tilingni midirlatma. Uni to'plash va o'qib berish bizning mas'uliyatimizdir. Sana uni o'qib berganimizda, ya'ni Jibril sana o'qib berganda uning o'qishiga ergashgin. Ondan uni tushuntirib berish bizning mas'uliyatimizdir. Ey mushriklar jamoasi, hargiz undaq emas. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish sizlar gumon qilgandek yo'q ish emas. Balki sizlar bu dunyoni do'st tutsizlar, oxiratga ko'ngil bo'lmaysizlar. Bu kunda saodatmanlarning yuzlari nurliq bo'ladi. Ular Parvardigoriga qarab turadi. Bu kunda nurg'un yuzlar tutuq bo'ladi. O'zlarining cho'ng mushkullikka duchor bo'lganligiga ular jazman ishonadi. Sura Qiyomat 16-oyatdan 25-oyatgacha to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga vahiyni topshirib elishning o'rgatilishi to'g'risida. Mana bu Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga uning farishtadan vahiyni qanday topshirib olganligini o'rgatishidir. Chunki payg'ambar alayhissalom vahiyni topshirib elishga oldirib ketdi va uni farishtalar bilan tangli o'qiydi. Shuning bilan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni farishta uningga vahiyni ilib kelganda farishtaga quloq solishga buyurdi. Vahiyni payg'ambar alayhissalomning dilida to'plashga, uning vahiyni Alloh taolo tushirgandek ado qilishga, uningga osonchilik yaratib berishga va vahiyni uningga ro'shan, ochiq bayon qilib berishga o'zining kepil ekanligini bayon qildi. Bu bir necha bosqich bo'lib, Alloh taolo birinchi bosqichda vahiyni payg'ambar alayhissalomning diliga to'playdi. Ikkinchi bosqichda vahiyni payg'ambar alayhissalomga o'qitadi va uchinchi bosqichda vahiyning ma'nosini payg'ambar alayhissalomga ochiqlab berdi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Sana Jibril orqali vahiy nozil bo'layotganda uni esingga elish uchun oldirab tilingni midirlatma. Ya'ni Qur'onni o'qishga oldirab tilingni midirlatma. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Allah zati sifati jihatda bütün mahluqotdan ustundir. Haq podshohdir. Ey Muhammad, sana Qur'onning vahiysi tamomlanishdan burun o'qishga oldirab ketmagin. Ya'ni Jibril sana Qur'onni o'qib berayotganda billa o'qishga oldirab ketmay, u tilovatidan fariq bo'lguncha tanishib turg'in. Parvardigorim ilmimni ziyoda qilgin degin. Taha surasi 114-oyat. Uni to'plash va o'qib berish bizning mas'uliyatimizdir. Ya'ni uni sening dilingga to'plash va uni sana o'qitish bizning mas'uliyatimiz. Sana uni o'qib berganimizda, ya'ni Jibril sana o'qib berganda, ya'ni Jibril uni sana Alloh taolaning nomidan o'qib berganda, uning o'qishiga ergashgin. Sen uningga quloq solgin. Ondan uni xuddi Jibril sana o'qib bergandek o'qigin. Ondan uni tushuntirib berish bizning mas'uliyatimizdir. Ya'ni biz uni dilingda to'plab va uni sana o'qib berib bo'lgandan keyin
Uning ma'nosini biz sana xalığınımız va yo'lga qo'yganimizdek bayon qilib beramiz va ro'shanlashtirib beramiz. İmam Ahmad İbn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tushirilgan vahiyni yod elishning qattiq amalini qilib, ikki kalpukini midiriltib ketdi. İbn Abbasdan hadis rivoyat qiluvchi kishi İbn Abbas menga menma ikki kalpukumni xuddi payg'ambar alayhissalom ikki kalpukini midirlatgandek midiriltiman dedi. Said menga menma ikki kalpukumni xuddi İbn Abbas ikki kalpukini midirlatgandek midiriltiman dedi. Payg'ambar alayhissalom kalpukini midirlatganlik uchun Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Sana Jibril orqali vahiy nozil bo'layotganda uni esinga elish uchun aldırab tilingni midirlatma. Uni to'plash va o'qib berish bizning mas'uliyatimizdir. Sen uni o'qib berganimizda, ya'ni Jibril sana o'qib berganda, uning o'qishiga agashgin. Ya'ni uningga quloq solgin, shuk turgin. Ondan uni tushuntirib berish bizning mas'uliyatimizdir. Payg'ambar alayhissalom bu oyat tushgandan keyin Jibril alayhissalom vahiyni o'qib berganda uni tinglab turib, u ketganda uni xuddi Jibril alayhissalom o'qib bergandek o'qiydi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Lekin bu hadisni Imom Buxoriy mundaq rivoyat qildi. Jibril payg'ambar alayhissalomning qishiga kelganda payg'ambar alayhissalom beshini egib gap qilmay shuk turadi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalom ketgandan keyin vahiyni xuddi Alloh taolo va'da qilgandek o'qiydi. Qiyomat kunini inkor qilishning sababi bo'lsa, dunyoni yaxshi ko'rish va oxiratdan g'aflatda yashash ekanligi to'g'risida. Ey mushriklar jamoasi, hargiz undaq emas. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish sizlar gumon qilgandek yo'q ish emas. Balki sizlar bu dunyoni do'st tutasizlar, oxiratga ko'ngil bo'lmaysizlar. Ya'ni ularning qiyomat kuni Alloh taolo payg'ambariga tushirgan haq vahiyni va katta Qur'onni inkor qilishiga sababchi bo'lgan narsa bo'lsa, ularning faqat mushu dunyoga ko'ngil berib ketishi va oxiratga ko'ngil bo'lmasligidir. Müminlərinin axirətdə Allah Taala'nı ko'rdiganligi to'g'risida. Bu kunda saadetmenlərinin yüzləri nurluq boludu. Yani onlarının yüzləri chiroyli, güzel, nurluq bo'lib, xushallik alomatlari ko'rinib turdi. Ular Parvardigorga qarab turib, ya'ni ular Parvardigorni oshkor ko'rdi. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki, Parvardigoringlarni oshkor ko'rsizlar. Müminlərinin oxiratda g'olib va buyuk Allohni ko'rdiganligi haqida hadisshunos imomlar rad qilish mumkin bo'lmaydigan nurg'un sahih va mutawatir hadislarni rivoyat qilgan bo'lib, tuvandagi hadis shulardan biridir. İmam Buxoriy va Muslim Abu Said va Abu Hurayra radhiyallohu anhumlarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahabalar ey Allohning payg'ambari, qiyomat kuni biz Parvardigorimizni ko'ra olamizmi dedi. Payg'ambar alayhissalom bulutsiz osmonda sizlarning kun bilan oyni ko'rishinglarga bir narsa to'solg'i bo'lamdi dedi. Sahabalar yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom shak shubsizki sizlar Parvardigoringlarni ana shundoq to'solg'isiz holatda ko'rsizlar dedi. İmam Buxoriy va Muslim Jarirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir to'lin oy kechisi payg'ambar alayhissalom oyga qarab turib, shak shubsizki sizlar Parvardigoringlarni xuddi bu oyni ko'rib turgandek ko'rsizlar. Bomdod namozi bilan digar namozini o'z vaqtida o'qishga qodir bo'la olsanglar, uni o'z vaqtida o'qinglar dedi. İmam Muslim Suhaybdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jannat ahli jannatga kirganda Alloh taolo ularga sizlarga ziyoda narsa berishimni xohlamsizlar deydi. Ular bizning yuzlarimizni oq qilmadingmi? Bizni jannatga kirgizib, do'zaxdan qutuldirmadingmi deydi. Shuning bilan Alloh taolo o'zining zoti pardalangan niqobni ochdi. Ularga Parvardigorga qarashdan yaxshiroq hech narsa berilgan emas. Mana bu ularga berilgan ziyoda narsadir. Ondan payg'ambar alayhissalom yaxshi ish qilganlar jannatga va Allohning jamolini ko'rishga noil bo'ladi dedi. Yunus surasi 26-oyatning bir qismi.
İmam Muslim Cabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Alloh o'z jamolini mu'minlarga kulimsirgan holatda ko'rsatdi. Ya'ni Alloh qiyomat maydonida mu'minlarga o'zining jamolini ko'rsatdi. Bu hadislar mu'minlarning g'olib va buyuk Parvardigorini qiyomat maydonida va jannatning bog'chalarida ko'radiganligini isbotlaydi. Agar so'zimizning uzrab ketishidan qo'rqmaydigan bo'lsak, bu hadis kitoblarida bu haqda rivoyat qilingan hadislardan to'liq tekstlar bilan keltirdik. Lekin bu tafsirning nurg'un o'rinlarida bu hadislarning bir bo'limini ayrim holda rivoyat qildik. Muvaffaqiyat qozonish Alloh taologa xosdir. Allohga hamd sanolar bo'lsin-ki, mu'minlarning qiyomatda Allohning jamolini ko'rish masalasiga sahobalar, toibillar va salaf ulamolari, shundaqla islom ulamolari birlikka kelgan. Qiyomat kuni gunohkorlarning yuzlarining qardab ketadiganligi to'g'risida. Bu kunda nurg'un yuzlar tutuq bo'ladi. Mana bu yuzlar gunohkorlarning yuzlaridir. Qiyomat kuni bu yuzlar turilgan holatda bo'ladi. Sudi bu oyat haqida mundoq deydi. Bu yuzlar qo'rqinchdan tatirib ketadi. O'zlarining cho'ng mushkullikka duchor bo'lganligiga ular jazman ishinadi. Qatada bu oyat haqida mundoq deydi. Ular o'zlarining yomonligiga duchor bo'lganligiga jazman ishinadi. Sudi mundoq deydi. Ular o'zlarining halok bo'lganligiga jazman ishinadi. Ibn Zayd mundoq deydi. Ular o'zlarining do'zaxga kirdiganligiga jazman ishinadi. Yuqorqi oyatlarning mazmuni Alloh taolaning tövendagi oyatlarining mazmuniga o'xshaydi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqaradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qaraydi. Ali Imron surasi 106-oyatning bir qismi. O kunda nurg'un yuzlardan nur, kulka va xushal-xuramlik yig'ib turadi. Ya'ni bu kunda nurg'un yuzlar chang to'zon besib ketgan, qardab ketgan bo'ladi. Bular bo'lsa kofirlardir, fojirlardir. Abasa surasi 38-oyatdan 42-oyatgacha. Bu kunda nurg'un odamlar xor bo'lg'uchidir. Ular dunyoda gunoh qilg'uvchilardir, oxiratda jafo tortquchilardir. Ular harorati qattiq do'zaxga kiradi. Suvlari qaynab turgan buloqdan sug'uriladi. Ular uchun zarradan, ya'ni badbo'y ochiq tikandan boshqa yemaklik bo'lmaydi. Zarra kishini samirtmaydi, ochlikni pasaytmaydi. Bu kunda nurg'un kishilar borki, ular ne'mat bilan xushaldir. Bu dunyoda qilgan sa'iy amallaridan mamnundir. Ular oliy jannatdadir. G'ashiya surasi 2-oyatdan 10-oyatgacha. Bu mazmundagi oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Rastla jon halqumga yetganda bu kasalga kim iloj qila oladi deyiladi. Sakratda yotgan odam bu dunyodan ayrilish ekanligini jazman biladi. Sakratning qattiqligidan pachaq-pachaqqa kirishib ketadi. Bu kunda haydab beriladigan joy Parvardigorning dargohidir. Kofir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yuz o'rdi. Ondan kerilgan holda uyiga qaytdi. Voy sening halonga, voy sening halonga, ya'ni voy sening halonga, voy sening halonga. İnsan o'zini bekor qo'yib beriladi. Ya'ni shariat ishlariga taklif qilinmay, mayliga qo'yib o'tilgan hayvonga o'xshash deb o'ylandi. U bachidonlarga to'kiladigan ojiz ma'ni emasmidi? Ondan u laxtiqon bo'ldi. Ondan Alloh uni chiroyli shaklda yaratdi. U ma'nidan ayol ikki tipni yaratdi. U, ya'ni yuqoridagidek ishlarni qila olgan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Sura Qiyomat 26-oyatdan 40-oyatgacha to'g'risida. Sakratga tushganda qiyomatning bo'ldiganligiga ishonchning bo'ldiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda insonning sakratdagi holatidan va uni o'rib olgan qo'rqinchlardan xabar berdi. Alloh taolo bu holatni bizga mustahkam so'z bilan isbotlab mundoq deydi. Rastla jon halqumga yetganda tafsirşünaslar bu oyatni ikki xil tafsir qilgan. Biri ey odam avlodi, sana berilgan qiyomat haqidagi xabarni endi inkor qila olmaysan, chunki u ko'z oldingda oshkora holatga aylandi. Yana biri jon teningdan sug'urilib halqumga yetgan chaqda sana kim amal qila oladi? Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Jon halqumga yetgan chaqda sakratdagi kishiga qarab turasizlar.
Biz ilmimiz ve kudretimiz bilen onunğa sizlerden yakınmız. Lekin sizler onu görmeysizler, yani bilmeysizler. Eğer sizler güman kılgandek əməllərə qarab jazaga tartılmaydigan bolsаңlar, nimişqə onu, yani o meyitning jinini bədəniga qaytarmaysızlar. Eğer sözüңlərdə rastçıl bolsаңlar. Vaqia suresi 83. ayetdən 87. ayetgacha. Bu kasalga kim iloj qila oladi deyilganda Ikrama ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Buningga kim duo qilib uni o'limdan qutqiza oladi? Abu Qilaba mundaq deydi. Uningga qaysi doktor davo qilib shifoliq bera oladi? Qatada, Zakhaq va Ibn Zayd qatorliqlarmi mushunga o'xshash degan. Sakratning qattiqligidan pachoq-pachoqqa kirishib ketadi. Ali İbn Abu Talha İbn Abbas raziyallahu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dunyoning kunlaridan eng oxirgi kun, oxiratning kunlaridan eng dastlabki kun yetib kelganda Alloh rahim qilgan kishidan boshqa inson qattiqlikqa uchraydi. Ikrama mundaq deydi. Bu vaqtda katta ishning ustiga katta ish yuz beradi. Mujahid mundaq deydi. Bu vaqtda balaning ustiga bala yuz berdi. Hasan Basri mundaq deydi. Sakratning qattiqligidan sening ikki pochiqing bir-biriga kirishib ketadi. Hasan Basri yana bir rivoyatda mundaq deydi. Uning ikki putidan jon chiqib ketadi. O ikki puti uni ko'tarib tura olmaydi. U ilgari bu ikki puti bilan atroflarni aylanib yuratdi. Bu kunda haydab beriladigan joy Parvardigoringning dargohidir. Yani ahiret qaytib boradigan joy Allohning dargohidir. Can chiqqanda osmonga ko'tariladi. Ondan g'olib va buyuk Alloh farishtalarga bandamni ziminga qaytaringlar. Men ularni haqiqatan zimindan yaratdim. Ularni ziminga qaytaraman va ularni yana bir qatim zimindan chiqaraman deydi. Bara raziyallohu anhudan bu vaqtda uzun bir hadis rivoyat qilingan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah bandalarining ustida qohirdir. Ya'ni Alloh bandalarini tizginlab turg'uchidir. O sizlarga saqlovchi farishtalarni va qilgan etganini xotirlab turadigan farishtalarni avatidi. Biringlarga o'lim kelsa, uni bizning farishtalarimiz qabz ruh qiladi. Ular Allohning amrini o'rinlashda beparvarlik qilmaydi. Ondan ular ya'ni bandalar haq hukm qiluvchi egisi Allohning dargohiga qaytariladi. Qiyomat kuni hukm qilish yolg'iz Alloh taologa xosdir. Alloh eng tez hisob olg'uchidir. An'am surasi 61-62 oyatlar. Haqni inkor qilg'uchining holini bayon qilish to'g'risida. Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yuz o'rdi. Bu ayet kafirning dunyodagi chog'da haqni chin qalbi bilan inkor qilganligi, haqqa amal qilishdan butun vujudi bilan yuz o'rganligi, uning ichidimi va teshidimi hech qanday yaxshilikning yo'qligini xabar berdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi. Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yuz o'rdi. Ondan kerilgan holda uyiga qaytdi. Yani u haddidan oshgan, cho'ngchilik qilgan, xushallik cho'mgan, haqqa ko'ngil bo'lishdan va uning amal qilishdan o'rinlik qilgan holda uyiga qaytdi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi. O'ylariga qaytgan mu'minlarning g'aybatini qilib mazza qilgan holda qaytishadi. Muttafifin surasi 31-oyat. Chunki u dunyodagi chig'ida oilasida shod-xuram edi. U Parvardigorning dargohiga qaytmayman deb gumon qildi. Undaq emas, ya'ni u Parvardigorning dargohiga qaytdi. İnshiqoq surasi 13-oyatdan 15-oyatgacha. Ondan kerilgan holda uyga qaytdi. Zakhaq ibn Abbas raziyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni u uyga cho'ngchilik qilgan holda qaytdi. Qatada va Zayd ibn Aslam mundaq deydi. U uyga kerilib, yeyilgan holda qaytdi. Voy sening halingga, voy sening halingga, yana voy sening halingga, voy sening halingga. Bu ayet Allah Teala'ga kafir bo'lg'uchi, kerilib mang'uchi kafirga Allah Teala tarafidan qilingan qattiq tahdid va ogohlantirishdir. Ya'ni sen yaratquching Allah Teala'ga kafir bo'lib turib, mushundaq kerilib mang'ishga haqliqmisan?
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Onunğa xarlash va masxir qilish yusidan bu azobni tetig'in. Sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding." Duhan surasi 49-oyat. Kuffarlarga dunyoning lazzatlaridan vaqtlik yanglar va bahramand bo'linglar, shubhisizki sizlar gunohkorsizlar deyiladi. Mursalat surasi 46-oyat. Sizlar Allohdan boshqa xalqinglarga ibodat qilinglar. Zumar surasi 15-oyatning bir qismi. Xalqinglarni qilinglar. Fussilat surasi 40-oyatning bir qismi. Mundaq odamga masxir qilish va ogohlantirish so'z yusidan yuqoridagi oyatlar va uningdan boshqa oyatlar bayon qilingandek so'zlar qilindi. İmam Nasai Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhu maga "Voy sening halingga, voy sening halingga, yana voy sening halingga, voy sening halingga" degan oyatlar haqida so'zlab bergan dedim. O payg'ambar alayhissalom o so'zlarni Abu Jahlga aytgan, undan g'olib va buyuk Alloh bu oyatlar nozil qilgan dedi. Ibn Abu Hatim Qatadaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat sizlar anglab turgandek ogohlantirishning ustiga ogohlantirishdir. Aytilishicha Allohning dushmani Abu Jahl payg'ambar alayhissalomning yoqasidan tutgan. Ondan payg'ambar alayhissalom "Voy sening halingga, voy sening halingga, yana voy sening halingga, voy sening halingga" degan. Shuning bilan Allohning dushmani Abu Jahl: "Ey Muhammad, sen menga tahdid qilyapsan. Allohning nomi bilan qasamki, sen va sening Parvardigoring menga hech narsa qila olmaysizlar. Men haqiqatan yer yuzida mengib yurgan insonlarning ichidan eng g'olib biriman" degan. İnsanning bekor qo'yib berilmaydiganligi to'g'risida. İnson o'zini bekor qo'yib beriladi, ya'ni shariat ishlari taklif qilinmay, mayli qo'yib o'tilgan hayvonga o'xshash deb o'ylamdi. Sudi bu oyat haqida mundaq deydi: "Ya'ni inson o'ziga qayta tirildirilmayman deb o'ylaydi." Mujohid, Imom Shafi'i va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar mundaq deydi: "Ya'ni u yaxshi ishni qilishga buyurilmayman va yomon ishni qilishdan to'silmayman deb o'ylamdi." Bu oyatning oshkor ma'nosi yuqorida tilga ilingan har ikki holatni o'z ichiga oladi. Ya'ni inson bu dunyoda yaxshi ishni qilishga buyurilmay, yomon ishni qilishdan to'silmay. Bekor qo'yib o'tiladigan ish yo'q. U qabristimi qayta tirildirilmay, bekor qo'yib o'tiladigan ish yo'q. Balki u dunyoda yaxshi ishni qilishga buyuriladi, yomon ish qilishdan to'siladi. Oxiratda Allohning dargohiga qaydab beriladi. Bu oyatdan maqsad qiyomatning cho'qim bo'lganligini isbotlash va uni inkor qilgan ozg'unlarga, nodonlarga va haq bilan qarshilashuvchilarga raddiya berishdan iboratdir. Şun Allah Taala insonni dastlabda yaratganligini, uni qayta tirildirishga dalil qilib mundaq deydi: "U bachidonlarga to'kiladigan ojiz ma'ni emasmidi? Ya'ni inson dodining umurtqisidan onaning rahimiga to'kilgan ojiz arzimas ma'ni emasmidi? Ondan u laxtqon bo'ldi. Ondan Alloh uni chiroyli shaklda yaratdi. Ya'ni u ma'ni laxtqonga aylandi. Ondan u parcha go'shtga aylandi. Ondan inson shakli kirdi. Ondan onunğa jon kirgizildi. Ondan u Allohning izni va oldinala o'rinlashtirishi bilan azallar sog'lom qaddi-qomatlik bir insonga o'g'il yoki qizga aylandi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: "U ma'nidan ayol ikki tipni yaratdi. U yana yuqorqidek ishlarni qila olgan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Ya'ni mushu aciz ma'nidan mushundoq qomatlik insonni yaratgan zot Alloh xuddi uni dastlabda yaratgandek qayta yaratishga qodir emasmi? Qayta yaratish dastlabda yaratishga selishtirganda albatta oson yoki tang holatda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Mahluqotni dastlabda yo'qdan bor qildigan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir." U ya'ni mahluqotni tirildirish Allohga uni dastlab yo'qdan bor qilgan qaraganda o'ng'aydir. Rum surasi 27-oyatning bir qismi. Ya'ni har qanday narsani ikkinchi qatim yaratish albatta osondir. Bu nuqta Rum surasida tafsiliy bayon qilindi. Bu suraning oxirida qilinadigan duo to'g'risida İmam Abu Davud Musa ibn Abu Ayshaning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Uyimning ustida bir odam namoz o'qiydi. U
U ya'ni yuqoridagi ishlarni qila olgan Allah o'liklarni tirildirishga qodir emasmi degan oyatni o'qiganda, ey Allah, sen barliq nuqsonlardan pok deb bilaman, sen o'liklarni tirildirishga albatta qodirsan deydi. Odamlar uningdan bu vaqt so'raganda, u men payg'ambar alayhissalomning shundoq deganligini angladim dedi. Shuning bilan Qiyomat surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. İnsan suresi Madinada nazil bo'lgan 31 oyat. İnsan suresi bilan Secde suresini juma kuni bomdod namozida o'qish to'g'risida. Biz yuqorida Imom Muslimning Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning payg'ambar alayhissalom juma kuni bomdod namozida Secde suresi bilan İnsan suresini o'qiydi deganligini rivoyat qilganligini bayon qilgan edik. Bismillahirrohmanirrohim. İnsan ananing qo'rsqida bir muddatni o'tkazdi. U arzimaganlikdan tilga ilinadigan narsa bo'lmadi. Shubsizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayollarning ma'nisidan yaratdik. Uni biz shariat takliflari bilan sinaymiz. Shuning uchun biz uni nozil qilgan oyatlarimizni anglasin. Koinotni yaratquchining birligiga dalolat qiladigan dalillarni ko'rsin deb anglaydigan, ko'radigan qilib yaratdik. Shubsizki uningga biz payg'ambar avatish bilan yaxshi yomon yo'lni ko'rsatdik. U mu'min bo'lib, yaxshi yo'lda minib, Allohning ne'matiga shukr qilg'uchidir. Yoki fajir bo'lib, yomon yo'lda minib, kufrlik qilg'uchidir. Sura Inson 1-2 oyat to'g'risida. Alloh taolaning insonni yo'qdan bor qilganligi to'g'risida. Allah Taala insonni o arzimas narsa bo'lganlikdan tilga ilinmoqdak narsa bo'lmagandan keyin inson qilib yaratganligini xabar qilib mundaq deydi. Inson ananing qo'rsqida bir muddatni o'tkazdi. U arzimaganlikdan tilga ilinadigan narsa bo'lmadi. Ondan uni nimadan yaratganligi bayon qilib yana mundaq deydi. Shubsizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayolning ma'nisidan yaratdik. Ya'ni ma'nining aralashmasidan yaratdik. Dastlabda erning suyi ayolning suyi bilan aralashadi. Ondan keyin bir bosqichdan yana bir bosqichga, bir holatdan yana bir holatga, bir rangdan yana bir rangga yutkiladi. İkrama, Mujahid, Hasan va Rabi'a ibn Anas qatorliqlarmi bu oyatni er bilan ayolning suyining aralashmasidan yaratdik deganlik bo'ladi deb tafsir qilgan. Uni biz shariat takliflari bilan sinaymiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sizlarning qaysonlarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Mulk surasi 2-oyatning bir qismi. Shuning uchun biz uni nazil qilgan oyatlarimizni anglasin, koinotni yaratquchining birligiga dalolat qiladigan dalillarni ko'rsin deb anglaydigan, ko'radigan qilib yaratdik. Ya'ni uningga itoat qilish yoki asiylik qilish yo'lini o'zining tanlashi uchun ko'rish va anglash iqtidorini berdik. Alloh taolaning insonni hidoyatga boshlaydiganligi uning bo'lsa ya shukr qilg'uchi ya tanig'uchi bo'lganligi to'g'risida. Shubsizki uningga biz payg'ambar avatish bilan yaxshi yomon yo'lni ko'rsatdik. Ya'ni uningga hammani aniq bayon qilib berdik. Hamda uningga yaxshilik va yomonlikning yo'lini ochiq qilib ko'rsatib berdik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sabutqa bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Ular hidoyatdan ko'rliq, ya'ni gumrohlikni ortiq bildi. Fussilat surasi 17-oyatning bir qismi. Uningga yaxshi yo'l bilan yomon yo'lni ko'rsatmadikmi? Balad surasi 10-oyat. O mu'min bo'lib, yaxshi yo'lda minib, Allohning ne'matiga shukr qilg'uchidir. Yoki fajir bo'lib, yomon yo'lda minib, kufrlik qilg'uchidir. Ya'ni u yaxshi yo'lga minib baxtli bo'ladi yoki gumroh bo'ldi minib baxtsiz bo'ladi. İmam Muslim Abu Malik Ash'ariydan payg'ambar alayhissalomning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Har kim o'z yo'lida mangadi, u o'zining taqdirini o'zi belgilaydi. U o'zini halok qiladi yoki o'zini halokatdan qutqizadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şübhəsizki biz kafirlarga putlarıga silindigan zincirlarni, boyunlarıga silindigan taqaqlarni ve yenip turgan dozaqni tayyorladik. Haqiqatan yaxshilar kafir, ya'ni kafir aralashtirilgan may bilan to'ldirilgan jamlardan ichidi. U kafir jannatdagi bir buloqdan etilib chiqqan bo'lib, undan Allohning yaxshi bandalarlar ichidi. U buloqni ular xohlagan joylariga eqitib boralaydi. Ular o'z ustiga qasam ichib olgan ishni o'rinlaydi va dahshati keng doiralik bo'lgan kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqadi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Ular aytadi: "Sizlarga biz Allohning roziligi uchun taom beramiz. Sizlardan buning badliga hech qanday mukofot va tashakkur talab qilmaymiz. Shubhasizki biz Parvardigorimiz tarafidan maydonga keltirilgan og'ir qattiq kundan qo'rqamiz." Allah ularni shu kunning sharridan saqlaydi. Ularning yuzlariga nur, dillariga xushallik ato qiladi. Ularning sabr toqatlari uchun Allah ularni jannat bilan va u yerdagi liboslar bilan mukofotlaydi. Sura Inson 4-oyatdan 12-oyatgacha. To'g'risida kafirlarga jazo va mu'minlarga mukofot berildiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda bandaları ichidan haqdan tanuvchi kafirlarga tayyorlagan kishan taqoqlarni va jahannamdagi o'tlarni bayon qiladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Bu chaqda, ya'ni dozoqqa kirganda, ularning bo'yinlarida taqoqlar va zanjirlar bo'ladi. Ular qaynoq suvga so'rab kiriladi, ondan o't kuydiriladi." G'afir surasi 71-72-oyatlar. Allah Taala ana shu baxtsiz kishilarga tayyorlangan dozoqning azoblarini bayon qilib bo'lgandan keyin haqiqatan yaxshilar kafir aralashtirilgan may bilan to'ldirilgan jamlardan ishidi. Ya'ni bu oyatdan kafirning haqiqatan tanga rohat bag'ishlaydigan so'g'uq va xushpuroq narsa ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu mukofotga jannatdagi boshqa huzur halovatlar qo'shib beriladi. Hasan Basri bu mayda kafirning ta'mi bilan zanjibilning purqi birlashgan deydi. U kafir jannatga bir buloqdan etilib chiqqan bo'lib, uningdan Allohning yaxshi bandalari ichidi. U buloqni ular xohlagan joylariga eqitib boralaydi. Ya'ni bu may kafirdan aralashtirilib, ana shu yaxshi kishilarga tayyorlangan buloqdir. Alloh taolaning yaqin bandalari aralashtirib avori bo'lmay bevosita qong'ichi ichidi. U buloqni ular xohlagan joylariga eqitib boralaydi. Ya'ni ular uni qasrlarning, uylarining va so'rinlarining qayerga bo'lsin xohlagan joyga eqitib boralaydi. Mujohid mundaq deydi: ular o buloqni qayerga eqitib olib ichishni xohlasa, shu yerga eqitib boradi. Ikrama va Qatadama bu oyatni shunga o'xshay tafsir qilgan. Savri mundaq deydi: uni nada xohlasa, shu yerda ichalaydi. Yaxshi bandalarning amallari to'g'risida. Ular o'z ustiga qasam ichib olgan ishni o'rinlaydi va dahshati keng doiralik bo'lgan kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqadi. Ya'ni ular islom shariatida ko'rsatilgan bo'yicha qilishga buyurilgan taat ibodatlarni o'rinlash orqali Alloh taologa ibodat qiladi. Shundaqla o'zlariga qilishni nazr qilib olgan amallarni qilish orqali ibodat qiladi. Nazr haqida Imom Malik Aysha radhiyallohu anhadan rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: kimki Alloh taologa itoat qilish yo'lida nazr qilsa, u uni o'rindasin. Kimki Alloh taologa osiylik qilishni nazr qilsa, u undan yonsin. Buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ular qiyomat kunida hisobning qattiq bo'lishidan ansirab, Alloh taolo cheklagan harom ishlarni tashlaydi. Qiyomat kunining dahshatli qo'rqinchi hamma odamga umumiy bo'lib, bundan Alloh taolo marhamat qilgan kishilar saqlanadi. Qatada mundaq deydi: Alloh taolo bilan qasamki, u kunni
xatri osmon zamin qoplab u kunni xatri osmon zaminni qoplab ketadi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Mujahid va muqotil bu oyat haqida mundaq deydi: ular tamoqqa shundoq ehtiyojli va uni yeyishga taqozo bo'lib intildigan turib uni boshqalarga yegizadi. Ibn Jarir bu qarashga qo'shilgan. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: Allohni so'yish yusidan hech aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga, ya'ni pul millidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishiga pul mol yordam berish, namoz o'qish, zakot berish. Baqara surasi 177-oyatning bir qismi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Al-Imron surasi 92-oyatning bir qismi. İmam Buxoriyning hadisida mundaq deb kelgan: Sadiqining eng afzali sening tening sog'lom, shundaqla boylikni ko'zlab uningga heris bo'lib turgan va nomrodlikdan qo'rqib turgan chog'da qilgan sadiqangdir. Ya'ni molga amroq herisman va uningga muhtoj bo'lib turgan chig'ingda qilgan sadiqidir. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom beradi. Yetim va miskin to'g'riliq yuqorida bayon qilib o'tgan edik. Asir haqida Said ibn Jubayr, Hasan Zakhak qatorliq olimlar mundaq deydi: bu asir degan so'zdan musulmon asari ko'zda tutiladi. Ibn Abbos ayni chaqda musulmonlarning asarlari mushriklardan iborat edi deydi. Bunun dalili Payg'ambar alayhissalom sahobalarni Badr kuni qo'lga tushirgan asirlarni izzatlashga buyurdi. Shon sahobalar tamoq yeganda oldi bilan asirlarga tamoq bergan. Ikrama bu oyat tilga ilingan asir degan so'zdan qullar ko'zda tutiladi dedi. Ibn Jarir bu oyat musulmon va mushriklar umumiy qartilganlik uchun qullarmi uning o'z ichiga kirdi deb qaradi. Said ibn Jubayr, Ata, Hassan va Qatada qatorliqlarmi shunga o'xshash dedi. Payg'ambar alayhissalom nurg'un hadislarda qullarga yaxshilik qilishni buyurgan. Hatto Payg'ambar alayhissalom oxirgi vasiyatlarida mundaq degan: men sizlarga namozga va qo'l ostinglardagi qullarga ko'ngil bo'lishinglarni topilayman. Mujahid oyatdagi asir degan so'zdan mahbuslar ko'zda tutiladi dedi. Ular aytdi: sizlarga biz Allohning roziligi uchun taom beramiz. Sizlardan buning badliga hech qanday mukofot va tashakkur talab qilmaymiz. Bu oyatda demoqchi bo'lgan mazmun ular tamoqqa shundoq ehtiyojli turib, Allohning roziligini ko'zlab asirlarga tamoq berdi va ularga biz faqat Allohning roziligini ko'zlabla sizlarga tamoq beramiz. Sizlarning kishilarning oldida bizga rahmat aytishinglarni tamoq qilmaymiz deydi. Mujahid va Said ibn Jubayr bu oyat haqida mundaq deydi: Allohning nomi bilan qasam qilamanki, ular oyatdagi so'zni o'z tillari bilan aytmadi. Lekin Alloh ularning dilidagini bilgachga, shundoq ish qiluvchining rag'batlanishi uchun ularni ana shundoq madhiyaladi. Shubsizki biz Parvardigorimiz tarafidan maydonga keltirilgan og'ir, qattiq kundan qo'rqamiz. Ya'ni biz bu yaxshilikni faqat Alloh bizga marhamat qilarmikin, og'ir va qattiq kunda bizga mehr shafqat qilarmikin degan umid bilan qilamiz. Ikrama va boshqalar bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi: qiyomat kuni kofir u kunning qattiqligidan qo'shilmasini shundoq turadiki, uningdan qo'g'ishundek tar oqadi. Said ibn Jubayr va Qatada u kunda dahshatdan chiroylar turiladi, ya'ni kofirlarning qo'shilmasi va peshonasi qattiq turiladi. Jannat ahliga beriladigan mukofot va ne'matning ba'zi tafsilotlari to'g'risida. Alloh ularning shu kunning sharridan saqlaydi. Ularning yuzlariga nur, dillariga xushallik ato qiladi. Hasan Basri, Qatada, Abu Aliya va Rabi ibn Anas qatorliqlar bu oyatni ular qo'rqqan narsadan Alloh ularni xotirjam qiladi. Ularning chiroyiga xushallik, ko'ngillariga xursandlik ato qiladi deb tafsir qilgan.
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. O kunda nurg'un yuzlardan nur, kulki, xushalxo'ramlik yig'ib turdi. Abasa surasi 38-39 oyatlar. Bu shuning uchunki dil xursand bo'lsa, chiroyi nurlandi. Ka'b ibn Malik rivoyat qilgan uzun bir hadisda payg'ambar alayhisalom xushal bo'lsa, chiroyi nurlanib, xuddi to'lin oyning bir parchasidek bo'lib ketadi deyilgan. Aisha radhiyallohu anha payg'ambar alayhisalomning qishimga chiroyi nurlangan holda xushal kirib keldi deb bayon qilgan. Ularning sabri taqatlari uchun Alloh ularni jannat bilan va u yerdagi ipak liboslar bilan mukofotlaydi. Ya'ni ularning dunyoda havoyi havas va shahvatlariga berilmay taat ibodat yo'lida yetgan jafo mushaqqatlariga chidab sabr qilganliklari uchun ne'matlarni ato qilib, ularni jannatga joylashtirdi. Ularni keng, yaxshi, ozoda uylarga, rohat turmush va chiroyli kiyimlarga erishtirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular jannatda taxtlarga yo'nilib o'ltirdi. Ular jannatda qattiq issiqnimi, qattiq sovuqnimi ko'rmaydi. Jannatdagi daraxtlarning soyalari ularga yaqindir. Jannatning mevalarini uzish ularga oson qilindi. Ularga tamoq qachilangan kumush taxsilar, may to'ldirilgan kumushdan yasalgan shishidek suzuk jamlar aylantirib sunilib turdi. Saqiylar ularning ehtiyojiga qarab loyiq o'lchaydi. Ya'ni ishkuchilarning ehtiyojidan eshibmi qolmaydi, kemibmi qolmaydi. Ular ya'ni jannatda zanjibil aralashtirilgan jam bilan, ya'ni jamdagi may bilan sug'uriladi. Jannatda salsabil deb ataladigan bir buloqmi bor. Qirmay hamisha yosh turadigan g'ilmonlar navbat bilan ularning xizmatini qilib turdi. Ularni ko'rgan chig'ingda ularning go'zalligi, suzukligi va nurligiga qarab, ularni terilib ketgan marvoyitmikin deb qolsan. Qachonki sen qaraydigan bo'lsang, bu yerda tasvirlab tugatkili bo'lmaydigan ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rsan. Ularning uchida yupqa, ipak va qilin ipakdan tayyorlangan yeshil kiyimlar bo'ladi. Ular kumush uzuklarni taqaydi. Parvardigori ularni pok sharob bilan sug'urdi. Shubsizki, bu sizlarga berilgan mukofotdir. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Sura Inson 13-oyatdan 22-oyatgacha to'g'risida. Jannatga ozoda taxtlar va sovuqmi, issiqmi emas, yiqimli havo to'g'risida. Ular jannatda taxtlarga yo'nilib o'ltirdi. Ular jannatda qattiq issiqnimi, qattiq sovuqnimi ko'rmay, Alloh taolo bu oyatda jannat ahlining ahvolini va ularga ato qilgan katta ne'matlarni bayon qildi. Bu masala Saffat surasida tafsiliy bayon qilindi. Taxtlarda zodi qaysi shaklda o'ltirish masalasi haqidagi talash tortishlarmi yuqorida oyatga mazmundosh oyatlarning tafsirlarida bayon qilingan edi. Bu taxtlar soyibonlik taxtlardir. Ular odamning ichini qattiq siqadigan issiqnimi yoki to'nglatiladigan sovuqnimi ko'rmaydi. Chunki jannatda nihoyatda yiqimli bir xil havo bordir. Ular undan yo'tkilishni xohlamaydi. Daraxt shoxlari va mevalarining yaqin ekanligi to'g'risida. Jannatdagi daraxtlarning soyalari ularga yaqindir. Jannatning mevalarini uzish ularga oson qilindi. Ya'ni jannatda daraxt shoxlari soya tashlab turdi. Mevalari bo'lsa qo'l yetkudek yerda sangilib turdi. Ular xohlagan vaqtda mevalarini uzmoqchi bo'lsa, xuddi itoatchan anglovchidek shoxlari egilib, mevalari ularga yaqinlashidi. Mujohid mundoq deydi: ular o'rnidan tursa, ularning bosh tarafidagi mevami ma'lum miqdorda ko'tariladi. O'ltirsa pastlaydi. Agar ular yonpashlab yotsa, mevalar ularning qo'li yetkudek miqdorda pastlaydi. Qatada mundoq deydi: ular mevalarni uzganda tikanlar to'solg'i bo'lmaydi va mevalar qo'llardan yiroqlab ketmaydi. Kumush taxsa va qadahlar to'g'risida. Ularga tamoq qachilangan kumush taxsilar, may to'ldirilgan kumushdan yasalgan shishidek susuk jamlar aylantirib sunilib turdi. Saqiylar ularning ehtiyojiga qarab loyiq o'lchaydi. Ya'ni ishkuchilarning ehtiyojidan eshibmi qolmaydi, kemibmi qolmaydi. Ya'ni xizmatchilar tamoqlarni, yemakliklarni kumush taxsilarda, sharoblarni kumush qadahlarda ko'tarib aylanib yuriydi.
Gerçi bu qədəhlər kömüşdən bolğan bolsunmu, o eynəkə oxşaş süzük bolğanlıqdan içidəki şaraplarının rəngi görünüb turdu. Bunun oxşaş qədəhlər dünyada tepilmaydı. Cennet əhliga berildiğan taam və şaraplar onların ihtiyacı qarta artıq emas yoki kemməməz qilib tayyorlangan boludu. Bu ayetni İbn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Salih, Qatada ibn Abza, Abdullah ibn Ubeyd, Qatada, Şabi, ibn Zeyd, ibn Cerir və başqalar yuqorqadagidek təfsir qılğan. Bu ayet cennet əhliga nəhayət köngül bölündiğanlığı və hürmət qılındığanlığını göstərib berdi. Zencibil və səlsəbilnin şarabı toğrısıdır. Ular yani cennette zencibil aralashtirilgan cam bilen, yani camdaki mey bilen soğurludu. Yani cennet ehli kadehlarda zencibil aralashtirilgan şaraplar bilen soğurludu. Ular ba'zida kafir aralashtirilgan soğutulgan sularını ise ba'zida zencibil aralashtirilgan issiq şaraplarını içidi. Şunun bilen ularning mijozlari mo'tadillashidi. Bu yaxshi bandalarga berilgan mukofotdir. Ammo Alloh taolaning yaqin bandalari bu ikki xil sharobdan xolgan vaqtda ichidi. Qatada va bir qancha kishi bu oyat haqida mundaq degan. Alloh taolo yuqorida u kafir jannatdagi bir buloqdan etilib chiqqan bo'lib, uningdan Allohning yaxshi bandalari ichidi. İnsan suresi 6. ayetning bir qismi deb bayon qildi. Bu yerde bo'lsa cennette salsabil deb atiladigan bir buloqmi bor deb bayon qildi. Ya'ni zencibil jannatdagi bir buloq bo'lib, u ya'ni salsabil deb atiladi. Ikrama bu oyat haqida mundaq deydi. Salsabil jannatdagi bir buloqning ismidir. Mujahid mundaq deydi. U buloq tinch va tiz oqqanligi uchun salsabil deb ataldi. Cennetdagi xizmatchilar to'g'risida Qirmay hamisha yosh turadigan g'ilmonlar navbat bilan ularning xizmatini qilib turdi. Ularni ko'rgan chig'ingda ularning go'zalligi, suzukligi, nurligiga qarab ularni terilib ketgan marvoyitmikin deb qaraysan. Ya'ni jannat ahlining atrofida ularga xizmat qiladigan, yeshi o'zgarmaydigan, o'xshash yoshdagi jannat mulozimlari aylanib yuriydi. Ular xizmat qilishga munosib bo'lgan, oyog'i chaqqan kichik bolalar bo'lib, xo'jayinlarining xizmatini qilish uchun ularning tarqalib yuradiganligi, sonining ko'pligi, yuzlarining nurliqligi, kiyim-kechaklarining yarshimligi, taqgan zib-zinnatlarining go'zalligi ularni ko'rgan kishini xuddi chechilgan marvoyitni ko'rgandek tuyg'uga keltirdi. Bu oyatdagi o'xshatish intayin yaxshi bo'lgan o'xshatir. Qachonki sen qaraydigan bo'lsang, bu yerda tasvirlab tugatkil bo'lmaydigan ne'matlarni va katta podshohlikni ko'rsan. Ya'ni Muhammad jannatda berilgan o ne'matlarni va xushalliqlarni ko'radigan bo'lsang, u yerda Allohning katta bir davlatini ko'rgan bo'lasan. Bir hadisda mundaq deyilgan: Alloh taolo do'zaxdan eng oxirida chiqib, jannatga eng oxirida kiradigan kishiga mundaq deydi: Sana dünyadek, yani onun 10 hassisidek mukafot var. Cennetke kirdiğan en tüven derecelik adamga Allah Taala'nın berdiğan mukafati bu bolsa, Allah Taala'nın dergahida yuqori derecege ve katta nisibige ega adamның erişidiğan mukafatini tasavvur qılalamsan. Cennetke kiyim-kechak ve zib-zinnatlar to'g'risida. Ularning uchsida yupqa ipek ve qilin ipekten tayyorlangan yeşil kiyimler bo'ladi. Ya'ni jannat ahlining kiyimi ipekten bo'lib ikki xil bo'ladi. Biri ichki kiyimga ishlatilgan oliy darajalik nepiz ipekrakdir. Ya'ni biri tashqi kiyim-kechak uchun ishlatilgan paqirab turadigan qilin ipekrakdir. Ular kumush uzuklarni taqaydi. Bu yaxshi kishilarga beriladigan mukofotdir. Ammo Allohning yaqin bandalari xuddi Alloh taolo aytgandek, ular jannatlarda oltin bileziklarni, marvoyitlarni taqaydi. Ularning kiyimi ipekdan bo'ladi. Fatir surasi 33-oyatning bir qismi. Alloh ipek bilan zib-zinnat qatorliq tashqi zinnatni bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq deydi: Parvardigori ularni pak sharob bilan sug'urdi. Ya'ni Alloh bu sharob bilan ularning dillariga o'rnab ketgan hasadxo'rlik, ishtiyomonlik, xiyonat, azar berish va boshqa yomon illatlardan tozalaydi.
Müminlerning xalifasi Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Jannat ahli jannat darvozasi oldiga borganda u yerda ikki buloqni ko'rdi. Ular xuddi Alloh ularning ko'ngliga solgandekla uning biridan suv ichdi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ichidagi yomon illatlarni tozalaydi. Ondan keyin ikkinchi buloqning suyida yuyindi. Shuning bilan ularning tashqi qiyofati chiroyli sifatga ega bo'ladi. Alloh taolo yuqoridagi oyatda ularning tashqi va ichki ahvollarini bayon qildi. Shubhisizki, bu sizlarga berilgan mukofotdir. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Ya'ni ularni hurmatlash va minnatdorlik bildirish yusidan ana shunday so'zlar qilindi. Alloh tövendagi oyatlarda ularga mundaq deyildiganligidan xabar berdi. Ularga o'tgangi kunlarda, ya'ni dunyodagi chog'larda yaxshi amallarni qilganliginglar uchun xushal-xuram yanglar, ichinglar deyiladi. Haqqa surasi 24-oyat. Ularga qilgan amalinglar uchun sizlarga berilgan jannat mana mushu deb nido qilindi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qiladi. A'rof surasi 43-oyatning bir qismi. Sizlarning mehnatinglar qabul bo'ldi. Ya'ni Alloh taolo sizlarning oz amalinglarga ko'p mukofot berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, haqiqatan biz sana Qur'onni bo'lib nazil qildik. Sen Parvardigoringning hukmiga sabr qilgin. Sen ularning ichidan hech bir gunohkorga yoki kufrlik qilguvchiga bo'ysunmagin. Atigan oqshomda Parvardigoringning nomini yod qilgin. Ya'ni namoz o'qigin. Parvardigoringga ko'p taat ibodat qilgin. Kechining oz qismida uningga sajda qil. Ko'p qismida uningga tasbih et. Shubhisizki bular, ya'ni mushriklar dunyoni oxiratdan ortiq bo'ladi. Kelgusidagi qiyin bir kunga, ya'ni qiyomatga sal qaraydi. Biz ularni yaratdik, ularning badanini mazmut qildik. Agar biz xohlasak, ularni halok qilib, o'rniga ularga o'xshash boshqa odamlarni dastatdik. Shubhisizki, bu oyatlar vaz-nasihatdir. Bu vaz-nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Parvardigoriga yetkazadigan yo'lni tutsin. Faqat Alloh xohlagandila, ondan sizlar xohlaysizlar. Ya'ni hamma ish Allohning xohishiga bog'liqdir. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh xohlagan odamni rahmatining doirasiga kirgizadi. Alloh zolimlarga qattiq azobni tayyorladi. Sura Inson 23-oyatdan 31-oyatgacha to'g'risida. Qur'onning nozil qilinganligi Payg'ambar alayhissalomning sabr qilishga va Alloh taoloni zikr qilishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga ulug' Qur'onni bo'lib nozil qilganligini eslatgandan keyin mundaq deydi: Sen Parvardigoringning hukmiga sabr qilgin. Sen ularning ichidan hech bir gunohkorga yoki kufrlik qilguvchiga bo'ysunmagin. Ya'ni sana nazil qilgan Qur'on bilan seni qandoq izzatlagan bo'lsam, senmi Parvardigoringning qazo va qadriga shundoq sabr qilgin. Bilginki, u seni eng chiroyli ravishda parvish qiladi. Kafirlar va munofiqlar sana nazil qilgan Qur'ondan seni to'sib qolmoqchi bo'lsa, sen ularga hargizmi bo'ysunma. Aksicha Parvardigoring sana nazil qilgan Qur'onni yetkazishda ching turg'in. Da'vat qilishda Alloh taologa tavakkul qilgin. Chunki Alloh seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi. Atigan oqshomda Parvardigoringning nomini yod qilgin. Ya'ni namoz o'qigin. Parvardigoringga ko'p taat ibodat qilgin. Ya'ni kunduzning atigan tarbiyada va oxirida Parvardigoringning nomini yod qilgin. Kechining oz bir qismida uningga sajda qil. Ko'p qismida uning tasbih et. Sana nafl ibodat bo'lish uchun kechining bir qismida namoz o'qishga, Qur'on o'qishga uyg'ongin. Ey Muhammad, Parvardigoringning seni madiylanadigan o'ringa, ya'ni buyuk shafaat maqomiga turg'izishi muhaqqaqdir. Ey kiyimga yo'ginib olg'uchi payg'ambar, kechining ozg'inisidan boshqasida, yerimida yoki yerimidan azizroqida yoki yerimdan ko'pragida namoz o'qigin. Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona ochiq o'qigin. Isro surasi 79-oyat. Dunyoga berilishni ayiblash va qiyomat kunini eslatish to'g'risida.
Allah Taala kafirlarni va kafirlarga o'xshash butun vujudi bilan dunyoga berilib, oxiratni ko'zlamay yurganlarni qattiq ayblab mundoq deydi. Shubhisizki bular, ya'ni mushriklar dunyoni oxiratdan ortiq biladi. Kelgusidagi qiyin bir kunga, ya'ni qiyomatga sal qaraydi. Biz ularni yaratdik, ularning badanini mazmun qildik. Agar biz xohlasak ularni halok qilib, o'rniga ularga o'xshash boshqa bir odamlarni dastatdik. Ya'ni biz xohlasak ularni qiyomat kunida qayta tirildirib, ularni almashtirib, boshqa bir maxluq qilib yaratamiz. Dastlabda bor bo'lish qayta tirildirganlikning dalilidir. Ibn Zayd va Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida biz xohlasak ularning o'rniga boshqa bir qavmni yaratamiz deganlik bo'ladi dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey insonlar, agar Alloh xolasa, sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Allah bununla qadirdir." Muzammil surasi 1-oyatdan 4-oyatgacha. Agar Alloh xolasa sizlarni halok qilib o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas. Nisa surasi 33-oyat. Allohning yetaklashi bilan Qur'onning vaz-nasihat va hidoyat ekanligi to'g'risida. Shubhisizki bu oyatlar vaz-nasihatdir. Bu vaz-nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Parvardigoriga yetkazadigan yo'lni tutsin. Ya'ni bu sura Qur'on bilan hidoyat tepishni xohlagan kishiga vaz-nasihatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar ular Allohga oxirat kuniga ishonsa va Alloh o'zlariga bergan moldan sarf qilsa, ularga nima ziyon bo'ladi? Alloh ularni obdan biladi, qilmishlariga qarab jazolaydi. Fatir surasi 16-17-oyatlar. Faqat Alloh xohlagandila ondan sizlar xohlaysizlar. Ya'ni hamma ish Allohning xohishiga bog'liqdir. Ya'ni hech kim o'zini o'zi hidoyatga boshlay olmaydi, o'zligidan iymon etolmaydi, o'ziga o'zi manfaat keltira olmaydi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh hidoyatga loyiqlarni bilib, ularga hidoyat yo'lini qulaylashtirib berdi, sabablarni o'rinlashtirib berdi. Ozg'unlikqa loyiqlarni hidoyatdan yiroq qiladi. Bundoq qilishda Alloh taolaning yetarli hikmati va aniq hujjat paketi bordir. Alloh xohlagan odamni rahmatining doirasiga kirgizadi. Alloh zolimlarga qattiq azobni tayyorladi. Ya'ni Alloh taolo xohlagan kishini hidoyatga boshlaydi, xohlagan kishini ozdirdi. Alloh hidoyat qilgan kishini hech kim ozdira olmaydi. Alloh ozdirgan kishini hech kim hidoyatga boshlay olmaydi. Shuning bilan inson surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madihiya olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Mursalat surasi Makka nazil bo'lgan 50 oyat. Bu suraning nazil bo'lishining va uni namoz shamda o'qishning bayoni to'g'risida Imom Buxoriy Abdullah ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhisalom bilan billa Mina tag'ida bir o'nkurning ichida edik. Payg'ambar alayhisalomga Mursalat surasi tushdi. Keyin payg'ambar alayhisalom bu surani o'qidi. Men bu surani payg'ambar alayhisalomning o'z og'zidan o'rganib oldim. Payg'ambar alayhisalom bu surani o'qiyotganda bir yilon biz tarafga tuyuqsiz tushdi. Payg'ambar alayhisalom uni o'ltiringlar dedi. Biz uni o'ltirmoqchi bo'lib tezla harakat qildik, lekin u qochib ketdi. Payg'ambar alayhisalom xuddi sizlar uning yomonligidan saqlanib qolganinglardek, u sizlarning yomonliginglardan saqlanib qoldi dedi. Imom Muslim va bu hadisni A'mashdan rivoyat qilgan. Imom Ahmad ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Anam payg'ambar alayhisalomning Mursalat surasini namoz shamda o'qiganligini anglagan ekan. Imom Malik ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Fazilning onasi Fazilning Mursalat surasini o'qiganligini anglab, "Ey o'g'lim, men bu surani o'qib, menga payg'ambar alayhisalomning bu surani namoz shamda o'qiyotganligini eng oxir qitim olganligimni eslatdim" dedi. Bu hadisni Imom Muslim va Muslimu Imom Malikdan rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Arqim arqa chiqqıcı larzan shamollar bilan qasamki, qattiq chiqqıcı bo'ronlar bilan qasamki, bulutlarni Alloh xohlagan taraflarga tarqatquchi shamollar bilan qasamki, haq bilan botilning, harom bilan halolning arsini ayiruvchi farishtalar bilan qasamki, bandalarga
özre qaldırmaslık yoki Allohning azobidan ogohlantirish uchun vahiyni payg'ambarlarga ilib tushguchi farishtalar bilan qasamki, ey Makka kuffarlari, sizlar ogohlantirilgan ish, ya'ni qiyomat, hisob va jazo cho'qim maydonga kelguchidir. Yulduzlarning nuri o'chirilgan chaqda, osmon yerilgan chaqda, tog'lar titilib, shamolda uchib yurgan zarralardek chiqirilishga vaqt belgilangan chaqda va'da qilingan qiyomat maydonga keladi. Payg'ambarlarning qavmlariga oid ishlar qaysi buyuk kunga kechiktirildi? Haloyiqning orasida hukm chiqariladigan kun uchun ta'xir qilindi. Hukm chiqariladigan kunning nimaligini, ya'ni uning dahshatini qandoq bilalaysan? Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Sura Mursalat 1-oyatdan 15-oyatgacha to'g'risida. Allah Taala'nın qiyomat kunining maydoniga kelishining haq ekanligini isbotlab, o'zining bir turkum mahluqotlari bilan qasam qilganligi to'g'risida. Arqa chiqquchi larzan shamollar bilan qasamki, Ibn Abu Hatim Abu Hurayraning bu oyatda shamollar la emas farishtalar ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qildi. Masruh Abu Zuha, Abu Mujahid, Sudi va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi bu oyatdan shamollarla emas, farishtalar maqsad qilindi dedi. Abu Salihning bu oyatdan shamollar emas, payg'ambarlar maqsad qilindi deganligi rivoyat qilindi. Yana bir rivoyatda Abu Salih bu oyatdan farishtalar ko'zda tutiladi degan. Abu Salih yana Allah Taala'nın qattiq chiqquchi bo'ronlar bilan qasamki, bulutlarni Allah xohlagan taraflarga tarqatquchi shamollar bilan qasamki, haq bilan batilning, harom bilan halolning orasini ayiruvchi farishtalar bilan qasamki, bandalarga o'zini qoldirmaslik yoki Allohning azobidan ogohlantirish uchun vahiyni payg'ambarlarga ilib tushguchi farishtalar bilan qasamki degan oyatlarida bayon qilingan bo'ronlar va shamollardan bo'ronlar va shamollarla emas, shundoq ishlarga mas'ul farishtalar ko'zda tutiladi dedi. Nisa surasi 39-oyat. Sabri Abu Ubaydadan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Mas'uddan Alloh taolaning arqa chiqquchi larzan shamollar bilan qasamki degan oyatining ma'nosini so'radim. Ibn Mas'ud bu oyatdan shamollar ko'zda tutiladi dedi. Ibn Mas'ud yana Alloh taolaning qattiq chiqquchi bo'ronlar bilan qasamki, bulutlarni Alloh xohlagan taraflarga tarqatquchi shamollar bilan qasamki degan oyatlaridan bo'ron va shamollar maqsad qilindi dedi. Bu oyatlarning ma'nosini Ibn Abbas, Mujahid va Qatada qatorliqlarmi Ibn Mas'udga o'xshash bayon qildi. Ibn Jarir bo'lsa Ibn Mas'ud va boshqalarga o'xshash Alloh taolaning qattiq chiqquchi bo'ronlar bilan qasamki degan oyatidan bo'ronning ko'zda tutilganligini jazmlashtirdi. Ammo Alloh taolaning bulutlarni Alloh xohlagan taraflarga tarqatquchi shamollar bilan qasamki degan oyatidan farishtalarning yoki shamollarning ko'zda tutilganligi haqida bir narsa demadi. Abu Salih yana bir rivoyatda Alloh taolaning bulutlarni Alloh xohlagan taraflarga tarqatquchi shamollar bilan qasamki degan oyatida yomg'irlar ko'zda tutiladi dedi. Lekin to'g'risi bu oyatlardan Alloh taolo biz yomg'irni haydaydigan shamollarni avatdiq. Qur'onning tarjimasida bo'ron va shamollar deb tarjim qilingan oyatlarning arabcha lafzi aslida bo'ron va shamol degan ma'nolarni beradigan lafzning o'zi emas. Bu lafzlar bo'lsa, bulardan bo'ron va shamol yoki farishtalar degan ma'noni berish ehtimoli bo'lgan lafzlardir. Shon bu lafzlardan ba'zi olimlar bo'ron va shamol degan ma'noni tushunsa, yana ba'zi olimlar farishta degan ma'noni tushungan.
Allah'ın rahmeti yeni yağmur meydana keliş aldıda. Allah bisharetçi kılıp şamallarını əvətidir. Hicr suresi 23. ayetinin bir kısmı. Degen ayetleri de bayan kılgandek boran ve şamallar maksat kılındı. Haq bilen batılın, haram bilen halalının arasını ayırıcı periştler bilen qasam ki bendilerge üzeri kaldırmaslık ya ki Allah'ın azabından agahlandırış için vahiyini peygamberlerge ilip düşükçü periştler bilen qasam ki İbn Mesud, İbn Abbas, Mesruh, Mücahid, Katade, Rabi İbn Enes, Sudi ve Sevri qatarlıklar bu ayetlerden periştler közde tutuldu dedi. Bununda hiçbir ihtilaf yok. Çünkü ferişteler Allah Taala'nın buyruklarını peygamberlerge ilip düşüdü. Haq bilen haksızlıkның, doğru yol bilen gumrahlıkның, halal bilen haramның arasını ayrıydı. Bendilerge bana sebep kaldırmaslık. Eğer onlar Allah'ın buyruklarına karşılık körsetse, onlarını Allah Taala'nın azabından agahlandırış için peygamberlerge vahiy ilip düşüdü. Ey Mekke küffarları, sizler agahlandırılgan iş, yani kıyamet, hesap ve ceza çokum meydanı kelgücüdür. Yani sizlerge vədi kılıngan kıyametinin buluşu, sürünün çilinişi, tenlerinin kayıtı tirildirilişi, ilgirki ve kiyinki bütün insanların bir yerge toplanışı. Her ademge onun kılmışları qarab, eğer yaxşı bolsa mukabbat, yaman bolsa ceza birleşi qatarlıq işlerinin hemmisi çokum meydanğa çıkıcıdır ve şeksiz yüz bergücüdür. Mana bu Allah Taala yuqorda bir qism mahlukatları bilen qasam qilib ta'kidlemekçi bolgan haqiqatdir. Kıyamet bolganda yüz berdigan bazı işlerinin bayanı toğrusudur. Yıldızlarının nuru öçürülgen çağda Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Yıldızlar tökülgen çağda. Arap suresi 57. ayetinin bir kısmı. Yıldızlar tökülgen çağda. Tekvir suresi 2. ayet. Asman yerilgan çağda. Yani asman yerilip etrafları sangılap kitavatkan çağda. Tağlar titilip şamalla uçup yürgen, zerrelerdek uçup yürgen çağda. Yani tağlar yoqulup, onun hiçbir eseri kalmaganda Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Ular senden tağlar toğırlıq, yani tağның aqıbatının qandaq bolduğanlıqı toğırlıq soraydı. Aytqin ki, Parvardigarım ularını kum talqan qılıb, andın şamalını əvətib onu soruydu. İnfitar suresi 2. ayet. O günde yani kıyamet günüde biz tağlarını yok kılımız. Zeminni o çok tüptüz körsen. Yani onu tosup turduğun tağ, derek, binalar bulmaydı. Onlarını yani insanlarını meşargahta yığımız. Onlardan bir kişini mi kaldırıp koymayımız. Taha suresi 105. ayet. Peygamberlerge ular bilen ümmetleri arasında hüküm çıkarılışka. Vakit belgilgen çağda vədi kılıngan kıyamet meydanı kilidir. Əvfe İbn Abbas'ın bu ayetinin mənisi haqqında peygamberler toplangan çağda degenlikini rivayet kılıdı. İbn Zeyd bu ayetinin mənisi Allah Taala'nın Allah kıyamet günü peygamberlerini yığıp kavminlarını imanga davet kılgınanlarda qandaq cavab ega boldunlar deb soraydı. Kehf suresi 47. ayet. Degen ayetinin mənisi bilen oxşaşdır dedi. Peygamberlerge ular bilen ümmetleri arasında hüküm çıkarılışka vakit belgilengen çağda vədi kılıngan kıyamet meydanı kilidir. Mücahid bu ayetinin mənisi peygamberler bilen ularının ümmetlerinin işe keçiktirilse degenliktir dedi. Sevri Mansur'dan İbrahim'nin bu ayetinin mənisi haqqında peygamberler bilen ularning ümmetleri arasida hüküm çıkarılışqa peygamberlerge vədi berilse degenlikini rivayet kıldı. İbrahim bu ayetinin mənisini Allah Taala'nın meşergah Parvardigarının nuru bilen yoruydu. Namə'menler hazır kılındı. Peygamberler ve guvahçılar keltirildi. Onların arasida adil hüküm çıkarıldı. Onlarga zulüm kılınmaydı. Maide suresi 109. ayetinin bir kısmı. Degen ayetinin mənisiga o'xshash tushendi. Yani yuqorida bayon qilingan ishlar yuz berganda
va'da qilingan qiyomat kuni cho'qim bo'ladi. Payg'ambarlarning qavmlariga oid ishlar qaysi buyuk kunga kechiktirildi? Xaloyiqning orasida hukm chiqariladigan kun uchun ta'xir qilindi. Ya'ni payg'ambarlarni bir yerga to'plash yoki payg'ambarlarning qavmlariga oid ishlar qiyomat kuniga kechiktirildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allohning payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamag'in. Alloh haqiqatan g'olibdir. Do'stlari uchun dushmanlaridan intiqom olg'uchidir. O kunda zaminmo boshqa bir zaminga, osmonlarmo boshqa bir osmonlarga aylandi. Ular yana butun xaloyiq qabrlaridan chiqib, yagona qudratlik Allohning dargohida, ya'ni mashargohda hozir bo'ladi. Zumar surasi 69-oyatning bir qismi. Mana bu kun Alloh taolo xaloyiqning orasida hukm chiqariladigan kun uchun ta'xir qilindi degan oyatida ko'rsatilgandek, xaloyiqning orasida hukm chiqariladigan kundir. Ondan Alloh taolo o kunning nihoyatda katta bir kun ekanligini bayon qilib mundaq deydi: hukm chiqariladigan kunning nimaligini, ya'ni o kunning dahshatini qanday bilalaysan? Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Ya'ni o kunda ularga Alloh taolaning azobining borligidan voy. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarini inkor qilganliklari uchun ilgirkilarni halok qilmadikmi? Ondan ularga agashtirib keyingilarni halok qildik. Gunohkorlarni mushundaq qilamiz, ya'ni jazolaymiz. Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Sizlarni biz ojiz ma'nidan yaratmadikmi? Uni biz ma'lum vaqtgacha, ya'ni tug'ilg'icha puxta oromgoh, ya'ni bachidanda qildik. Biz uni abi ma'nidan yaratishga qodir bo'ldik. Biz uni eng chiroyli shaklda yaratishga nima degan yaxshi qodir bo'lg'uchimiz? Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Zaminni biz o'z ichiga oldigan qilmadikmi? Ya'ni tiriklarni va o'liklarni o'z ichiga oldigan qilmadikmi? Biz zaminga egiz tog'larni o'rnatdik. Sizlarni tatliq suv bilan sug'ardik. Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Sura Mursalat 16-oyatdan 28-oyatgacha to'g'risida. Alloh taolaning har turli qudratlaridan ibrat olishga chaqirganligi to'g'risida. Payg'ambarlarini inkor qilganliklari uchun ilgirkilarni halok qilmadikmi? Ya'ni payg'ambarlarni inkor qilgan, ular elib kelgan haqiqatga qarshi chiqqan ilgirki ummatlarni halok qilmadikmi? Ondan ularga agashtirib keyingilarni halok qildik. Ya'ni ulardan keyin ularning qilgan yomon ishlarini, qilganlarini halok qildik. Shu Alloh taolo mundaq deydi: gunohkorlarni mushundaq qilamiz, ya'ni jazolaymiz. Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Bu oyatlarning ma'nosining shundoq bo'lganligini Ibn Jarir bayon qilgan. Ondan Alloh taolo bandalariga qilgan ne'matini eskartib va ularni burun qanday holatda yaratgan bo'lsa, shunday holatda qayta tirildirganligiga pakit keltirib mundaq dedi: Sizlarni biz ojiz ma'nidan yaratmadikmi? Ya'ni Alloh taolo o'z qudratiga nisbatan insonlarni ojiz va arzimas spermadan yaratmadimi? Busr ibn Jihash rivoyat qilgan hadisda hadis qudusida Alloh taolaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bayon qilindi: Ey inson, men seni shuningdek oddiy bir narsadan yaratgan tursam, sen meni qandoqmi ojiz deb qaraysan? Uni biz ma'lum vaqtgacha tug'ilg'icha puxta oromgoh, ya'ni bachidanda qildik. Ya'ni biz uni 6 oy yoki 9 oydan iborat ma'lum vaqtgacha bola yotqudi qildik. Bola yotqudi bo'lsa, er bilan ayolning spermasi qo'shiladigan va qo'shilgan spermlarni saqlaydigan yerdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Biz uni abi ma'nidan yaratishga qodir bo'ldik. Biz uni eng chiroyli shaklda yaratishga nima degan yaxshi qodir bo'lg'uchimiz? Bu kunda o kunni inkor qilguvchilarga voy. Zaminni biz o'z ichiga oldigan qilmadikmi? Ya'ni tiriklarni va o'liklarni o'z ichiga oldigan qilmadikmi? Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida zaminni biz o'z qo'yniga olg'uchi qilmadikmi dedi.
Mücahid bu ayetning ma'nosidan uning o'liklarni o'z qo'yniga olganligi, o'liklarning sirtqa qolmaydiganligi ko'zda tutiladi dedi. Shabiy zaminning ichi o'liklar uchun, sirti tiriklar uchun dedi. Mücahid va Qatadamo mushuning o'xshash dedi. Biz zaminga egiz tog'larni o'rnatdik. Ya'ni zaminni tavrab ketmay ching tursin deb biz uningga egiz tog'larni o'rnatdik. Mayli bulutlardan yog'dirish berish yoki buloqlardan chiqarib berish bo'lamdi, biz sizlarni tatliq suv bilan sug'ordik. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Ya'ni yaratquchining naqadar kattaligini bildiradigan mahluqotlari ustida fikr qilib, ondan ya'ni o'zining haqni inkor qilishida va kofirligida davom qilgan kishiga voy. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga do'zax muakkallari sizlar dunyodagi cheg'inlarda inkor qilgan do'zax azobiga beringlar, fitishaqliq soyaga beringlar deydi. U soya jahannamning tutuni bo'lib kishini sagitmaydi. Jahannamning yolqinini to'smaydi. Jahannamning yolqinini to'smaydi. U yolqin qasrdek cho'ng uchqunlarni chiqaradi. O uchqunlar qora seriq tugalarga o'xshaydi. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Bu kunda ular so'z qila olmaydi. Ularning uzr aytishga izn berilmaydi. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Xaloyiqning arsida hukm chiqarilgan kundir. U kunda sizlarni va avvalqilarni, ya'ni o'tganki ummatlarni aranglarda hukm chiqarish uchun yig'imiz. Agar azobdan qutulishga biror choranglar bo'lsa, chora qilib beqinglar. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Sura Mursalat 29-oyatdan 40-oyatgacha to'g'risida. Gunohkorlarning jahannamdagi joylariga haydalganligi va u yerning tasviri to'g'risida. Allah Taala qiyomat kuni mukofot va jazoni, jannat va do'zaxni inkor qilgan kofirlarga qiyomat kuni mundaq deyilganligidan xabar berdi. Ularga do'zax muakkallari sizlar dunyodagi cheg'inlarda inkor qilgan do'zax azobiga beringlar. Üç shoxliq soyaga beringlar deydi. Ya'ni o'tning yolqini ko'tarilganda uning bilan birga tutun o'rilganda yolqinning qattiqligidan 3 shoxliq soya bo'ladi. O soya jahannamning tutuni bo'lib kishini sagitmaydi. Jahannamning yolqinini to'smaydi. Ya'ni o soya jahannamning yolqinidan to'sib qolgan va o yolqinning tabtidan saqlab qoladigan soya bo'lmasdan, aksicha o do'zax o'tining tutunining soyasidir. O yolqin qasrdek cho'ng uchqunlarni uchirdi. Ya'ni qasrdek cho'ng uchqunlarni chiqardi. Ya'ni do'zaxning yolqinidan cho'nglikda qasrdek uchqunlar uchishib yuriydi. Ibn Mas'ud do'zaxning yolqinidan cho'nglikda sepildak uchqunlar uchib yuriydi dedi. Ibn Abbas, Mujahid, Qatada, Malikning rivoyat qilishicha, Zayd ibn Aslam va boshqalar do'zaxning yolqinidan cho'nglikda daraxtning yildizlaridek uchqunlar uchishib yuriydi dedi. U uchqunlar qora seriq tugalarga o'xshaydi. Mujahid, Hasan, Qatada, Zakha qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida u uchqunlar qora tugalarga o'xshaydi dedi. Bu qarashqa Ibn Jarirmi qo'shildi. Ibn Abbas, Mujahid va Said ibn Jubayr qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida u uchqunlar xuddi kiyimining arg'amchilariga o'xshaydi dedi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning u yolqin qasrda cho'ng uchqunlarni chiqardi degan ayet haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz ko'teklarni 3 kez yoki 3 kezdan ortiq qilib keslaydik. Ondan uni qishda ishlatish uchun egiz qilib yig'ib olatdik. Buni qasr deb ataydik. Mana bu oyat ko'zda tutilgan qasrdir. Ibn Abbas yana mundaq deydi. O uchqunlar qora seriq tugalarga o'xshaydi. O uchqunlar kiyimining bir-biriga bog'lanib, odamlarning bellarida cho'nglikda bo'lib ketgan arg'amchilarga o'xshaydi.
Bu kunda o kunni inkar qiluvchilarga voy. Qiyomat kuni gunohkorlarning so'zlashga, o'zlari aytishga va shunday qilishga petinishga ojiz kelganligi to'g'risida. Bu kunda ular so'z qila olmaydi. Ularning o'zlari aytishiga izn berilmaydi. Ya'ni ular so'z qilishga qodir bo'lolmaydi va ularga o'zlari aytish uchun ruxsat berilmaydi. Balki ularga qarshi pokit turg'iziladi. Ular o'zlariga o'zlari uvol qilganliklari uchun ularga azob haqli bo'ldi. Ular so'z qila olmaydi. Qiyomat kuni bo'lgan holatlar xilma-xildir. Alloh taolo o kunda ahvolning va ishning og'ir ekanligini bildirish uchun bir yerda bu holatlarning ba'zisidan xabar bersa, boshqa bir yerda uning ba'zisidan xabar berdi. Şu Allah taolo mushu holatlarning har birini bayon qilib bo'lib mundaq deydi. Bu kunda o kuni inkor qiluvchilarga voy. Bu xaloyiqning orasida hukm chiqarilgan kundir. O kunda sizlar va avvalqilarni, ya'ni o'tganki ummatlarni aranglarda hukm chiqarish uchun yig'imiz. Bu Alloh taolaning bandalariga degan so'zidir. Ya'ni Alloh taolo o'z qudrati bilan ularni chaqiruvchi ovozini angtalaydigan va ularga qarag'uchi ularni ko'ralaydigan tubsiz bir maydonga to'playdi. Agar azobdan qutulishga biror choranglar bo'lsa, chora qilib beqinglar. Alloh taolaning bu so'zi ularga qattiq qilingan bir tahdiddir. Ya'ni agar sizlar mening changalim va mening hukmimdan qutulib chiqib keta olsanglar, shunda qilinglar. Lekin sizlar unda qila olmaysizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey insonlar va jinlar jamasi, agar sizlar Allohning azob qazosidan qochib osmonlarning va zaminning chegirlaridan o'tib keta olsanglar, o'tib ketinglar. Sizlar faqat quvvat bilan o'tib keta olaysizlar. Lekin sizlarga bunda quvvat qayerdan kelsin?" Rahman surasi 33-oyat. Sizlar Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Tavba surasi 39-oyat. Hadis quddusida Alloh taolo mundaq deydi: "Ey bandalarim, sizlar menga foyda yetkazish uchun urinsanglarmi, menga hargiz foyda yetkazolmaysizlar. Menga ziyon yetkazish uchun urinsanglarmi, hargiz ziyon yetkazolmaysizlar." Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki taqvodorlar soylardan, buloqlardan va ko'ngil tortgan mevalardan bahramand bo'ladi. Ularga dunyoda qilgan yaxshi amallaringlar uchun xushal-xuram yanglar va ishchanglar deyiladi. Shubsizki biz yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Kuffarlarga dunyoning lazzatlaridan vaqtliq yanglar va bahramand bo'linglar. Shubsizki sizlar gunohkorsizlar deyiladi. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Ularga ruku qilinglar deyilsa, ular ruku qilmaydi. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Ular shalliq dalillarni o'z ichiga olgan fasohat, balog'at yoki eng yuqori bo'lgan bu Qur'onga ishonmasa, boshqa qaysi so'zga ishonadi? Sura Mursalat 41-oyatdan 50-oyatgacha to'g'risida. Taqvodor bandalarning joyining bayoni to'g'risida. Shubsizki taqvodorlar soylardan, buloqlardan, ko'ngil tortgan mevalardan bahramand bo'ladi. Alloh taolo bu oyatda qilishga buyurilgan ishlarni qilib, cheklangan yomon ishlardan yenib, Alloh taologa ibodat qilgan taqvodor bandalaridan xabar berib, ularning qiyomat kuni iliqi sesiq qor tutunning soyasida azoblanadigan badbaxtlarning dil eksicha bog'i bo'stonlardan, buloqlardan talab qilgan hamon keltiriladigan har xil mevalardan bahramand bo'lganligini bayon qildi. Ularga dunyoda qilgan yaxshi amallaringlar uchun xushal-xuram yanglar va ishchanglar deyiladi. Ya'ni bu so'z ularga yaxshilik qilish yusidan deyiladi. Alloh taolo ular haqida yana xabar berib mundaq deydi: "Shubsizki biz yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz." Ya'ni mana bu bizning yaxshi amallarni qilganlarga beradigan mukofotimizdir. Bu kunda u kunni inkor qiluvchilarga voy. Qiyomat kunni inkor qiluvchilar uchun qilingan tahdid to'g'risida. Kuffarlarga dunyoning lazzatlaridan vaqtliq yanglar va bahramand bo'linglar, shubsizki sizlar gunohkorsizlar deyiladi. Ya'ni bu qiyomat kunni inkor qiluvchilarga qartilgan so'zdir.
yeyishga va bahramand bo'lishga qilingan buyruq bo'lsa tahdid buyruqidir. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Kuffarlarga dunyoning lazzatlaridan vaqtliq yanglar va bahramand bo'linglar. Ya'ni nihoyatda ozgina muddat yanglar va bahramand bo'linglar. Shubsizki sizlar gunohkorsizlar. Ya'ni sizlar bir oz vaqtdan keyin yuqorida bayoni o'tgan jahannamning o'tiga haydalsizlar. Bu kunda o kunni inkor qiluvchilarga voy. Alloh taolo kafirlar dunyoliqidan ozgina muddat bahramand bo'lib bo'lgandan keyin ularning qattiq azobini tetiydiganligi haqida mundaq deydi: Ularni dunyodan ozgina muddat bahramand qilamiz, andin ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24-oyat. Ey Muhammad, aytqinki, Allohga yolg'onni chaplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutulolmaydi. Ular bu dunyodan ozgina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitamiz. Yunus surasi 69-70-oyatlar. Ularga ruku qilinglar deyilsa, ular ruku qilmaydi. Ya'ni ular nadon kafirlarga sizlar jamoat qilib bergan namoz o'qiganlarning qatoridan bo'linglar deb buyurilsa, ular undan bosh tortdi va cho'nglik qildi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Bu kunda o kunni inkor qiluvchilarga voy. Ular shalloq dalillarni o'z ichiga olgan fasohat balog'atda eng yuqori bo'lgan bu Qur'onga ishonmasa, boshqa qaysi so'zga ishonadi? Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ana shular Alloh taolaning oyatlaridir. Ey Muhammad, uni sen haqliq bilan tilovat qilib beramiz. Ular yana Makka kuffarlari Allohni va uning oyatlarini qo'yib qaysi so'zga ishonadi? Jasiyat surasi 6-oyat. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Qutuq qazinish va yomon ishlardan saqlanish Alloh taolo tarafidandir. Shuning bilan Mursalat surasining tafsiri tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Mulk surasi Makka da nazil bo'lgan 30-oyat. Mulk surasining fazilati to'g'risida Imom Ahmad Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Qur'onda 30 oyatlik bir sura bo'lib, u sura uni o'qigan odamga uning gunohlari mag'firat qilingan qadar Parvardigordan shafaat tilaydi. U sura butun osmon zaminning podshohligi elkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan surdir. Bu hadisni Imom Abu Dovud, Tirmizi, Nasa'iy, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Tabarani va Ziyah Maqdasi Anasdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onda bir sura bo'lib, u uni o'qigan odamning foydasi uchun Parvardigori bilan munozirlashib, oxiri uni jannatga elib kirdi. U sura butun osmon zaminning podshohligi elkid bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan surdir. Bismillahirrohmanirrohim. Butun osmon zaminning podshohligi elkid bo'lgan Allohning barakati buyukdir. Allah her narsaga qodirdir. Sizlardan qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah o'limni va tiriklikni yaratdi. Allah g'olibdir. Tövbe qiluvchini nihoyat mag'firat qiluvchidir. Allah 7 osmonning birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab baqdin. Ki birer yo'chuqni ko'ramsan. Ondan sen yana 2 qitim qarag'in. Ko'zing osmonlarda birer nuqsonni tepishdan umid uzgan va talg'an holda qaytidi. Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezdik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irlashga tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Sura Mulk 1, 2, 3, 4, 5-oyat to'g'risida. Allohni ulug'lash, Allohning o'lim bilan hayotlikni, osmonlar bilan yulduzlarni yaratganligini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining buyuk zotini ulug'laydi va o'zining butun mahluqotlarni
o'zi xohlagancha idora qiladiganligini, o'zining chiqargan hukmidan hech kim hisob ololmaydiganligini, Allah bütün işlerini hikmet ve adalet bilen qildiganligini, Allah Taala barliq narsaga hukmronlik qildiganligi uchun hech kim Allohning qilgan ishlaridan savol so'roq qila olmaydiganligini xabar qildi. Şu Allah Taala mundaq deydi: Allah her narsaga qodirdir. Sizlarning qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah o'limni va tiriklikni yaratdi. Ölüm vücudga chiqaradigan narsadir. Chunki u yaratiladi degan qarashdagi ulamolar bu oyatni dalil qilib ko'rsatdi. Bu oyatning ma'nosi insonlarning qaysining amalining eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yo'q yerdan vujudga chiqardi deganlikdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Allah'ni qandoqmi inkar qilasizlarki, jonsiz edinglar, Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni atanglarning pushtida, onanglarning qarnida abi ma'ni edinglar. Baqara surasi 28-oyatning bir qismi. Bu oyatda ilgirki yo'qlik holat o'lim, keyingi vujudga chiqarilgan holat jonliq deb ataldi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Allah sizlarga hayatlık berdi. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tirildirdi. Haj surasi 66-oyatning bir qismi. Sizlardan qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Muhammad ibn Ajalan aytgandek, Alloh taolo bu oyatda sizlardan qaysinglarning amalining eng yaxshi ekanligini dedi. Sizlardan qaysinglarning amali eng ko'p ekanligini demedi. Bu amalning oz bo'lsa-mu yaxshi bo'lishini talab qiladi. Allah g'olibdir, tavba qilg'uchidir. Allah g'olibdir, tavba qilg'uchini nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Allah nihoyat kuchlidir, nihoyat kattadir, g'olibdir. Shundoq turug'liq o'ziga osiylik qilgan, buyruqiga xiloflik qilgan kishilarni tavba qilib Allah tarafga qaytsa, ularga nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Allah yüksek ve g'olib bo'lgan taqdirdimi tövbe qilgan bandalarining gunohlarini mag'firat qiladi. Ularga marhamat qiladi, gunohlarini kechiradi va afo qiladi. Allah 7 osmonni birining ustida qilib yaratdi. Osmonlar bir-biriga tutashtirilib, ba'sining ustiga qo'yilib yaratildi-mi? Yoki osmonlarning orasida bir-birini ayirib turadigan bo'shliq bormi degan masalada ikki xil qarash bor. Uning ichida ikkinchi xil qarash to'g'ridir. Buning to'g'riligini Isro voqealigi bayon qilgan hadisning mazmuni aniq ko'rsatib beradi. Mehriban Allah'ның yaratışida hiç nuqsonni ko'rmaysan. Ya'ni Allah osmonlarni haybat bilan qad ko'tarib turadigan qilib yaratdi. Uning yaratilishida na qarshilik, na ixtilof, na qamlashmaslik, na bir-biriga zidlik, na nuqson, ayib, na yo'chiq yo'qdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Sen osmonlarga takror qarab baqqanki, biror yo'chiqni ko'ramsan. Ya'ni osmonlarga qarab o'ylanganki, uningda biror ayib yoki biror nuqson va yoki biror yo'chiq ko'ra olamsan. Ondan sen yana 2 qitim qarag'in. Ko'zing osmonlarda biror nuqsonni tepishdan umid uzgan